Bu surənin fəziləti doğrusunda. İmam Buxari Bismillahirrahmanirrahim. Enbiya surəsi Məkkədə nazil bolğan 112 ayət. Bu surənin fəziləti doğrusunda. İmam Buxari Abdurrahman ibn Yazid'dən Abdullah ibn Məsud radiyallahu anhu'nun mundaq deganligini rivayet qıldı. İsra, Kəhf, Məryəm, Taha və Enbiya surələri ululuqda aldın qatarda turduğan və mən ən avval öyrənген surələrdir. Bismillahirrahmanirrahim. Kişilərə onların əməllərindən hesab ilindiğin vaqt, yəni qiyamət yaxınlaşdı. Halbuki ular qəflətdədir. Qiyamət toğruluq oylanışdan yüz örməkdədir. Onlarga Pərverdigar tərəfindən Qur'anda yeni və nəsihət nazil bolsa, ular onunğa məsxərə qılğan halda qulaq selişidir. Onların dilləri Allah'ın kalamından qəflətdədir. Kafirlar öz ara bu, yəni Muhammed aleyhissalam faqat sizlərə oxşaş addi bir insan. Sizlər sehrini görüb durub onu qəbul qılamsızlar deb yoşurun sözləşidir. Peyğəmbər aytdı: Pərverdigarım asman zimində aytılğan sözlərini bilib turdu. Allah sözlərinizləri anlab turğucudur, ahvalınlarını bilib turğucudur. Kafirlar Qur'an sehirdir deb qalmasdan, bəlkə o Muhammednin qalaymıqan düşləridir. Bəlkə onu özü uydurub çıxarğandır. Bəlkə o şairdir. İlgirki peyğəmbərlərə oxşaş bizə birər möcüzə keltirsin deyişdi. Ulardan ilgiri biz halak qılğan şəhərlərdən, yəni ahalisindən heç qaysı iman etməyən tursa, möcüzələrini görsətsək, ular iman etamdı. Sure Enbiya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayet doğrusunda. Kıyamet nihayeti yıkılışıp kalgan bolsumu kişilerinin onundan bexud yürüyotqanlığı doğrusunda. Allah Teala kıyamet gününün nihayet yıkılışıp kalganlığını, lekin kişilerinin onun üçün tayarlıqsız bexud yürüyotqanlığından agahlandırıp mundaq dedi. Kişilerge onların əməllərindən hesab ilindiğin vaqt, yani kıyamet yıkıllaşdı. Halbuki ular qəflətdədir. Kıyamet toğruluq oylanışdan yüz örməkdədir. Nəsai Əbu Səiddən Peyğəmbər aleyhissalamның kıyamet toğruluq oylanışdan yüz örməkdədir degan ayətinin mənisi haqqında mundaq deganligini rivayet qıldı. Ular bu dünyada kıyamet günüge tayarlıq qilishdan bexud yürügüçülər, həm o haqda oylanışdan yüz örgüçülərdir. Allah Teala kıyametinin çoxum bolduğanlığı haqqında mundaq dedi. Allah'ın fermanı, yani kıyamet çoxum kelidir. Onunla aldırıp ketmanglar. Nahl suresi 1. ayetinin bir kısmı. Kıyamet yakınlaştı, ay yerildi. Quraysh küffarları birer möcüzini körsüla imandan yüz örüp bu davamlaşqıcı sehirdir deyişidir. Kamer suresi 1. 2. ayetler. Ondan Allah Teala Quraysh ve başka kafirlarının Allah Teala'nın peygamberge düşürgen vahiysiga, yani Kur'an'a kulak salmaydıqanlıqıdan xəbər verib mundaq dedi. Onlarga Pərverdigar tərəfindən Qur'anda yeni və nəsihət nazil bolsa, ular onunğa məsxir qılğan halda qulaq selişidir. Onların dilləri Allah'ın kalamından qəflətdədir. İbn Abbas radiyallahu anhuma Qur'anның yeni və nəsihətlərini öz içine alğan bir kitab ikənligi toğrusunda mundaq dedi. Əhli kitablarının qollarıdakı kitablar kem ziyadə qılınıb özgərtilib ketken tursa. Sizler nemişqa hüküm soraysızlar? Sizlerinin kitabınlar Kur'an, yeni və nəsihətlərini öz içine alğan. Allah Teala'nın kitapları içinde en yakında düşürülgen kitaptır. Sizler onu hiç qandaq özgertiş kirgizilmegen halatida okuysizlar. Bunu İmam Buxari mu şununla oxşaş rivayet qıldı. Kafirlar öz ara bu yani Muhammed aleyhissalam fakat sizlerge oxşaş adli bir insan. Sizler sehirini körüp durup onu qabul qılamsızlar deb yoşurun sözleşidir. Peygamber aleyhissalam özleriga oxşaş adam bolğanlığı üçün ular bizga kelmegen vahiy qandaq bolup bunun kelip qaldı deb Peygamber aleyhissalamның haqiqiy peygamber ekanligiga shak qilishdi. Şuna ular bunu bir sehirgarlik deb o'ylab mundaq dedi. Sizler sehirini körüp durup onu qabul qılamsızlar, yani sizler onunla əgişimsizlar. Sehir qılğan kişi bilen oxşaş bolamsızlar. Ularga berilgen cevap mundaq boldu. Peygamber aytdı: Pərverdigarım asman zimində aytılğan sözlerini bilib turdu. Yani hiç qandaq нәрsə onunğa yoşurun bolmaydı. Zat Allah asman zimindeki her qandaq sözünü bilib turdu. Allah burunqi və keyinkilərinin xəbərlərini öz içine alğan bu Qur'an'ı düşürdü. Allah'tan başqa birisi bu Qur'an'ın oxuşunu keltirəlməydi.
Allah sözlərinizləri anlab turğucudur, ahvalınlarını bilib turğucudur. Bu ularga selingan qattiq bir tahdiddir. Kafirlarning Qur'on va payg'ambar alayhissalom to'g'risida aytganlari, mo'jizalarni talab qilishi va ularga berilgan raddiya to'g'risida. Allah Taala kafirlarning Qur'onni gahi sehr, gahi she'r, gahi Muhammadning qalaymagan tushlari, gahi uning tarbiyadan to'qib chiqarilgan bir kitob deb bu vaqtda qaymoqib uningga bergan baholarida ixtilof qilishib qolganligidan va ularning tarsaliqidan xabar berib mundoq deydi. Kafirlar Qur'on sehrdir deb qolmasdan, balki u Muhammadning qalaymagan tushlaridir, balki u o'zi o'ydirib chiqargandir, balki u shoirdir. Allah Taala ularning payg'ambar alayhissalom haqida bu so'zlarni qilganligini bayon qilib mundoq dedi. Ularning sening to'g'rangda birdam sehrgar, birdam shoir va birdam majnun degandek nurg'un misollarni keltirganligiga qarag'in. Ular mushundoq bo'xtonlarni choplash bilan ozdi. Ular hidoyatga yo'l topolmaydi. Isro surasi 48-oyat. Ondan ular payg'ambar alayhissalomdan Salih va Isa alayhissalomlarning mo'jizalariga o'xshash biror mo'jiz keltirishni talab qilib mundoq dedi. Ilgirki payg'ambarlarga o'xshash bizga biror mo'jiz keltirsin. Allah Taala ularning talab qilgan mo'jizalarini keltirmaganligining sababini bayon qilib mundoq dedi. Quraysh mushriklari talab qilgan mo'jizalarni maydonga keltirmasligimiz faqat burunqilar, ya'ni ilgirki ummatlarning mo'jizalarini yolg'onga chiqarganligi uchundir. Isro surasi 59-oyatning bir qismi. Bularmı burunqiga o'xshash talab qilgan mo'jizani keltirib bersa, onunğa iman etmaydiganligi uchun Allah Taala mundoq dedi. Ulardan ilgari biz halok qilgan shaharlardan, ya'ni aholisidan hech qaysi iman etmagan tursa, mo'jizalarni ko'rsatsak, ular iman etamdi. Ya'ni biz payg'ambarlarni avatgan shaharlardan birarsiga ularning payg'ambarlari orqali biror mo'jizani bersak, ular u mo'jizaga ishonmasdan uni inkor qildi. Shuning bilan biz ularning mushundoq qilganligi uchun ularni halok qildik. Ular iman etmagan yerda bular mo'jizalarni ko'rgan taqdirdami, hargiz iman etmaydi. Belki sen ularga bütün mo'jizalarni ko'rsatgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmagcha ular hargiz iman etmaydi. Allah Taala bu vaqt mundoq dedi. Shubhisizki, Parvardigoringning la'natiga tegishlik bo'lganlar iman etmaydi. Ularga bütün mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmagcha iman etmaydi. Yunus surasi 96-97-oyatlar. Ya'ni ular burunqi payg'ambarlarga berilgan mo'jizalardan katta, ochiq va ro'shan keskin mo'jizalarni payg'ambar alayhissalomning qo'lida ko'rgan taqdirdami, hatto azobni ko'rmagcha iman etmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, senden ilgari farishtalarni emas, faqat insonlarning insonlarni payg'ambar qilib avatdiq. Agar buni bilmasanglar, ahli iymondan, ya'ni Tavrat, İncillarni bildiganlardan so'ranglar. Payg'ambarlarni tamoq yemaydigan jasad qilganimiz yo'q. Ya'ni ular barliq kishilarga o'xshash yeydi, ichidi. Hamda ular dunyoda o'lmay, mangu qoldigan bo'lgani yo'q. Ya'ni ularma barliq kishilarga o'xshash vafot bo'ladi. Ondan ularga yordam berish, ularni inkor qilganlarni halok qilishdan iborat va'dimizni rost qilib berdik. Ularni va biz xalqlarni qutqizdik. Kufrda ve gumrahlıqda haddidan oshquchilarni halok qildik. Sura Anbiya 7-8-9-oyat to'g'risida. Payg'ambar Allahning insonlardan ekanligi to'g'risida. Allah Taala payg'ambarlarning odam bolalari ichidan avatilganligini inkor qilganlarga raddiya berib mundoq dedi. Biz sendan ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni payg'ambar qilib ularga vahiy qildik. Yusuf surasi 109-oyatning bir qismi. Allah Taala bu to'g'risida ya'ni mundoq dedi. Aytqinki, men Allah insonlarni tavhidga da'vat qilish uchun avatgan tunji payg'ambar emasman. Ahqof surasi 9-oyatning bir qismi. Allah Taala ilgirki ummatlarning va insonlardan kelgan payg'ambarlarni inkor qilganligidan xabar berib mundoq dedi. Ular inson bizni hidoyat qila olamdi dedi.
Tag'abun surasi 6-oyatning bir qismi. Agar buni bilmasanglar, ahli ilmdan, ya'ni Tavrat, Injillarni bildiganlardan so'ranglar. Ya'ni sizlar Yahudi, Xristian va boshqa toifalarning ichidagi bilimli odamlardan payg'ambarlar insonlar ichidan avatilganmi yoki farishtalar ichidan avatilganmi deb so'ranglar. Amaliyotda payg'ambarlar insonlardandir. Payg'ambarlarning insonlardan bo'lishi Alloh taolaning bandalariga bergan bir ne'matidir. Chunki kishilar o'zlarining tipidan bo'lgan payg'ambarlardan masalalarni so'rab, hukmlarni elish imkoniyatiga erishalaydi. Payg'ambarlarni tamoq yemaydigan jasad qilganimiz yo'q. Ya'ni ular barliq kishilarga o'xshash yeydi, ichidi. Alloh taolo payg'ambarlarning boshqa insonlarga o'xshash yeb ichadiganligi, bozorlarga kirib bir narsa sotib oladiganligi to'g'risida mundaq dedi. Biz sendan ilgari avatgan payg'ambarlarning hammasilar albatta tamoq yeydi. Bozorlarda mangib yuradi. Furqon surasi 20-oyatning bir qismi. Payg'ambarlarning yeb ichishi Alloh taolaning bozorlarda biz tamoq yegandek tamoq yeydigan, biz mangandek mangib yuradigan bu qandoq payg'ambar? Onun bilan billa ogohlantiruvchi bo'lish uchun Alloh uningga nimishqa bir farishta avatmadi, ya uningga bir xazina berilmadi, ya uningga mevlarni yeydigan bir bog' berilmadi. Zalimlar, ya'ni kafirlar, sizlar faqat sehrlangan bir odamga agishyapsizlar. Furqon surasi 7-8-oyatning bir qismi. degan oyatidagi kafirlarning gumon qilganidek payg'ambarlarga hech qanday bir daxlisi bo'lmaydi. Hamda ular dunyoda o'lmay mangu qoldigan bo'lgani yo'q. Ya'ni ularmo barliq kishilarga o'xshash vafot bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Ey Muhammad, sendan ilgari insonlardan hech kishini mangu yashatganimiz yo'q. Anbiya surasi 34-oyatning bir qismi. Ya'ni sendan ilgari kelgan payg'ambarlarni mangu yashatganimiz yo'q. Ularning vazifasi faqat farishtalar Alloh taolo tarafidan elib tushgan hukm bilan kishilar orasida hukm qilib, ularni yaxshi ishga buyurib, yomon ishdan to'sishdan iboratdir. Ondan ularga yordam berish, ularni inkor qilganlarni halok qilishdan iborat va'damizni rost qilib berdik. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Ularni va biz xalqlarni qutqizdik. Ya'ni payg'ambarlarga ergashgan mu'minlarni qutqizdik. Kufrda va gumrohlikda haddidan oshquchilarni halok qildik. Ya'ni payg'ambar ilib kelgan haqni inkor qiluvchilarni halok qildik. Ya'ni Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarning shon sharafinglarni o'z ichiga olgan kitobni, ya'ni Qur'onni sizlarga haqiqatan nozil qilib berdik. Buni tushunmamsizlar? Biz aholisi kuffar bo'lgan nurg'un shaharlarni halok qildik. Ulardan keyin o'rniga boshqa qavmni paydo qildik. Ular bizning azobimizning kelganligini his qilgan chaqda hushtumtut qochdi. Farishtalar ularga masxara qilib aytdi: Qochmanglar, bayashat turmushinglarga, turalg'u joyinglarga qaytinglar. Sizlardan muhim ishlarda maslahat so'ralishi mumkin. Ular: Voy Iset, haqiqatan biz zolim bo'libdik deyishdi. Ularni o'rilgan ziroatda halok qilib, jonlarini olganimizga qadar ular yuqorqi faryodini takrorlab turdi. Sura Anbiya 10, 11, 12, 13, 14, 15-oyat to'g'risida. Qur'onning fazilati to'g'risida. Alloh taolo Qur'onning sharafli bir kitob ekanligiga ishorat qilib va uning qadrini tushunishga rag'batlantirib mundaq dedi: Sizlarning shon sharafinglarni o'z ichiga olgan kitobni, ya'ni Qur'onni sizlarga haqiqatan nozil qilib berdik. Ibn Abbas radhiyallohu anhu bu oyatning ma'nosi haqida yuqoriga o'xshash dedi. Buni tushunmamsizlar? Ya'ni bu ne'matni tushunib, uni qabul qilmamsizlar? Alloh taolo Qur'onning payg'ambar alayhissalom va uning ummati uchun sharaf ekanligi to'g'risida mundaq dedi: Qur'on sana va sening qavmingga albatta ulug' sharafdir. Sizlar kelgusida bu ne'mat ustida so'rilasizlar. Zuhruf surasi 44-oyat. Zalimlarning qanday halok qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo burun iymon keltirgili unmagan nurg'unlagan aholilarni halok qilib yo'qotib o'tganligidan xabar berib mundaq dedi: Biz aholisi kuffar bo'lgan nurg'un shaharlarni halok qildik. Nuhdan keyin payg'ambarlarini inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qildik. Isro surasi 17-oyatning bir qismi. Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganliklari uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlar yiqilgan nurg'un tashlandiq quduqlar
ve egiz imoratlar aholisiz qolgan. Haj surasi 45 oyat. Ulardan keyin o'rniga boshqa qavmni paydo qildik. Ular bizning azobimizning kelganligini his qilgan chaqda hushtumtut qochidi. Ya'ni ular payg'ambarlar ularga va'da qilgandek azobning cho'qim kelganligini tonib yetgan vaqtida hushtumtut qochidi. Farishtalar ularga masxir qilib aytdi: "Qochmanglar, bayashat turmushinglarga, turalg'u joyinglarga qaytinglar." Ya'ni ularni masxir qilib kamsitish yusidan, azobning tushishidan qochmanglar. Sizlar burunqi bayashat, ko'ngillik turmushinglarga va esil turalg'u joylaringlarga qaytinglar deyiladi. Sizlardan muhim ishlar maslahat so'ralishi mumkin. Ya'ni sizlar berilgan ne'matlarga shukr qilmaganliginglardan so'ralishinglar mumkin. Ular "Voy esed, haqiqatan biz zolim bo'libdik" deydi. Ya'ni ular o'zlariga hech narsa foyda olib kelmaydigan vaqtda o'zlarining gunohlarini tonishdi. Ularni o'rilgan ziroatdek halok qilib, jonlarini olganimizga qadar ular yuqorqi faryodini takrorlab turdi. Ya'ni taki biz ularni urib yotqizib o'tilgan ziroatdek halok qilib, ularning harakat va ovozlari to'xtaganga qadar ular o'zlarining gunohlarini e'tirof qilishga yuqoridagi faryodni takrorlab turdi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz osmonni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni o'ynab yaratganimiz yo'q. Ya'ni ularni biz bekor yaratmasdan qudratimizning alomatlari sifatida yaratdik. Agar biz ichpushqi qilmoqchi bo'lsak, qashimizdagi narsalar bilan qilatdik. Agar shuni iroda qilgan bo'lsak, lekin bu ulug' zotimizga muhol bo'lganlikdan undaq qilishni iroda qilmadik. Biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Haq botilni yo'qotadi. Botil nagahan yo'qoladi. Ey kuffarlar jamasi, Allohning bolasi bor, xotini bor deb sifatlagan so'zinglardan sizlarga voy. Osmonlardagi va zamindagilarning hammasi Allohning ilkididir. Allohning dargohidagilar, ya'ni farishtalar Allohning ibodatidan takabburlik qilib bosh tortmaydi va hech birimi qolmaydi. Ular kech kunduz tasbih aytidi, bo'shashmaydi. Sura Anbiya 16, 17, 18, 19, 20 oyat to'g'risida. Dunyoning bir hikmat uchun yaratilganligi to'g'risida. Alloh taolo osmon zaminni yomon ishlarni qilganlarni jazolash va yaxshi ish qilganlarni mukofotlash uchun yaratganligini, uni bekordan maqsadsiz yaratmaganligini bayon qilib mundaq dedi: Biz osmonni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni o'ynab yaratganimiz yo'q. Ya'ni ularni bekor yaratmasdan qudratimizning alomatlari sifatida yaratdik. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Osmonni, zaminni va ularning orasidagi shaylarni bekor yaratmadik. O ya'ni ularni bekor yaratilgan deb qarash kofirlarning gumonidir. Kofirlarga dozoqdan voy. Sat surasi 27-oyat. Agar biz ichpushqi qilmoqchi bo'lsak, qishimizdagi narsalar bilan qilatdik. Agar shuni iroda qilgan bo'lsak, lekin bu ulug' zotimizga muhol bo'lganlikdan undaq qilishni iroda qilmadik. Abu Najih bu oyatning ma'nosi haqida Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar ichpushqi qilmoqchi bo'lsak, qishimizdagi narsalar bilan qilatdik. Jannat, dozoq, o'lish, tirilish, hisob maydoniga yig'ilish va hisob ilish degan narsalarni yaratmagan bo'latdik. Agar shuni iroda qilgan bo'lsak, lekin bu ulug' zotimizga muhol bo'lganlikdan undaq qilishni iroda qilmadik. Qatada, Sudi, Ibrohim Naxai va Mughira ibn Muqsim qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Biz undaq qilmadik. Biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Ya'ni haqni ochiq bayon qilamiz. Shuning bilan nahaq o'zlikidan yo'qoladi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Biz haq orqali botilga hujum qilamiz. Haq botilni yo'qotadi. Botil nagahan yo'qoladi. Ey kuffarlar jamasi, Allohning bolasiz, xotini bor deb sifatlagan so'zinglardan sizlarga voy. Allohning bolasi bor, xotini bor deb sifatlagan so'zinglardan sizlarga voy. Ondan Alloh taolo farishtalarning Alloh taolaning bandasi ekanligidan, ularning kech kunduzning hamma vaqtlarida faqat Allohga ibodat qilish bilan bo'lganligidan xabar berib mundaq deydi: Masihmu Allohga yaqin farishtalarmi Allohga banda bo'lishdan hargiz bosh tortmaydi. Kimlarki Allohga bandachilik qilishdan bosh tortarkan va ko'ranglab ketar ekan, bilsinki Alloh ularning hammasini qiyomat kuni hisob ilish uchun, jazolash uchun o'z dargohiga to'playdi. Nisa surasi 172-oyat.
Hamma narsaning Alloh taolaning igdorchiligida ekanligi va Alloh taolaga ibodat qilinadiganligi to'g'risida. Osmonlardagi va zamindagilarning hammasi Allohning ilkididir. Allohning dargohidagilar, ya'ni farishtalar Allohning ibodatidan takabburlik qilib bosh tortmaydi va herib qolmaydi. Alloh taolo farishtalarning Alloh taologa ibodat qilishdan bosh tortmaydiganligi to'g'risida mundaq dedi. Ular kech-kunduz tasbih aytidi, bo'shashmaydi. Ya'ni ular kech-kunduz Alloh taologa ibodat qilish bilan bo'ladi. Barliq ishlarda uningga bo'ysunadi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. U farishtalar Allohning buyrug'idan chiqmaydi. Nima buyursa, shuni ijro qiladi. Tahrim surasi 6-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni mushriklar zimindagi narsalarni iloh qilib oldi. Ular, ya'ni bu narsalar o'liklarni tiriltira olamdi. Agar osmon ziminda Allohdan boshqa ilohlar bo'lsa edi, koinotning tartibi albatta buziladi. Arshning parvardigori Alloh ularning sifatlagan narsalaridan pokdir. Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi. Ulardan savol so'roq qilindi. Sura Anbiya 21, 22, 23-oyat to'g'risida. Yolg'on ilohlarga berilgan raddiya to'g'risida. Alloh taolo o'zidan boshqa narsalarni iloh qilib olganlarni ayblab mundaq dedi. Ular, ya'ni mushriklar zimindagi narsalarni iloh qilib oldi. Ular, ya'ni bu narsalar o'liklarni tiriltira olamdi. Ular o'liklarni tiriltirishga hargiz qodir emas. Undaq bo'lsa, ular qandoqlarcha o narsalarni Alloh taolo o'xshash iloh qilib, uningga ibodat qilishidi. Ondan Alloh taolo agar butun koinotda Alloh taoladan boshqa iloh bo'lgan bo'lsa, osmon ziminlarning tartibi buzilib, butun koinot vayron bo'lib ketadiganligidan xabar berib mundaq dedi. Agar osmon ziminda Allohdan boshqa ilohlar bo'lsa edi, koinotning tartibi albatta buziladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Allohning bolasi yo'q. Uning barobar boshqa bir ilohmi yo'q. Agar bundoq bo'lsa edi, u chog'da har iloh o'zi yaratgan mahluqotini yolg'iz egallaydi. Ba'sidan g'olib keladi. Alloh ularning Allohga nisbat bergan narsalaridan pokdir. Mu'minun surasi 91-oyat. Arshning parvardigori Alloh ularning sifatlagan narsalaridan pokdir. Ya'ni arshning egisi bo'lgan Alloh taolo ularning Allohning bolasi bor va shirki bor deb Alloh taologa cho'pilgan bo'xtonlaridan pokdir. Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi. Ulardan savol so'roq qilindi. Ya'ni Alloh taolo katta, ulug', bilimlik, hikmat egisi, adil, mehribon zot bo'lganligi uchun hech bir kishi uning hukmiga qarshi tura olmaydi va bo'ysunmay qolmaydi. Alloh insonlarning qilgan ishlaridan hisob olg'uchidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Parvardigoringning nomi bilan qasamki, ular, ya'ni xaloyiq, Allohning hammasining bu dunyoda qilgan ishlarini cho'qim so'raymiz. Hijr surasi 92-93-oyatlar. Aytqinki, hamma shayning podshohga kimning qo'lida, iltijo qilganlarga panoh bo'la oladigan va uningga qarshi hech narsa panoh bo'la olmaydigan kim? Agar sizlar bilsanglar, menga buni aytib beringlar. Mu'minun surasi 88-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Allohni qo'yib boshqa ma'budlarni iloh qilib oldimi? Buningga dalilinglarni ko'rsatinglar. Mana bu men bilan birga bo'lganlarning kitobi, ya'ni Qur'ondir va mendan ilgarilarning Tavrat, Injil qatorliq kitobidir. Ularning to'lisi haqni uqmaydi. Ular tavhiddan yuz o'rguvchilardir. Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Sura Anbiya 24-25-oyat to'g'risida. Ular Allohni qo'yib boshqa ma'budlarni iloh qilib oldimi? Alloh taolo payg'ambar alayhisalomni mundaq deyishga buyurdi. Aytqinki, buningga dalillaringlarni ko'rsatinglar. Mana bu men bilan birga bo'lganlarning kitobi, ya'ni Qur'onidir. Va mendan ilgarilarning Tavrat, Injil qatorliq kitobidir. Ularning to'lisi haqni uqmaydi. Ular tavhiddan yuz o'rguvchilardir. Ya'ni Qur'on, Tavrat va boshqa Injillar mening degan so'zimni kuchlantirdi.
Bu kitoblarning hammasi Alloh taoladan boshqa bir ilohning yo'qligini isbotlovchi va shuni tashviq qilg'uchidir. Lekin ey mushriklar, sizlar haqiqatni bilmaysizlar. Shunga uningdan yuz o'raysizlar. Alloh taolo hamma payg'ambarlarga vahiy qilgan so'zning Alloh taoladan boshqa ibodatga loyiq iloh yo'q degan so'zidan iborat bo'lganligi uchun bu yerda mundoq dedi: Ey Muhammad, sendan ilgiriki avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Sendan burun bizga avatgan payg'ambarlarimizdan so'rab boqqinki, mehribon Allohdan boshqa ibodat qilinadigan ilohlarni belgiladikmi? Payg'ambarlarning ichida Allohdan g'ayriga ibodat qilishga da'vat qilgani bormi? Zuhruf surasi 45-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Nahl surasi 36-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo payg'ambar qilib avatgan har bir payg'ambar shirki yo'q, yolg'iz birla Alloh taologa ibodat qilishga chaqirdi. İnsanның tabiatimi ham shunning guvohchisidir. Mushriklarning degan so'zlarida hech qanday pokit yo'qdir. Ularning keltirgan pokiti Alloh taolaning dargohida qabul qilinmaydi. Ularga Alloh taolaning g'azabi va qattiq azobi bordir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni mushriklar, Allohning farishtalardan balasi bor deyishdi. Undaq emas. Alloh buningdan pokdir. Ya'ni farishtalar Allohning hurmatli bandalaridir. Ular Allohga oldi bilan so'z qilishga petinolmaydi. Ular Allohning amri bo'yicha ish qiladi. Alloh ularning qilganlarini va qilmoqchi bo'lganlarini bilib turdi. Ular Alloh rozi bo'lganlarga shafaat qiladi. Allohning hayvisidan titrab turdi. Ulardan kimki men Allohdan boshqa ilohman deydi ekan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zolimlarni shundoq jazolaymiz. Sura Anbiya 26, 27, 28, 29 oyat to'g'risida. Farishtalarni Alloh taolaning qizlari deb gumon qilganlarga berilgan raddiya va farishtalarning vazifa va darajalarining bayoni to'g'risida. Bal tutishdan pok bo'lgan Alloh taolaning farishtalardan balasi bor deb bo'xton choplagan mushriklarga raddiya berib mundoq deydi: Undaq emas. Alloh buningdan pokdir. Farishtalar Allohning hurmatli bandalaridir. Ular Allohga oldi bilan so'z qilishga petinolmaydi. Ular Allohning amri bo'yicha ish qiladi. Alloh ularning qilganlarini va qilmoqchi bo'lganlarini bilib turdi. Ya'ni farishtalar Alloh taolaning dargohida martabasi yuqori hurmatli bandalardir. Ular har qanday so'z va ish harakatlarida Alloh taologa bo'ysunadi. Alloh taolaning oldida so'z yoki biror ishni qilishga petinolmaydi. Alloh taolaning buyruqiga xiloflik qilmayla qolmasdan, balki buyruqni o'z vaqtida o'rinlaydi. Alloh taolo ularning hamma ish harakatlarini bilib turg'uchidir. Ularning birsimi Alloh taoladan o'zini yo'shira olmaydi. Ular Alloh rozi bo'lganlarga shafaat qiladi. Allohning hayvisidan titrab turdi. Alloh taolo shafaatning o'zi rozi bo'ladigan kishilarga bo'lganligini to'g'risida mundoq dedi: Allohning ruxsatisiz kimmo Allohning oldida shafaat qila olsin. Baqara surasi 255-oyatning bir qismi. Alloh izni bergan odamdan boshqaga Allohning dargohida shafaat foyda bermaydi. Saba surasi 23-oyatning bir qismi. Ulardan kimki men Allohdan boshqa ilohman deydi ekan, ya'ni shuni da'vo qiladi ekan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zolimlarni shundoq jazolaymiz. Ya'ni mushundoq deganlarning hammasini shundoq jazolaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar bilmamdiki, osmonlar bilan zamin bir-biriga tutash edi. Ularni ayirib etdik. Hamma jonliq mavjudotni suvdan yaratdik. Ular Allohning qudratiga ishonmaydi. Yer tavrab ularning xotirjamsiz bo'lmasligi uchun biz zaminda tog'larni yaratdik. Ularni safarda ko'zlagan maqsadlarga yetib olsin deb tog'larda keng yo'llarni yaratdik. Osmonni biz bexatar o'g'zi qildik. Halbuki ular, ya'ni mushriklar, osmondagi kun, oy, yulduzlarga o'xshash Allohning borligini va uning qudratini ko'rsatadigan alomatlardan g'aflatdadir. Alloh kechini va kunduzni
kunni ham oyni yaratdi. Ularning har biri o'ziga xos palakda sayr qiladi. Sura Anbiya 30, 31, 32, 33-oyat to'g'risida. Osmon, zamin va kecha kunduzning Alloh taolaning bor va birligiga dalolat qilinadiganligi to'g'risida. Alloh taolo butun koinotni yaratib, ularni nihoyatda inchga o'rinlashtirib, ularni o'ziga bo'ysundirayotgan katta qudratga ega ekanligini bildirib mundaq dedi. Kafirlar bilmamdiki, osmonlar bilan zamin bir-biriga tutash edi. Ularni ayirib etdik. Ya'ni Alloh taolaning ilohlik sifatini inkor qilgan, uningga qo'shib boshqasiga ibodat qilgan kafirlar barliq narsalarni Alloh taolaning o'zi yolg'iz yaratganligini va u narsalarni o'zining boshqarib turayotganligini bilmamdi. Undaq bo'lgan ekan, Alloh taolaga sherik keltirish qandoqmi loyiq bo'lsin? Ular ko'rmamdi. Osmon zamin aslida bir-biriga tutash edi. Alloh taolo uni ayirib, osmon zaminni 7 qavatdan qildi. Osmon bilan zaminning oraliqida havoni paydo qildi. Zaminni yomg'ir bilan ko'kartdi. Hamma jonliq mavjudotni suvdan yaratdik. Ular Allohning qudratiga ishonmamdi. Bularning hammasi xohlaganni qiladigan bir yaratquchining borligiga keskin pokitdir. Her bir şeyde bardır onun alameti, bir ilahlık ulug' sifat karameti. Sufyan Savri dadisidan İkrama'nın mundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan kecha burunmidi yoki kunduzmi deb so'raldi. U osmon zamin bir-biriga tutash vaqtida u ikkisining oraliqida qorong'idan boshqa bir narsaning yo'qligini bilamsizlar. Bu kechining kunduzdan burun ekanligini tushuntirib berdi deb javob berdi. İbn Abu Hatem İbn Ömer'nin mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi Ibn Ömer'ning qishig'a Alloh taolaning osmonlar bilan zamin bir-biriga tutash edi, ularni ayirib etdik degan oyatining ma'nosi to'g'riliq so'rab keldi. Ibn Ömer o kishiga sen avval Ibn Abbasning qishig'a berib, bu to'g'riliq so'rag'an, ondan uning sana bergan javobini men yetkazgan dedi. O kishi Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning qishig'a berib, o savolni so'radi. Ibn Abbas onundan shundoq osmon zamin bir-biriga tutash bo'lib, osmondan yomg'ir yog'maydi, zamindan o'choblar unmaydi. Alloh taolo zaminning ustida yashayotgan mahluqotlarni yaratgan vaqtida osmonni yomg'ir yog'adigan, zaminni o'chob unadigan qilib bir-biridan ayirib etdi, deb javob berdi. Heliq kishi Ibn Ömer'ning qishig'iga kelib, uningga Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bergan javobini yetkazdi. İbn Ömer, ben İbn Abbas'ın Kur'an to'g'risida haqiqiy ilm ekanligini bildim. O rost debdi. Osmon zamin burun shundoq edi dedi. O yana burun İbn Abbas radhiyallohu anhumaning Qur'onga qo'rqmay ma'ni aytishni menga bek yoqmaydi. Qo'rqmay ma'ni aytishi menga bek yoqmaydi. Hozir uning Qur'on to'g'risida haqiqiy bilim ekanligiga ishondim dedi. Said ibn Jubayr mundaq dedi. Osmon zamin bir-biriga tutash edi. Osmon ko'tarilganda zamin undan ayrilindi. Mana bu Alloh taolaning Qur'onda degan ayrilishdir. Hasan bilan Qatada mundaq dedi. Osmon bilan zamin bir-biriga tutash edi. Ondan Alloh taolo o ikkisini oraliqini havo bilan ayirdi. Hamma jonliq mavjudotni suvdan yaratdik. Ular Allohning qudratiga ishonmamdi. Yer tavrab ularning xotirjamsiz bo'lmasligi uchun biz zaminda tog'larni yaratdik. Ularni safarda ko'zlagan maqsadlariga yetib olsin deb tog'larda keng yo'llarni yaratdik. Ya'ni butun jonliq narsaning kelish manbasi suvdir. İmam Ahmad Abu Hurayraning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhisalomning ey Allohning payg'ambari, men seni ko'rgan vaqtimda haqiqatan xush bo'lib ketaman. Sen menga hamma narsaning kelish manbasidan xabar bersang dedi. U hamma narsa suvdan yaratildi deb javob berdi. Men qilsam jannat kirdigan bir ishdan xabar bersang dedi. O salomni umumlashtirgan, ojiz paqirlarga taboq bergan, urug' tuqqanlarga tuqqandarchilikni yetkazgan, kechida kishilar uxlayotgan vaqtda sen qo'pib namoz o'qigan, ondan jannatga salomat kira olaysan deb javob berdi. Yer tavrab ularning xotirjamsiz bo'lmasligi uchun biz zaminda tog'larni yaratdik. Ya'ni bir shahardan yana bir shaharga, bir qit'adan yana bir qit'aga o'tish uchun tog'larda yo'llar qilindi. Tog'lar shaharlarning oraliqidagi bir to'solg'idir. Ondan Alloh taolo kishilarning bir yerdan yana bir yerga o'tkish uchun tog'larda yo'llarni qilib berdi. Osmonni biz bexatar o'g'zi qildik.
ya'ni osmon zaminning shakli gumbazga o'xshash bo'lgan o'g'sisidir. Alloh taolo osmonni barpo qilganligi haqida mundoq dedi: osmonni qudrat bilan barpo qildik, biz haqiqatan qudratlikmiz. Zariyat surasi 47-oyat. Osmon bilan uni bino qilgan zot bilan qasamki, Shams surasi 5-oyat. Ular osmonni qandoq turiksiz barpo qilganligimizga, uni yulduzlar bilan bezaganligimizga, uningda hech qanday yo'chiq yo'qligiga qaramamdi. Qaf surasi 6-oyat. Bu oyatlarga barpo qildik degan so'z osmonni gumbazda qilib tikildik deganlikdir. Osmonni biz bexatar o'g'zi qildik. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: biz osmonni egiz o'g'zi qildik. Halbuki ular, ya'ni mushriklar, osmondagi kun, oy, yulduzlarga o'xshash Allohning borligi va uning qudratini ko'rsatadigan alomatlardan g'aflatdadir. Alloh taolo mushriklarning bu bepoyon zamin, bu egizlikdagi osmon va uning ichiga o'rinlashtirilib qo'yilgan jim turadigan, Alloh taolodan boshqasi bilmaydigan, tez suratda mingib bir kecha kunduzda butun koinotni aylanib chiqa oladigan kunning atrofida kecha kunduz aylanib turadigan yulduzlar haqida o'ylanmaydiganligi va uningdan g'aflat ekanligi to'g'risida mundoq dedi: osmonlarda va zaminda Allohning qudratining nurg'un alomatlari borki, ular uning yenidan diqqat qilmasdan o'tib ketadi. Yusuf surasi 105-oyat. Alloh taolo o'zining qudratini ko'rsatadigan ba'zi alomatlarni bayon qilib mundoq dedi: Alloh kechini va kunduzni, kunni ham oyni yaratdi. Ya'ni kechini qorong'u va tinch, kunduzni yo'riq va ko'ngilli qildi. Kechi bilan kunduz uzun qisqalikda almashib turdi. Har birisining o'z oldiga orbitasi va to'xtatilib berilgan vaqti bordir. Ularning har biri o'ziga xos falakda sayr qiladi. Ularning har biri o'z orbitasida aylandi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq dedi: ular yib chaqida cho'rgilayotgan mokidek cho'rgilib turdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Alloh subhini qorong'idan yerib chiqarg'uchidir, ya'ni tongni yoritquchidir. Alloh kechini sizlar uchun istirohat qilib yaratdi. Sizlarning vaqt hisoblashinglar uchun quyosh bilan oyni yaratdi. An'am surasi 96-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sendan ilgari insonlardan hech kishini mangu yashatganimiz yo'q. Sen o'lsang ular mangu yashamdi. Bundoq bo'lishi hargizmi ularga muyassar bo'lmaydi. Ularning hammasi o'ladi. Har bir jon o'limning ta'mini tetig'ichidir. Sizlarni biz yomonlikqa mubtilo qilish, yaxshilik berish orqali sinaymiz. Sizlar bizning dargohimizga qaytisizlar. Amalinglarga yarasha jazolaymiz. Sura Anbiya 34-35-oyat to'g'risida. Hech bir kishining dunyoda mangu yashamaydiganligi to'g'risida. Ey Muhammad, sendan ilgari insonlardan hech kishini mangu yashatganimiz yo'q. Qudratlik Alloh taolo dunyoda o'zidan boshqa hammasining yo'qoldiganligi to'g'risida mundoq dedi: zaminning ustidagi hamma yo'qoladi. Azmatlik va karamlik Parvardigorning zoti mangu qoladi. Rahmon surasi 26-27-oyatlar. Sen o'lsang ular mangu yashamdi. Mundoq bo'lishi hargizmi ularga muyassar bo'lmaydi. Ularning hammasi o'ladi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq dedi: har bir jon o'limning ta'mini tetig'ichidir. Sizlarni biz yomonlikqa mubtilo qilish, yaxshilik berish orqali sinaymiz. Andan biz kimning yaxshilikqa shukr etadiganligiga, kimning uningdan tanadiganligiga, kimning sabr qiladiganligiga va kimning noumid bo'ladiganligiga qaraymiz. Sizlar bizning dargohimizga qaytisizlar. Amalinglarga yarasha jazolaymiz. Ali ibn Abu Talha bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: biz sizlarni qattiqchilik va kangchilik, saqliq va kasallik, boylik va faqirlik, halol va harom, bo'ysunish va bo'ysunmaslik, to'g'ri yo'l va xato yo'llar bilan sinaymiz. Andan sizlarni qilgan ishinglarga qarab mukofotlaymiz yoki jazolaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar seni ko'rgan chaqda sizlarning ma'budlaringlarni ayblaydigan odam mushumo deyishib seni masxara qilishidi. Halbuki ular marhamatlik Alloh tarafidan nozil bo'lgan Qur'onni inkor qilishidi. Inson aldironga yaratilgan. Sizlarga alomatlarimni, ya'ni menga osiylik qilganlarni jazolaydiganligimni ko'rsataman.
Onun vaqti saatidan burun meni aldırtib ketmanglar. Sura Anbiya 36-37 oyat to'g'risida. Mushriklarning payg'ambar alayhissalomni mazaq qilganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mundaq dedi: Kafirlar seni ko'rgan chaqda, ya'ni Abu Jahil va uning tangtushlari bo'lgan Qurayshning kafirlari seni ko'rgan chaqda, sizlarning ma'budlaringlarni ayblaydigan odam mushumo deyishib, seni masxir qilishidi. Ya'ni sizlarning ma'budlaringlarni ayblaydigan odam mushumo deyishib, seni masxir qilishidi. Ya'ni sizlarning ilahinglarni tillaydigan va ota-bobonglarni nadonlardan hisoblaydigan kishi mush kishidir deyishidi. Halbuki ular marhamatlik Allah tarafidan nazil bo'lgan Qur'onni inkor qilishidi. Ya'ni ular Alloh taologa ishonmayuvchilardir. Shundoq turibmi payg'ambar alayhissalomni mazaq qilishidi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Ular seni ko'rsa faqat masxir qilib bilib, Alloh payg'ambar qilib avatgan mushumo agar dinimizda ching turmasak, Muhammad bizni ilohlarımizdan ozdirib etkilib tas qolatdi dedi. Kimning yo'lining eng xato ekanligini ular oxiratda azobni ko'rgan chaqda biladi. Furqon surasi 41-42 oyatlar. İnsan aldıranğı yaratilgan. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: İnsan aldıranıdır. İsra surasi 11 oyatning bir qismi. Bu yerda insonlarning aldirang'uligini bayon qilishdagi hikmat shuki, Alloh taolo yuqorida payg'ambar alayhissalomni mazaq qilgan kafirlarni bayon qilganda sahobalarning ko'ngillariga ulardan tizli o'ch elish istiki kelgan va ular buningga aldirab ketishgan edi. Shu Alloh taolo bu yerda insonning aldirang'uligini bayon qildi. Chunki Alloh taolo zolimlarni tizli jazolamay, ularga bir muddatgacha fursat berib, jazolaydigan vaqt kelguncha kechiktirdi. Vaqt kelgan hamon ularni darhol qattiq tutadi. Ularni hargiz vaqt soatidan o'tkazib etmaydi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi: Sizlarga alomatlarimni, ya'ni men asiylar qilganlarni jazolay oladiganligimni ko'rsataman. Uning vaqt soatidan burun meni aldirtib ketmanglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular so'zinglarda rasul bo'lsanglar, bu va'da, ya'ni bizga va'da qilingan azobni yuz beradigan vaqti qachon deyishidi. Agar kafirlar u chaqda yuzlaridan, dumbillaridan azobni dafi qilolmaydiganlarini va hech qanday yordamga erisholmaydiganlarini bilsa edi, azobning baldir yuz berishini talab qilmaydi. Lekin qiyomat ularga tuyuqsiz keldi da ularni hayratda qoldirdi. Ular qiyomatga qarshilik ko'rsatmaydi. Ularga tavba qilaverish va o'zini bayon qilish uchun muhlat berilmaydi. Sura Anbiya 38-39-40 oyat to'g'risida. Mushriklarning azobning tushishiga aldirab ketganligi to'g'risida. Alloh taolo mushriklarning azobining kelishini inkor qilib va uni kelmaydi deb o'ylab, agar azob kelmoqchi bo'lsa, kelib boqsin deb azobning tez kelishini talab qilishganligidan xabar berib mundaq dedi: Ular so'zinglarda rasul bo'lsanglar, bu va'da, ya'ni bizga va'da qilingan azobning yuz beradigan vaqt qachon deyishidi. Alloh taolo ularga mundaq dedi: Agar kafirlar u chaqda yuzlaridan, dumbillaridan azobni dabi qilolmaydiganliklarini va hech qanday yordamga erisholmaydiganliklarini bilsa edi, azobning baldir yuz berishini talab qilmaydi. Alloh azobning ularni ostidan va ustidan qorshaydiganligi to'g'risida mundaq dedi: Ularni ustidanmi qatma-qat o't, ostidanmi qatma-qat o't urib oladi. Zumar surasi 16 oyatning bir qismi. Do'zaxda ularning ostiga soladigan ko'rpisimi o'tdan, ustiga yepindigan yotqinimi o'tdan bo'ladi. A'rof surasi 41 oyatning bir qismi. Ularning ko'nglidagi qarimaydin bo'ladi. Ularning ko'ngligi qarimaydin bo'ladi. O't ularning yuzlarini urib oladi. Ya Allah, ya'ni ularning hech qanday yordam kelmaydiganligi to'g'risida mundaq dedi: Ularni Allohning azobidan saqlovchi bo'lmaydi. Ra'd surasi 34-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Sendan ilgari haqiqatan nurg'un payg'ambarlar masxir qilindi. Ularni masxir qilguvchilarga masxir qilganligining jazosi bo'lgan azob nazil bo'ldi. Ey Muhammad,
Məsxir qılğıçılarga sizlərni keçidə və gündüzdə mərhəmətlik Allah'ın azabından kim saqlaya alaydı degin. Belki ular Pərverdigarının kalamından yüz örgüçülərdir. Ularning bizdən başqa özlərini qoğdaydigan məbudları barmı? Ularning çoxunuyotgan məbudları özlərini qoğdaşqımı qadir bolalmaydı. Bizning yordamimizga erişəlməydi. Sura Anbiya 41, 42, 43 ayet to'g'risida. İlgiri mazaq qilingan payg'ambarlardan ibrat ilish va tasalli tepish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mushriklarning mazaq qilish va ishonmasligidan kelgan arzitiga tasalli berib mundoq dedi. Sendan ilgiri haqiqatan nurg'un payg'ambarlar masxara qilindi. Ularni masxara qilguvchilarga masxara qilganlikning jazosi bo'lgan azob nazil bo'ldi. Ya'ni tushni yiroq deb sanagan azob ularga tushdi. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Sendan burun o'tgan payg'ambarlarmo inkor qilindi. Ular inkor qilinganligiga va o'zlariga yetgan arziyatlarga sabr qildi. Oxiri ular bizning yordamimizga erishdi. Allohning so'zlarini har qanday odam o'zgartirmaydi. Shubhisizki payg'ambarlarning qissallari sang nazil bo'ldi. An'am surasi 34-oyat. Ondan Allah Taala bandalariga o'zining ularni kechasi va kunduzi saqlayotgan bu ne'matini eslatib mundaq dedi. Ey Muhammad, masxir qilguvchilarga sizlarni kechida va kunduzda marhamatlik Allohning azobidan kim saqlaydi degin. Balki ular Parvardigoringning kalamidan yüz o'rguvchilardir. Ey Muhammad, kishilarga sizlarni kecha va kunduzda marhamatlik Alloh taoladan boshqa kim saqlaydi degin. Belki ular Allah Taala'nın özleriga qilgan ne'mat va yaxshiliklarini tanımay, onun ayetleridan va ne'matlaridan yüz o'rguvchidir. Ularning bizdan boshqa o'zlarini qo'g'daydigan ma'budlar bormi? Ya'ni bizdan boshqa ularni saqlaydigan ilohlar bormi? Ish ular gumon qilgandek va o'ylagandek ish emas. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi. Ularning cho'qinayotgan ma'budlari o'zlarini qo'g'dashga qodir bo'lolmaydi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu'ning bizning yordamimizga erishilmaydi degan oyatning ma'nosi to'g'risida ular bizga hamroh bo'lolmaydi deganlikni rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Bularni, ya'ni mushriklarni va ularning ajdodlarini dunyoning mol-mulkidan bahramand qildik. Hatto shu ne'mat ishida ularning umri uzun bo'ldi. Ularning zaminning atrofini musulmonlarga egallatish bilan qadam-qadam taraytib berayotganligimizni ularmi bilmaydi. Ahvol mushundoq ekan, ular g'olib hisoblanadi, mag'lub hisoblanadi. Ey Muhammad, men sizlarni faqat vahiy orqali ogohlantirman degin. Qaslar ogohlantirilgan chaqda da'vatni anglamaydi. Ey mushriklar, sizlar sarkashliklarning qattiqligidan xuddi qasqa o'xshash da'vatni anglamaysizlar va nasihatni qabul qilmaysizlar. Agar ular Parvardigoringlardan ozg'ina azob yetsalar, ular cho'qim voy isit, Allohning payg'ambarlarini inkor qilib, haqiqatdan o'zimizga zulm qilib to'xtaydi. Qiyomat kuni biz amallar tartiladigan adolat tarosini o'rnatamiz. Hech odamga qilcha uvol qilinmaydi. Ya'ni yaxshi odamning yaxshiligi kamaytirilmaydi, yomon odamning yomonligi oshiritilmaydi. Agar uning qishichaqliq amali bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz. Sura Anbiya 44, 45, 46, 47 oyat to'g'risida. Mushriklarning dunyodan uzun vaqt bahramand bo'lganligi uchun qo'llanib ketganligi va ularga haqiqatni bayon qilib qo'yilganligi to'g'risida. Alloh taolo mushriklarning ozg'inlikqa petib ketishiga, ularning dunyoning noz ne'matlaridan bahramand bo'lishi va u noz ne'matlarning ichida uzun muddat yashab o'zlarini haqning ustida deb gumon qilishning ularni qo'llab ketganligidan xabar berib mundoq deydi. Bularni, ya'ni mushriklarni va ularning ajdodlarini dunyoning mol-mulkidan bahramand qildik. Hatto shu ne'mat ishida ularning umri uzun bo'ldi. Ondan Alloh taolo ularga nasihat qilib mundoq dedi. Ularning zaminning atrofini musulmonlarga egallatishi bilan qadam-qadam taraytib berayotganligimizni ular bilmamdi.
Allah Taala bu vaqt mundaq dedi: "Ey Mek aholisi, biz haqiqatan sizlarning atrofinglardagi shaharlarni halok qildik. Ularni kufrdan yonsin deb oyatlarni takror bayon qildik." Ahqof surasi 27-oyat. Hasan Basri bu oyatdan islom dinining kufrlik ustidan g'alaba qilganligi ko'zda tutiladi dedi. Ya'ni kafirlar Allah Taalaning o'zining yaqin bandalariga o'zining dushmanlari ustidan g'alaba ato qilganligi, burunqi ishonmagan ummatlardan va aholisi zolim shaharlarni halok qilib, mo'min bandalarini qutuldirib qolganligidan ibrat olmamdi. Shuning uchun Allah Taala mundaq dedi: "Ahvol mushundaq ekan, ular g'olib hisoblanamdi, mag'lub hisoblanamdi. Balki ular eng ziyon tortgan va qattiq mag'lubiyatga uchrag'chilardir. Ey Muhammad, men sizlarni faqat vahiy orqali ogohlantirman" degan. Ya'ni haqiqatan men Allah Taala tarafidan avatilgan sizlarni azobdan ogohlantiruvchiman. Bu Allah Taalaning menga vahiy qilish orqali bo'ladi. Lekin Allah Taala ko'zi, qulqi va dilini pechatlayotgan kishiga bu ogohlantirish hech qanday foyda bermaydi. Shuning uchun Allah Taala mundaq dedi: "Gaslar ogohlantirilgan chaqda da'vatni anglamaydi. Ey mushriklar, sizlar sarkashliklarning qattiqligidan xuddi gasga o'xshash da'vatni anglamaysizlar, va nasihatni qabul qilmaysizlar. Agar ular Parvardigoringdan ozgina azob yetsalar, ular cho'qim va isat Allohning payg'ambarlarini inkor qilib, haqiqatan o'zimizga zulm qilib to'q deydi." Ya'ni shu inkor qiluvchilarga Allah Taolaning azobidan kichikgina narsa yetsa, albatta ular o'zining o'tkazgan gunohlarini va dunyoda o'zlarining uvol qilganliklarini to'nib yetadi. Qiyomat kuni biz amallar tartilgan adolat tarozisini o'rnatamiz. Hech odamga qilcha uvol qilinmaydi. Ya'ni yaxshi odamning yaxshiligi kamaytirilmaydi, yomon odamning yomonligi oshiritilmaydi. Agar uning qichchaqlik amali bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi: "Parvardigoring hech odamga zulm qilmaydi." Kaf surasi 49-oyatning bir qismi. Allah haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshiligi bo'lsa, Allah uni hassalab ziyoda qiladi. O'z dargohidan buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladi. Nisa surasi 40-oyat. Luqman aytdi: "Ey o'g'ilchiqim, qilmishing qichchaqlik narsa bo'lib, uni uyul tashning ichida, ya'ni eng maxfiy joyda, yo osmonlarning qetida, yo zaminning ostida bo'lsa-mu, Allah uni hozir qiladi, uning hisobini oladi. Allah haqiqatan inchika kuzatkichidir, hammadan xabardordir." Luqman surasi 16-oyat. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Tilingga yengil, ammo tarozi mezonga ig'ir Allah Taolo suyimli ikki so'z bordir. U bo'lsa-mu subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azimdir." Biz Allah Taoloni barliq kamchilikdan pok deb bilamiz va uningga hamd sano aytamiz. Biz katta Allohni pok deb ulug'laymiz. Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalomning sahobalaridan bir kishi Payg'ambar alayhissalomning oldida o'tirib: "Ey Allohning payg'ambari, haqiqatan qullarim menga vafosizlik, xiyonat va osiylik qildi. Shuning bilan men ularni urib tillayman. Buning hukmi qanday bo'ladi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom ularning san xiyonat, osiylik va vafosizlik qilganligidan sening ularni jazolaganlaringning hammasidan hisob ilindi. Agar sening ularga bergan jazoying ularning gunohiga tushlik bo'lsa, tang bo'lib, san yaxshilik yoki yomonlik bo'lmaydi. Agar ularga bergan jazoying ularning gunohiga qaraganda yengil bo'lsa, bu sen uchun bir yaxshilik bo'ladi. Agar ularga bergan jazoying ularning gunohiga qaraganda ig'ir bo'lsa, qisos yusidan sening yaxshiliklaring ularga elib beriladi deb javob berdi. U kishi Payg'ambar alayhissalomning oldida turib, buqildab yig'lashga boshladi. Payg'ambar alayhissalom Qur'ondagi qiyomat kuni biz amallar tariladigan adolat tarozisini o'rnatamiz. Hech odamga qilchi uvol qilinmaydi. Ya'ni
Yaxshi odamning yaxshiligi kemaytilmaydi, yomon odamning yomonligi oshiritilmaydi. Agar uning qishichaqliq amali bo'lsa-mu, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz degan oyatni u nemish o'qimaydi dedi. Ondan heliq kishi: "Ey Allohning payg'ambari, men qullarimni ozod qilishdan boshqa bir yaxshi yo'l yo'q o'xshaydi. Shak shubhisizki, ularning hammasi ozod bo'lganligiga seni guvohchi qilaman" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Musa bilan Harunga Furqonni, ya'ni haq bilan botilni, halol bilan haromni, hidoyat bilan gumrohlikni ayiruvchi Tavratni, nurni, taqvodorlarga foydalanadigan vaz nasihatni berdik. Taqvodorlar Parvardigorini ko'rmay turib, undan qo'rqadi hamda ular qiyomatning dahshatidan titruvchilardir. Bu biz sizlarning tilinglarda nozil qilgan muborak Qur'ondir. Ey arab jamoasi, u shuncha ro'shan tursa-mu, sizlar uni inkor qilamsizlar? Sura Anbiya 48-49-50-oyat to'g'risida. Tavrat va Qur'onning nozil qilinganligi to'g'risida. Yuqorida deyilgandek, Alloh taolo ko'pincha vaqtlarda Musa alayhissalom bilan Muhammad alayhissalomni Tavrat bilan Qur'onni bir yerda keltirdi. Bu yerdami shundoq keltirib, mundoq dedi: "Biz haqiqatan Musa bilan Harunga Furqonni, ya'ni haq bilan botilni, halol bilan haromni, hidoyat bilan gumrohlikni ayiruvchi Tavratni, nurni, taqvodorlarga foydalanadigan vaz nasihatni berdik." Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: "Biz haqiqatan Musa bilan Harunga kitobni berdik." Abu Salih mundoq dedi: "Tavratni berdik." Qatada mundoq dedi: "Halol bilan haromni, haq bilan nohaqni ayiradigan Tavratni berdik." Yuqorqi so'zlarni yig'inchoqlaganda osmondan nozil qilingan hamma kitob haq bilan nohaq, to'g'ri yo'l bilan xato yo'l, to'g'ri bilan xato, halol bilan haromni ayirib, dillarni nurlantirib, to'g'ri yo'lga boshlab, xato yo'ldan ogohlantiruvchi va taqvodor kishilarga vaz nasihatdir. Ondan Alloh taolo taqvodorlarni sifatlab mundoq dedi: "Taqvodorlar Parvardigorini ko'rmay turib, undan qo'rqadi hamda ular qiyomatning dahshatidan titruvchilardir." Alloh taolo taqvodorlarning Alloh taoloni ko'rmay turib, undan qo'rqadiganligi haqida mundoq dedi: "Kimki mehribon Allohni ko'rmay turib, undan qo'rqsa, tavba qiluvchi qalb bilan kelsa, ularga jannatga omonlik bilan kiringlar, bu mangu qilish kunidir" deyiladi. Qaf surasi 33-34-oyatlar. Parvardigordan ko'rmay turib qo'rqqanlar mag'firatga va katta savobga erishadi. Mulk surasi 12-oyat. Ondan Alloh taolo Qur'onni bayon qilib mundoq dedi: "Bu biz sizlarning tilinglarda nozil qilgan muborak Qur'ondir. Bu oldi keynidan hech qanday nohaq so'zlanmaydigan Qur'ondir va u hikmat bilan ish qiluvchi, madihiga loyiq Alloh tarafidan nozil qilingandir." Ey arab jamoasi, u shuncha ro'shan tursa-mu, sizlar uni inkor qilamsizlar? Bismillahirrohmanirrohim. Musa Harunlardan burun biz Ibrohimga haqiqatan dunyo va oxiratning yaxshilik yo'llarini ko'rsatib beradigan hidoyat ato qilgan edik. Biz uning payg'ambarligining ahli ekanligini bildik. O'z vaqtida Ibrohim kuffarlar cho'qinayotgan butlarni mansitmay otasiga va qavmiga: "Sizlar cho'qinayotgan bu butlar nima? Ya'ni nima uchun bu butlarni cho'qinsizlar?" dedi. Ular: "Ota-bobolarimizning ularga ibodat qilib kelayotganligini bilamiz. Ya'ni ularga ota-bobolarimizga taqlid qilib cho'qinamiz" dedi. Ibrohim: "Sizlarmi ota-bobonglarmi foyda ziyon yetkazolmaydigan, anglamaydigan jonsiz butlarga cho'qinganliklaring uchun haqiqatan ro'shan gumrohlikdasizlar" dedi. Ular: "Sen rostlayotgansan yoki chaqchaq qilayotgansan" dedi. Ibrohim aytdi: "Undoq emas. Sizlarning ibodat qilishinglarga loyiq Parvardigoringlar osmonlarning va zaminning Parvardigoridir. Ularni u yaratgan. Menmi uningga qat'iy dalillar bilan guvohlik qiluvchilardanman." Sura Anbiya 51, 52, 53, 54, 55, 56-oyat to'g'risida. Ibrohim alayhissalom bilan uning qavmining qissasi to'g'risida.
alloh taolo do'sti ibrohim alayhissalomga haqiqatni burunla tunutganligini, ya'ni uningga kichikdan boshlab o'zining qavmi bilan munoziralash uchun hujjat paketlarini berganligidan xabar berib mundoq dedi: Musa Harunlardan burun biz ibrohimga haqiqatan dunyo va oxiratning yaxshilik yo'llarini ko'rsatib beradigan hidoyat ato qilgan edik. alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: o'z qavmiga raddiya berish uchun ibrohimga bergan dalilimiz ana shudir. An'am surasi 83-oyatning bir qismi. Biz uning payg'ambarligining ahli ekanligini bilardik. İbrahim bu hujjat paketlarga erishishga loyiq edi. O'z vaqtida ibrohim kuffarlar cho'qilayotgan butlarni mansitmay otasiga va qavmiga sizlar cho'qinayotgan bu butlar nima? Ya'ni nima uchun bu butlarga cho'qinsizlar dedi. İbrahim alayhissalom alloh taoloni qo'yib butga ibodat qilgan qavmni inkor qilish uningga kichikdan boshlab tunutilgan haqiqatdir. Ular ata bobolarimiz ularga ibodat qilib kelayotganligini bilamiz. Ya'ni ularga ata bobolarimizga taqlid qilib cho'qinamiz dedi. Ya'ni ular o'zlarining ota bobolarining cho'qinganligidan boshqa hech qanday bahona sabab ko'rsatmadi. Shun İbrahim alayhissalom sizlarmi, ota bobonglarmi payda ziyon yetkazolmaydigan, anglamaydigan jonsiz butlarga cho'qinganliklari uchun haqiqatan ro'shan gumrohlikdasizlar dedi. İbrahim alayhissalom ularning ota bobolarini ahmoqqa chiqarib, ularning ilohlarini haqoratlaganda ular mundoq dedi: "Sen rost da'vatamsan yoki chaqchaq qilatamsan?" Ya'ni sen bu so'zni chaqchaq qilib da'vatamsan yoki rost da'vatamsan. Chunki biz sendan burun hech bir kishidan bunday so'zni anglab boqmagan. İbrahim alayhissalom mundoq dedi: "Undoq emas. Sizlarning ibodat qilishinglarga loyiq Parvardigoringlar osmonlar va zaminlarning Parvardigoridir. Ularni u yaratgan. Men uningga qat'iy dalillar bilan guvohlik qilguvchilardanman. Ya'ni men uningdan boshqa iloh va Parvardigorning yo'qligiga guvohlik beraman." Bismillahirrohmanirrohim. Allah bilan qasamki, sizlar qaytib ketgandan keyin cho'qim butlaringlarni chaqib o'tishning amalini qilaman. İbrahim butlarni chaqib parcha-parcha qilib o'tdi. Ularning qaytib kelib butlarni kimning chaqanligini so'rash uchun faqat cho'ng butni chaqmay qoldirib qo'ydi. Ular bayramdan qaytib kelib butlarining chaqib o'tilganligini ko'rib, butlarimizni mundaq qilgan kim? U haqiqatan zolim ekan dedi. Ularning ba'zi İbrahim adlı bir yigitning ularni ayblaganligini anglagan edik. Ya'ni shu qilgan bo'lish mumkin dedi. Ular, ya'ni Namrud va uning qavmlarining cho'nglari İbrahimni kishilarning oldiga elib kelinglar, İbrahimning butlarni ayblaganligiga u guvohlik bersin dedi. Ular: "Ey İbrahim, butlarimizni shunday qilgansanmi?" dedi. İbrahim: "Yo'q, balki ularning buni cho'ng shunday qildi. Agar ular so'z deyalsa, kimning chaqanligini ularning o'zidan so'rab beqinglar" dedi. Sur Anbiya 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 oyat to'g'risida. İbrahim alayhissalomning butlarni chaqib o'tganligi to'g'risida. İbrahim alayhissalom ularga butlarini chaqib o'tmoqchi bo'lib, qasam ichib mundoq dedi: "Alloh bilan qasamki, sizlar qaytib ketgandan keyin cho'qim butlaringlarni chaqib o'tishning amalini qilaman." Ya'ni İbrahim alayhissalom qavmi o'zlarining bayramiga ketgandan keyin ularning butlarini chaqib o'tishga qasam ichdi. Ularning ba'zi uning qasamini anglab qoldi. Abu İshaq Abu Ahvastin Abdullahning mundoq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim alayhissalomning qavmi bayramga minishganda İbrahimning qiziga o'tib uningga: "Ey İbrahim, biz bilan birga bayramga bormamsan?" dedi. İbrahim: "Men kasal bo'lib qoldim. So'ngga bora olmayman" deb mundoq qasam ichdi. Allah bilan qasamki, sizlar qaytib ketgandan keyin cho'qim butlaringlarni chaqib o'tishning amalini qilaman. Uning qasamini ularning ba'zilari anglab qoldi. İbrahim butlarni chaqib parcha-parcha qilib o'tdi. Ularning qaytib kelib butlarni kimning chaqanligini so'rash uchun faqat cho'ng butni chaqmay qoldirdi. Alloh taolo İbrahimning butlarini chaqanligi to'g'risida mundoq dedi. Ondan ularga yuzlab o'ng qo'li bilan urib pachaqlashga kirishdi. Saffat surasi 93-oyat. Olimlar İbrahim alayhissalomning qavmining cho'ng but, kichik butlarning o'ziga o'xshash ibodat qilishga
qizg'anib ularni chaqavatgan o'xshaydi deb o'ylab qilish uchun butlarni chaqqan paltini cho'ng butning qo'liga tutqizib qo'yganligini bayon qiladi. Uning qavmi bayram qilgan joydan qaytib, butlarining haqiqiy ahvol, ilohlik salohiyati yo'q bir narsa ekanligini va uningga cho'qinuvchilarning aqlsiz ekanligini ko'rsatib berishini maqsad qilgan Ibrohim alayhissalomning butlarga qilgan bu ahonatini ko'rib mundoq dedi: Butlarimizni mundoq qilgan kim? U haqiqatan zolim ekan. İbrahim alayhissalomning "Men butlarni chaqaman" deb ishgan qasamini anglab qolganlar, ularning ba'zisi Ibrohim otliq bir yigitning ularni ayblaganligini anglagan. Edoq, ya'ni shu qilgan bo'lish mumkin dedi. Ular, ya'ni Namrud va uning qavmining cho'nglari Ibrohim kishilarni oldiga elib kelganlar. İbrahimning butlarni ayblaganligiga ular guvoh bo'lsin dedi. Mana bu İbrahim alayhissalom ko'zlagan cho'ng bir maqsaddir. Uning maqsadi yig'ilgan shu kishilarning oldida o'zlariga hech foyda ziyon yetkazolmaydigan butlardan foyda talab qilib, uning cho'qinganlikning naqadar aqlsizligi va ahmoqlik ekanligini bildirishdir. Ular: "Ey İbrahim, butlarimizni mushundoq qilgansanmi?" dedi. İbrahim: "Yo'q, balki ularning buni cho'ng shundoq qildi. Agar ular so'zlay olsa, kimning chaqalligini ularning o'zidan so'rab beqinglar" dedi. Haqiqatan İbrahim alayhissalom ularning butlarning so'zlayolmaydiganligini va butlarning jonsiz bo'lganligi uchun ishni ularning qilolmaydiganligini tunib yetarmikin deganini ko'zda tutib bu so'zni qildi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim alayhissalom umrida faqat 3 qatim yolg'on so'zlab boqqan. O 3 qatimning yolg'onning ikkisi Allah Taala uchun bo'lgan edi. O ikkisi bo'lsa İbrahimning yo'q, balki ularning buni cho'ngi shundoq qildi va men haqiqatan kasal bo'lib qolman. Sura Saffat surasi 89-oyat degan so'zidir. Yana birisi bo'lsa Saraning haqida qilingan yolg'onchilikdir. İbrahim alayhissalom Sara bilan bir zolim podshohning zamonida ketib bir yerga kelib tushdi. Iliq zolimning qishig'iga bir kishi kelib, uningga "Sening zaminingning tavasida bo'lgan palani yerga qishida nihoyat chiroyli ayol bor bir kishi kelib tushdi" deb xabar qildi. Zolim podshoh İbrahim alayhissalomga odam avatib uni chaqirtib kelib, uningdan "Sen bilan birga kelgan ayol kishining nima bo'ladi?" deb so'radi. İbrahim "U mening qarindishim bo'ladi" deb javob berdi. Zolim podshoh "Sen berib uni qishimga avatgan" dedi. İbrahim alayhissalom Sarani qishga berib, uningga "Bu zolim mendan seni so'rdi. Men uningga "Seni mening qarindishim" dedim. Sen meni uning oldida yolg'onchi qilma. Sen haqiqatan mening diniy qarindishim. Bu yerda men va sendan boshqa bir musulmon yo'q" deb uni elib mangdi. U yerga yetib borganda İbrahim alayhissalom sirtda namoz o'qib qoldi. Sara zolimning qishga kirdi. Zolim uni ko'rib uni tutmoqchi bo'lib qo'l uzatdi, qo'li qitib qoldi. Zolim Saraga "Sen Alloh taologa men uchun duo qilgin, men senga chiqilmay" dedi. Sara uning uchun duo qildi. Uning qo'li o'ngshaldi. Unda zolim uni tutmoqchi bo'lib yana qo'l uzatdi. Qo'li burunqidek yoki undan bakroq qitib qoldi. Ondan u Saraga "Men duo qilsang" deb yolvordi. Sara uning uchun duo qildi. Uning qo'li yana o'ngshaldi. Zolim bu ishni 3-qatim qildi. Bu qatimda uning qo'li qitib qoldi. U burunqi 2 qatimga o'xshay Saraga "Alloh taolo duo qilsang, men senga chiqilmay" deb yolvordi. Sara uning uchun duo qildi. Uning qo'li o'ngshaldi. U yangi xizmatkorni chaqirib, "Haqiqatan sen menga inson emas, shayton elib kelibsan. Uni qishimdan chiqarib et. Xizmatchi uchun Hajarni uning bergan" dedi. Sara Hajarni elib, zolimning qishidan İbrahimning qishiga keldi. İbrahim uning kelganligini sezib namoz o'qishdan to'xtab, "Ahvoling qanday?" deb so'radi. U Alloh taolaning buzuq kofirning suiqasdidan meni saqladi va xizmatimga Hajarni ato qildi deb javob berdi. Muhammad ibn Sirin Abu Hurayra bu hadisni so'zlab bergan vaqtida "Ey arablar, Hajar sizlarning onalaring dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bir-birini ayblab, "Sizlar butlarga cho'qinishda haqiqatan zolimsizlar" dedi. Ondan ular xijolatchilikdan boshlarini tuvan silib, ularning gap qilolmaydiganligini "Sen obdan bilasan-ku" dedi. İbrahim aytdi: "Sizlar Allohni qo'yib, sizlarga hech foyda yetkazolmaydigan
va ziyon yetkazilmaydigan narsalarga cho'qinamsizlar. Sizlarga va Allohni qo'yib, sizlar cho'qinayotgan butlarga tifi. Sizlar tushunmamsizlar. Sur Anbiya 64, 65, 66 oyat to'g'risida. İbrahim alayhissalomning qavmining butun iborat o'zlarining ilohlarining ojizligini e'tirof qilganligi va İbrahim alayhissalomning ularga vaznasihat qilganligi to'g'risida. Allah Taala İbrahim alayhissalomning o'z qavmiga yuqoridagi so'zni qilgan vaqtida qavmida paydo bo'lgan holatdan xabar berib mundaq dedi. Ular bir-birini ayıplab, sizlar butlarga cho'qinishda haqiqatan zolimsizlar dedi. Ya'ni ular bir-biriga malomat qilib, sizlar butlarni saqlaydigan odamlarni o'rinlashtirmay, uni tashlab qo'yishinglarda haqiqatan zolimsizlar dedi. Ondan ular xijolatchilikdan boshlarini tuvan silib, ularning gap qilolmaydiganligini sen obdan bilsan-ku dedi. Qatada mundaq dedi. İbrahimning qavmi nihoyat hayron bo'lgan holda mundaq da'vatdi. Ularning gap qilolmaydiganligini sen obdan bilasan-ku. Ya'ni sen ularning so'zlayolmaydiganligini bilib turib, sening bizga agar ular so'zlayalsa, kimning chaqqanligini, ularning o'zlaridan so'rab biqinglar deganing nimasi? Bu vaqtda İbrahim aytdi. Sizlar Allohni qo'yib, sizlarga hech foyda yetkazolmaydigan va ziyon yetkazolmaydigan narsalarga cho'qinamsizlar. Sizlarga va Allohni qo'yib, sizlar cho'qinayotgan butlarga tifi. Sizlar tushunmamsizlar. Ya'ni sizlar o'zlaringlarning haddidan oshgan tarsa zolimlarga yarashadigan ozg'unlikda ekanliginglarni o'ylab boqmamsizlar. İbrahim alayhissalom ularga pokit ko'rsatib, ularning pokit orqali yangdi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi. O'z qavmiga radiya berish uchun İbrahimga bergan dalilimiz ana shudir. Xalqan kishimizni bir qancha darajaga ko'taramiz. Parvardigoring haqiqatan hikmat bilan ish qilguchidir, hammani bilguchidir. An'am surasi 83-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: İbrahimni ko'ydiringlar. İlahlaringlarga yordam beringlar. Agar ularga haqiqiy yordam bermoqchi bo'lsanglar, biz o'tqa, o't İbrahimga salqin va amonlik baxsh etadigan bo'lib bergan dedik. Ular İbrahimga ziyonkashlik qilmoqchi bo'ldi. Biz ularni eng ziyon tortquchi qildik. Sur Anbiya 68, 69, 70-oyat to'g'risida. İbrahim alayhissalomning o'tqa tashlanganligi va Alloh taolaning ko'rsatgan mo'jizasi to'g'risida. İbrahim alayhissalomning qavmi o'zlarining keltirgan pakitlarining botilligini isbotlanib, ojizligi oshkorlanib, botil yo'qolib, haqiqat g'alaba qilganda İbrahimni kuch bilan yengishga o'tib mundaq dedi. İbrahimni ko'ydiringlar, ilohlaringlarga yordam beringlar. Agar ularga haqiqiy yordam bermoqchi bo'lsanglar, ular nihoyatda jiq o'tin yig'di. Sudi mundaq dedi. Hatto kasal yotgan bir ayol agar saqaysa İbrahimni ko'ydirish uchun o'tin yig'diganligiga va'da qildi. Ular o'tinni cho'ng bir xandaqqa yig'ib, unga o't yoqdi. O'tin ko'p misli ko'rilib boqmagan darajada lavullab turadigan nihoyat cho'ng bir o't dengiziga aylanganda Kort millatidan bo'lgan bir kishining yo'l ko'rsatishi bilan İbrahim alayhissalom manchanoqqa silindi. Shuayb Jubayi bu vaqtda mundaq dedi. O kishining ismi Hizan edi. Alloh taolo u kishini yerga yutqizib etdi. O kishi qiyomat kungacha yerning ostida esilib qolgan holatda urilib, so'qilib yuriydi. Ular İbrahim alayhissalomni o'tib tashlaganda u meni saqlashga Alloh taolo yetarlikdir.
Allah Taala nimde yaxşı saqlovchi dedi. Hasbiyallahu ve ni'mal vekil. İmam Buxari İbn Abbas radhiyallahu anhu'dan İbrahim aleyhisselam otuq taşlanğan vaqtida yuqoridagi duani o'qigan edi. Kafirlar payg'ambar alayhissalomga shak shubhasiz kishilar, ya'ni Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin topildi, ulardan qo'rqinglar. Al-Imron surasi 173-oyat. Degan vaqtida payg'ambar alayhissalom va sahobalar bizga Alloh kifoya, Alloh nimni yaxshi hamiy. Al-Imron 173-oyat dedi. Deganligini rivoyat qiladi. Said ibn Jubayr ibn Abbas radhiyallohu anhumaning yana mundaq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim aleyhisselam otuq tashlangan vaqtida yomg'irga mas'ul farishta, men qachonki yomg'ir yog'dirish buyursam, shu vaqtning o'zida yomg'ir avatiman dedi. Lekin Alloh taolo buyruqni uning buyrug'idan tez bo'lib, Alloh taolo o'tga mundaq buyruq berdi. Ey o't, İbrahimga salqin va omonlik baxsh etadigan bo'lib bergan. Ya'ni yer yuzida kichikgina o't qolmay, hammasi o'chib ketdi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma bilan Abu Aliya mundaq dedi. Agar Alloh taolo omonlik baxsh etadigan bo'lib bergan demagan bo'lsa, o't İbrahim alayhissalomni cho'qim to'ngitib qo'ygan bo'ladi. Qatada mundaq dedi. Shu kuni kelgan patmachuqdan boshqa har bir jonivor İbrahim alayhissalomdan o'tni o'chirdi. Zuhriy mundaq dedi. İbrahim aleyhisselamdan o'tini o'chirdi. Zuhriy mundaq dedi. Payg'ambar alayhissalom patmachuqni o'ldirishga buyurdi va uni hayvonlarning eng askisi deb atadi. Ular İbrahimga ziyonkashlik qilmoqchi bo'ldi. Biz ularni eng ziyon tortquchi qildik, chunki ular Alloh taolaning payg'ambariga ziyonkashlik qilmoqchi bo'ldi. Alloh taolo ularni ziyon tortqizib İbrahim aleyhissalomni o'tdan qutuldirib qoldi. Oxirgi hisobda ular yengildi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz İbrahim bilan Lutni qutqizdik. Ularni biz ahli jahon uchun barakatli qilgan zaminga ko'chirdik. Biz uningga, ya'ni İbrahimga Ishoqni berdik. O Parvardigordan so'ramasmi Yaqubni o'shib berdik. Ya'ni Yaqub alayhissalomni navra qilib Yaqub alayhissalomni navra qilib yoki İbrahim alayhissalomning talabidan ziyoda qilib berdik. Ularning hammasini yaxshi odamlar qildik. Ularni bizning emrimiz bo'yicha kishilarni bizning dinimizga yetaklaydigan peshvolar, ya'ni payg'ambarlar qildik. Ularga biz yaxshi ishlarni qilishni, namoz o'qishni, zakot berishni vahiy qildik. Ular bizga xolis ibodat qiladi. Lutqa payg'ambarlikni va ilmni ato qildik. Lut İbrahim alayhissalomga iymon etgan, agashgan va uning bilan hijrat qilgan edi. Uni aholisi bachchavozlik, qaroqchilik qatorliq yomon qiliqlarni qilgan shahardan qutqizdik. Haqiqatan ular yomon fosiq qavm edi. Biz uni rahmatimiz doirasiga kirgizdik. U haqiqatan yaxshilardan edi. Sura Anbiya 71, 72, 73, 74, 75-oyat to'g'risida. Alloh taolaning do'sti İbrahim alayhissalomning Lut alayhissalomni o'zi bilan birga ilib Shamga ko'chib ketganligi to'g'risida. Alloh taolo İbrahim alayhissalomni uning qavmi yaqqan o'tdan qutuldirib qolganligini va uning qavmining ichidan ilib chiqib Sham shahriga, ondan pok zamin bo'lgan Falastinga ko'chirganligidan xabar berib mundaq dedi. Biz İbrahim bilan Lutni qutqizdik. Ularni biz ahli jahon uchun barakatli qilgan zaminga ko'chirdik. Biz uningga, ya'ni İbrahimga Ishoqni berdik. O Parvardigordan so'ramasmi Yaqubni o'shib berdik. Ya'ni Yaqub alayhissalomni navra qilib yoki İbrahim alayhissalomning talabidan ziyoda qilib berdik.
Ata bilan biz İbrahimga İshakni berdik. Yaqubni onun tilkidan ortiq berdik. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Qatada ve Hakem İbn Uyeyne mundaq dedi. Biz İbrahimga İshakni berdik, Yaqubni nevri qilib berdik. Allah Taala bu vaqt mundaq dedi. Biz onunğa, yani Saraga İshak atliq balası bo'lganligi bilan ve İshakdan keyin keladigan Yaqub atliq nevrisi bo'lganligi bilan xush xabar berdik. Hud suresi 71. ayetning bir qismi. Abdurrahman ibn Zeyd ibn Aslam mundaq dedi. İbrahim aleyhisselam Allah Taala'dan Perverdigarım bana bir yaxshi farzand ato qilgin. Saffat suresi 100. ayet. Deb bir bola tilagan edi. Allah Taala onunğa İshakni berdi ve Yaqubni tilagandan ortiq berdi. Ularning hammasini yaxshi odamlar qildik. Ularni bizning emrimiz bo'yicha kishilarni bizning dinimizga yetaklaydigan peshvolar, ya'ni payg'ambarlar qildik. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi. Ularga biz yaxshi ishlarni qilishni, namoz o'qishni, zakot berishni vahiy qildik. Ular bizga xolis ibodat qiladi. Ya'ni ular boshqalarni qilishga buyurgan shu ishlarni o'zlari qiladi. Lut alayhissalom to'g'risida. Allah Taala İbrahim aleyhisselamның qissasini bayon qilib bo'lib, uningga ergashtiribla Lut aleyhisselamның qissasini bayon qildi. Lut Azarning o'g'li bo'lgan Haranning o'g'lidir. O İbrahim aleyhisselamga iymon keltirib, uningga ergashdi va uning bilan birga Shamga, andin Falastinga ko'chdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Lut İbrahimga iymon etdi. İbrahim aytdi: "Men çoqum Parvardigorim tarafiga hijrat qilaman. Ya'ni Allohning roziligini izlash yo'lidan vatanimni tark etib, Allah emr qilgan joyga hijrat qilib boraman." Ankabut surasi 26. oyatning bir qismi. Allah Taala uning qissasini bayon qilib mundaq dedi. Lutga payg'ambarlikni va ilmni ato qildik. Lut İbrahim aleyhisselamga iymon etgan, ergashgan va uning bilan hijrat qilgan edi. Allah Taala uni Sadum va uning tavalligidagi yerlarga payg'ambar qilib avatdi. U yerdagi kishilar unga qarshilik qilib ishonmadi. Onda Allah Taala ulardan birini qo'ymay yo'qotib, Lut alayhissalom ulardan qutuldirdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Uni aholisi bedchivozlik, qaroqchilik qatorliq yomon qiliqlarni qilgan shahardan qutqizdik. Haqiqatan ular yomon fosiq qavm edi. Biz uni rahmatimiz doirasiga kirgizdik. U haqiqatan yaxshilardan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Nuhning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida o mazkur payg'ambarlardan burun qavmiga Parvardigorim yer yuzida kuffarlardan birini qo'ymagan deb badduo qilgan edi. Biz uning duosini ijobat qildik. Uni va uning oilasilarini va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni buyuk balodan, ya'ni tufon balosidan g'arq bo'lishdan qutqizdik. Ya'ni Nuhni qavmning sharridan qutqizib, ularni halok qildik. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmga qarshi uningga yordam berdik. Ular haqiqatan yomon qavm edi. Ularning birini qo'ymay hammasini g'arq qildik. Sura Anbiya 76-77 oyat to'g'risida. Nuh alayhissalom bilan uning qavmining qissasi to'g'risida. Allah Taala bandisi va payg'ambari Nuh alayhissalomning qavmi uningga iymon etmaganligi uchun ularga haqiqatan men bo'zak qilindim, yordam qilgan. Qamar surasi 10. oyatning bir qismi. Parvardigorim yer yuzida kabirlarning birini qo'ymagan. Agar ularni qo'ysang, shubhisizki bandalaringni ozdirdi. Ularning topgan ballarimi faqat fajr kafir bo'ladi. Nuh surasi 26-27 oyatlar. Deb beddua qilgan vaqtida uning duosini ijobat qilganligidan xabar berib mundaq dedi. Nuhning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida o mazkur payg'ambarlardan burun qavmga Parvardigorim yer yuzida kuffarlardan birini qo'ymagan deb beddua qilgan edi.
Biz uning duosini ijobat qildik. U va uning oilasidagilar va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni buyuk balodan, ya'ni to'fon balosida g'arq bo'lishdan qutqizdik. Ya'ni Nuhni qavmining sharridan qutqizib, ularni halok qildik. Alloh taolo Nuh alayhissalomga iymon etgan ozg'ina kishilardan boshqasini halok qilayotganligi haqida undaq dedi. To'fon balosi to'g'risidagi buyruqimiz yetib kelgan va yer yuzida suv etilib chiqqan chog'da kimga hayvonotlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan kimiga hayvonotlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan ilib olgan oilandagilar bilan halok bo'lish hukm qilinganlar, ya'ni Nuh alayhissalomning ayoli va Voila bilan o'g'li Kanon buning sirtida va iymon etganlar bilan kemiga chiqqan dedik. Uning bilan faqat ozg'in kishilarla iymon etdi. Hud surasi 40-oyat. Nuh alayhissalom qavmini Allohga iymon etishga 950 yil chaqirdi. Ularning ichidan faqat ozli bir qismi uning iymon keltirdi. Ular bola-chaqalariga asr avlod Nuh alayhissalomga arziyat berishga va qarshi chiqishga vasiyat qilishadi. Bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmga qarshi uningga yordam berdik. Ular haqiqatan yomon qavm edi. Ularning birini qo'ymay hammasini g'arq qildik. Ya'ni Nuh alayhissalom duoda tiligandek yer yuzida ulardan bir kishining hayot qolmadi. Bismillahirrohmanirrohim. Davud bilan Sulaymonning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida bir qavmning qo'yi ketisi ziroat deb buzib o'tganda, u ikkisi ziroat to'g'risida hukm chiqargan edi. Ularning hukmiga biz shahid edik. Qanday hukm qilishni biz Sulaymonga bildirdik. Ularning har biriga hikmat va ilmni ato qildik. Tog'larni, qushlarni Davud bilan tasbih etishga musaxxar qildik. Shunday qilishga biz qodir edik. Janglarda sizlarni yordar bo'lishdan saqlash maqsadida Davudga sizlar uchun savod yasashni o'rgatdik. Sizlar bunga shukr qilamsizlar. Ya'ni shukr qilinglar va ne'matning qadrini bilinglar. Sulaymonga qattiq chiqadigan shamolni musaxxar qilib berdik. Shamol Sulaymonning amri bo'yicha biz barakatli qilgan zaminga, ya'ni Shamga boradi. Biz hammani bilguvchimiz. Sulaymonga yana bir qism shaytonlarni musaxxar qilib berdik. Ular dengizlarga cho'kib, uningga uncha marjon, go'harlarni suzib chiqadi. Ular ya'ni shaharlarni, egiz saroylarni seçdik, boshqa ishlarni qiladi. Biz ularni Sulaymonning itoatidan chiqishdan saqlaydik. Sur Anbiya 78, 79, 80, 81, 82 oyat to'g'risida. Davud alayhissalom bilan Sulaymon alayhissalomlarga berilgan alomatlar va ketisi ziroatni yeb qo'ygan qo'yning qissasi to'g'risida. Davud bilan Sulaymonning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida bir qavmning qo'yi ketisi ziroatni yeb buzib o'tganda, u ikkisi ziroat to'g'risida hukm chiqargan edi. Ularning hukmiga biz shahid edik. Abu Ishoq Murradin ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U ziroat safoqlari toza to'shqan o'zimlik bog' edi. Shurayhimu bu vaqtda mundaq dedi. Ibn Jarir Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U safoqlarga to'shqan uzumlik bog' edi. Qo'y u uzumlikni chaylab vayron qilib o'tdi. Davud alayhissalom qo'yni uzumlikning egisiga buyurib berdi. Sulaymon alayhissalom ey Alloh taolaning payg'ambari deb o'zining bu masalaga boshqacha qaraydiganligini bildirdi. Davud alayhissalom Sulaymon alayhissalomga qarshini deb boqmamsan dedi. Sulaymon alayhissalom mundaq dedi. Uzumlik bog' qo'yning egisiga berildi. Qo'yning egisi uni burunqidek o'ngshab berdi. Qo'y uzumlik bog'ning egisiga berildi. U qo'ydan foydalanib turdi. Keyin uzumlik bog'mi, qo'ymi o'z egalariga qaytarildi. Mana bu Alloh taolaning qanday hukm qilishini biz Sulaymon bildirdik degan oyatining mazmunidir. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu bu vaqtda yuqorqiga o'xshash deganligini rivoyat qildi. Ibn Abu Hatim mundaq rivoyat qildi.
İyas ibn Muaviyning qozi bo'lib berish talab qilinganda uning qishig'a Hasan Basri keldi. U Hasan Basrini ko'rib yig'lab ketdi. Hasan undan nima yig'laysan deb so'raydi. U ey Saidning dadasi, ya'ni Hasan, men qori bo'lganlardan to'g'ri hukm chiqarish uchun tirishib xato ketgan kishining va hukm chiqarganda xohishiga ergishib ketgan kishining do'zaxda bo'lganligini, to'g'ri hukm chiqarish uchun tirishgan ham to'g'ri hukm chiqargan kishining jannatda bo'lganligini anglagan edim. Men shuning uchun yig'layapman deb javob berdi. Hasan uningga haqiqatan Alloh taolaning Davud, Sulaymon va boshqa payg'ambarlarning hukm chiqarganligi to'g'risidagi bayon qilingan qissalari bu so'zning to'g'ri emasligini ko'rsatib berdi. Alloh taolo Davud bilan Sulaymonning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida bir qavmning qo'yi kechasi ziroat yeb buzib o'tganda, u ikkisi ziroat to'g'risida hukm chiqargan edi. Ularning hukmiga biz shahid edik dedi. Ya'ni Alloh taolo Sulaymon alayhissalomni to'g'ri hukm chiqarganligi uchun maqtadi. Davud alayhissalom hukmda xato ketsimi, uni hech qanday ayblamadi. Haqiqatan Alloh taolo kishilar orasida hukm chiqarganlarga ular mayli qozi yoki boshqa birisi bo'lsin, hukm chiqarganda pulga setilib ketmasligi, xohishiga ergishib ketmasligi va birsidan qo'rqmaslikka iborat 3 ishning tepilishini shart qildi. deb ondan mushu to'g'risida kelgan bu oyatlarni o'qidi. Ey Davud, seni biz haqiqatan yer yuzida xalifa qildik. Kishilarning orasida adillik bilan hukm chiqargan, nafs xohishiga ergashmagan. U seni Allohning yo'lidan ozdirdi. Sot surasi 26-oyatning bir qismi. Ey Yahudilarning ulamolari, kishilardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Mening oyatlarimni oz pulga tegishmanglar. Ya'ni pul, mol, mansab va para uchun oyatlarimning hukmini o'zgartirib etmanglar. Maida surasi 44-oyatning bir qismi. Amir ibn As radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ikki ayol birga turib ularning yonida biridan bolasi bor edi. To'satdan bir bo'ri kelib, u ikki bolaning birisini ilib ketdi. Ondan u ikki ayol qolgan bola to'g'risida davolashib, Davud alayhissalomga qiyshiq keldi. Davud alayhissalom u bolani cho'ng ayolga buyurib berdi. O ikki ayol chiqib ketayotganda Sulaymon alayhissalom ularni to'xtatib, qo'liga pichoq ilib kelibla, men u bolani ikki parcha qilib, ikkinglarga bir parchadan bo'lib berman dedi. Shuning bilan kichik ayol, Alloh taolo senga rahim qilsin, uni ikki parcha qilmagan. Bu ayolning bolasi dedi. Sulaymon alayhissalom bu bolaning haqiqiy onasining cho'ng ayol emas, balki bu kichik ayol ekanligini bilib, bu bolani kichik ayolga buyurib berdi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Tog'larni, qushlarni Davud bilan tasbih aytishga musaxxar qildik. Shunda qilishga biz qodir edik. Bu Davud alayhissalom Zaburni chiroyli ovozda o'qiganligi uchun shunda qilingan. Davud alayhissalom Zaburni mo'ngluq o'qigan vaqtida havoda uchib yurgan qushlar mahliya bo'lib birga tasbih aytadi. Tog'lar aks sada qaytaradi. Shuning uchun bir kechasi payg'ambar alayhisalom chiroyli ovozda Qur'on o'qiyotgan Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning qishidan o'tib ketib, uning o'qigan Qur'onni tinglab turib, haqiqatan buningga Davud alayhisalomning yaqinlik ovozidan berilibdi dedi. Abu Musa Ash'ari: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, agar mening sening qiroatimdan tinglashganligingni bilgan bo'lsam, albatta sen texim chiroyli qilib o'qib berardim" dedi. Janglarda sizlarni yordar bo'lishdan saqlab qolish maqsadida Davudga sizlar uchun savut yasashni o'rgatdik. Qatada mundaq dedi. Haqiqatan Davud alayhissalom ilgari janglarda shiltishgan savut halqisiz holat edi. Davud alayhissalom birinchi bo'lib savutni tekshi halqaliq qilib yasagan kishidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Biz Davudga dargohimizdan haqiqatan fazil va rahm, ya'ni payg'ambarlik, zabur, tog'larning va qushlarning bo'ysunishi, to'mirning yumshoq bo'lib berishi, savut yasashni bildirishlarni ato qildik. Ey tog'lar, ey qushlar, Davud bilan birlikda tasbih aytinglar dedik. To'mirni Davudga yumshoq qilib berdik. Biz uning aytdik, mukammal savutlarni yasag'in. Savutlarni yasashda halqalarini bir-biriga tegish qilgin.
Sabah surasi 10-11 oyatlar. Sulaymon alayhissalomning tangdasiz podshohligi to'g'risida. Sulaymonga qattiq chiqadigan shamolni musaxxar qilib berdik. Shamol Sulaymonning amri bo'yicha biz barakatli qilgan zaminga, ya'ni Shamga boratdi. Biz hammani bilguchimiz. Ya'ni Sulaymon alayhissalomning cho'ng bir taxtadan yasalgan silinchisi bor edi. U uning ustiga otlar, to'gilar, chidirlar, askarlar va davlat ishlarida ehtiyojli bo'lgan hamma narsa qo'yiladi. Andan Sulaymon shamolni buyurdi. Shamol bu silinchini uchirib, u xohlagan yerga oboradi. Uchar qushlar Sulaymon alayhissalomni kun nuridan asrash uchun soya tashlab mang'atdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Biz Sulaymonga shamolni bo'ysundirib berdik. Shamol Sulaymonning buyrug'i bo'yicha u xohlagan tarafga larzan mang'atdi. Sad surasi 36-oyat. Sulaymonga shamolni bo'ysundirib berdik. Shamol tushdan ilgari bir oylik musofirni, tushdan keyin bir oylik musofirni bosadi. Sabah surasi 12-oyatning bir qismi. Sulaymanga yana bir qism shaytonlar musaxxar qilib berdik. Ular dengizlarga cho'kib, uningga unchi marjon guharlarni suzib chiqatdi. Ular yana shaharlarni, egiz saroylarni silishdek boshqa ishlarni qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Hamda uningga katta binolarni salalaydigan qurg'uchi va dengizlarga cho'kib unchi marjonlarni ilib chiqa oladigan g'avvos shaytonlarni bo'ysundirib berdik. Ya'ni nurg'un shaytonlarga ishkal silingandir. Sad surasi 37-38-oyatlar. Ya'ni Alloh taolo Sulaymon alayhissalomni shaytonlarning ziyon yetkazib qo'yishdan saqlaydi. Hamma shaytonlar uning qo'l ostida bo'lib, ulardan birisimi Sulaymon alayhissalomga chaqirishga petinolmaydi. Aksiya Sulaymon alayhissalom ularni o'zi xohlagancha boshqardi. Agar xohlasa ularning ichidan xohlaganini qo'yib berib, xohlaganini bog'lab qo'ydi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi: Yana nurg'un shaytonlarga ishkal silingandir. Sad surasi 38-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Zakariyaning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u: "Ey Parvardigorim, meni bolasiz, varissiz yolg'iz qo'ymasan. Sen eng yaxshi varisdirsan. Ya'ni hamma odam o'ladi, senla boqiy qolasan" deb nido qildi. Biz uning duosini ijobat qildik. Uningga Yahyoni ato qildik. Uningga xotinni o'zgartib berdik. Ya'ni tug'digan qilib berdik. Yuqorqi payg'ambarlarning duosini ijobat qilishimiz shuning uchun ediki, ular yaxshi ishlarni qilishga oldiraydi. Rahmatimizdan umid qilib, azobimizdan qo'rqib bizga duo qiladi. Bizga kamtarlik bilan ibodat qiladi. Sura Anbiya 89-90-oyat to'g'risida. Zakariya va Yahya alayhissalomlarning qissalari to'g'risida. Zakariya alayhissalomning qissasini Maryam surasining 5-da va Al-Imron surasida tafsiliy bayon qilindi. Bu surda bo'lsa Alloh taolo bandasi Zakariya alayhissalomning Alloh taolodan o'ziga varis qildigan bir bola tilaganligi haqida qissasini qisqalab bayon qilib mundaq dedi: Zakariyaning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u: "Ey Parvardigorim, meni bolasiz, varissiz yolg'iz qo'ymasan. Ya'ni meni kishilarga mening o'rinbosarim bo'lib turadigan varisdan quruq qo'ymasan. Sen eng yaxshi varisdirsan. Ya'ni hamma odam o'ladi, senla boqiy qolasan" deb nido qildi. Bu madhiya Zakariya alayhissalomning yuqoridagi varisi bo'lgan bola tilagan duosiga bak munosib kelgan madhiyadir. Biz uning duosini ijobat qildik. Uningga Yahyoni ato qildik. Uningga xotinini o'zgartib berdik. Ibn Abbos, Mujohid va Said ibn Jubayr bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Zakariya alayhissalomning ayoli tug'mas edi, tug'digan bo'ldi. Yuqorqi payg'ambarlarning duosini ijobat qilishimiz shuning uchun ediki, ular yaxshi ishlarni qilishga oldiraydi. Rahmatimizni umid qilib, azobimizdan qo'rqib bizga duo qiladi. Savri bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Payg'ambarlar rahmatimizga qiziqib va azobimizdan qo'rqib bizga duo qiladi. Bizga kamtarlik bilan ibodat qiladi. Ali ibn Abu Talha bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qildi: Payg'ambarlar Alloh taolaning tushirgan kitoblariga ishonadi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Payg'ambarlar haqiqiy mu'minlar edi. Abu Aliya mundaq dedi: Payg'ambarlar Alloh taoladan qo'rqadi. Abu Sinan mundaq dedi: Ularning dillaridan Alloh taoladan qo'rqish
hiç ayrılıp qalmaydi. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Payg'ambarlar kamtar edi. Hasan, Qatada va Zakhak qatorliqlar bo'lsa, payg'ambarlar o'zlarini Alloh taolaning oldida nihoyat to'van tutadi dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida deyilgan so'z va ko'z qarashlari mazmun jihatda bir-biriga yaqindir. Bismillahirrohmanirrohim. Nomusni saqlagan ayolning, ya'ni Maryamning qissasini bayon qilgin. Uningga, ya'ni kiyimning ichiga bizning tarafimizdan bo'lgan ruhni puvladik. Puvlangan ruh uning ichiga kirib, u Isoga homildor bo'ldi. Uni va o'g'lini, ya'ni Iso bilan Maryamni ahli jahon uchun bizning qudratimizni ko'rsatadigan dalil qildik. Sur Anbiya 91-oyat to'g'risida. Rasul ayol Hazrati Maryam va uning o'g'li Iso alayhissalomning qissasi to'g'risida. Alloh taolo Maryam va Iso alayhissalomlarning qissasini xuddi boshqa yerga keltirgandek, bu yerda Zakariya va o'g'li Yahya alayhissalomlarning qissasi bilan bir yerda keltirdi. Alloh taolo bu oyatning 5-ida Zakariya alayhissalomning qissasini, keyindan Hazrati Maryamning qissasini bayon qildi. Chunki bu ikki qissaning yana biriga munosabat jihatda nihoyat yaqin bo'lib, Alloh taolo Zakariya alayhissalomning qissasida yashinib qolgan bir odam bilan yosh vaqtida tug'mas qari bir mo'maydin bola yaratganligini, undan keyin Hazrati Maryamning qissasini bayon qiladi. Hazrati Maryamning qissasi Zakariya alayhissalomning qissasidan hayron qolarliqdir. Chunki Alloh taolo bu qissada Iso alayhissalomning ariga tegmagan ayoldan tug'ilganligini bayon qiladi. Bu ikki qissa Al-Imron, Maryam va bu surada bo'lib, 3 o'rinda bir yerga keldi. Alloh taolo bu yerda Hazrati Maryamning qissasini bayon qilib mundaq dedi. Nomusini saqlagan ayolning, ya'ni Maryamning qissasini bayon qilgin. Uningga, ya'ni kiyimning ichiga bizning tarafimizdan bo'lgan ruhni puvladik. Puvlangan ruh uning ichiga kirib, u Isoga homildor bo'ldi. Alloh taolo bu qissani Tahrim surasida mundaq bayon qildi. Hamda Imronning qizi Maryamni misol qilib ko'rsatdi. U nomusini saqladi. Uningga bizning tarafimizdan bo'lgan ruhni puvladik. Dam uning ichiga kirib, Isoga homildor bo'ldi. Tahrim surasi 21-oyatning bir qismi. Uni va o'g'lini, ya'ni Iso bilan Maryamni ahli jahon uchun bizning qudratimizni ko'rsatadigan dalil qildik. Alloh taolaning Iso alayhissalomni erga tegmagan ayoldan yaratishi o'zining hamma narsaga qudratining yetadiganligi va bir narsa yaratmoqchi bo'lsa, uningga vujudga kel deyish bilan xoliqini yaratadiganligiga pok qilish uchundir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "Uni kishilarga qudratimizni ko'rsatadigan dalil qildik." Tahrim Maryam surasi 21-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey insonlar, sizlarning dininglar haqiqatan bir dindir. Men sizlarning parvardigoringlardirman. Menga ibodat qilinglar. Ular dinda ixtilof qilishib, firqa-firqalarga bo'linib ketdi. Hammasi bizning dargohimizga qaytquchilardir. Kimki mu'min bo'lib yaxshi amallarni qildigan, uning amalining savobi zoya ketmaydi. Uning amalini, ya'ni nama amalini cho'qim xotirlab qo'ymiz. Sura Anbiya 92, 93, 94-oyat to'g'risida. Hamma insonlarning bir ummat ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq dedi: "Ey insonlar, sizlarning dininglar haqiqatan bir dindir." Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos, Mujahid, Said ibn Jubayr, Qatada va Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam qatorliqlar mundaq dedi: "Sizlarning dininglar birdir." Hasan Basri bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Alloh taolo bu oyatda insonlarga ularning nemini qilib, nemini qilmaydiganligini bayon qilib berdi. Ya'ni, ey insonlar, payg'ambarlar sizlarga o'xshamagan shariat hukmlarini ilib kelsa-mu, lekin bu shariat hukmlarining maqsadi birdir. U bo'lsa ibodatni hech sherik yo'q bir Allohga qilishdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Ey payg'ambarlar, halol narsalarni yanglar, yaxshi amallarni qilinglar. Men haqiqatan sizlarning qilgan amalinglarni obdan bilaman. Ey payg'ambarlar jamoasi, sizlarning dininglar haqiqatan bir dindir. Men sizlarning parvardigoringlardirman. Mening azobimdan qo'rqinglar. G'ofir surasi 51-52-oyatlar. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Biz payg'ambarlarning guruhi, onalarimiz boshqa, ammo bir otaning bolalaridirmiz. Bizning dinimiz birdir.
Ya'ni biz payg'ambarlar ilib kelgan shariat hukmlari boshqa bo'lsa-mu, lekin o shariat hukmlarining asl maqsadi birdir. Alloh taolo har bir payg'ambarning ilib kelgan shariat hukmlarining boshqa ekanligi haqida mundoq dedi: Ey ummatlar, sizlarning har biringlarga bir xil shariat va ochiq yo'l tayin qildik. Maida surasi 48-oyatning bir qismi. Ular dinda ixtilof qilishib, firqa-firqalarga bo'linib ketdi. Ya'ni ummatlarning payg'ambarlariga tutgan pozitsiyasi o'xshash bo'lmadi. Ularning ichidan payg'ambarlariga ishonganlarmi, ishonmaganlarmi bo'ldi. Qiyomat kuni hammasi bizning dargohimizga qaytquchilardir. Ondan Alloh taolo har birining qilgan ishining yaxshi yoki yomonligiga qarab mukofot yoki jazo berdi. Endi qilgan ishi yaxshi bo'lsa, uningdan kichikkinami kamaytib etmay mukofotini to'liq berdi. Kimki mu'min bo'lib yaxshi amal qiladi ekan, uning amalining savobi zoya ketmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga kelgan bo'lsak, biz ularning qilgan yaxshi amallarining savobini haqiqatan yo'qqa chiqarib etmaymiz. Kaf surasi 30-oyat. Shon Alloh taolo mundoq dedi: Uning amalini, ya'ni nama amalini cho'qim xotirlab qo'ymiz. Ya'ni uning qilgan hamma ishlarini izlaydi. Uningdan kichikkinami yo'qib ketmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ayyubning qissasini bayon qilgin. O'z vaqtida u Parvardigoriga haqiqatan meni bola, ya'ni qattiq kasal urib oldi, sen eng marhamatlisan deb duo qildi. Uning duosini ijobat qildik. Uning beshiga kelgan baloni ko'tarib o'tdik. Uningga rahim qilganligimiz ibodat qiluvchilarga ibrat qilganligimiz uchun. Uning oilasini va uningga o'xshash bir barobarni ziyoda qildik, ato qildik. Ya'ni uning o'lgan bolalarining va yo'qolgan mollarining o'rniga birasi ko'p bola va birasi ko'p mol berdik. Sura Anbiya 83-84-oyat to'g'risida. Ayyub alayhissalomning qissasi to'g'risida. Ayyub alayhissalomning qissasini bayon qilgin. O'z vaqtida u Parvardigoriga haqiqatan meni bola, ya'ni qattiq kasal urib oldi, sen eng marhamatlisan deb duo qildi. Alloh taolo bu oyatda Ayyub alayhissalomning mol mulkiga, bola chaqalariga va o'ziga kelgan sinoqlarni bayon qiladi. Ayyub alayhissalomning qo'y, kala, ot, to'ga va ziroat bo'lib nurg'unlagan mol mulki va esil uy zaminlar bor edi. Bola chaqalarimo ko'p edi. Ayyub alayhissalom bularning hammasidan ayrilib sinaldi. Oxiri sinoq uning badanidan boshlandi. U shahardan ayrilib bir chet yerga ketdi. Kishilar ichida uning ayolidan boshqa ko'ngil bo'ladigan bir kishim qolmadi. Rivoyatlarda ayoli Ayyub alayhissalom beqish uchun kishilarga xizmatkor bo'lib ishladi deyildi. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Kishilarning ichida eng qattiq siniladigan payg'ambarlardir. Ondan qolsa solih taqvodor kishilardir. Ondan qolsa yaxshi kishilardir. Ondan qolsa uningdan tuvanroq turadigan yaxshi kishilardir. Payg'ambar alayhissalom yana bir hadisda mundoq dedi: Bir kishi iymoni qarab siniladi. Iymoni kuchli bo'lsa, sinoq cho'ng bo'ladi. Ayyub alayhissalom sabr qilishda eng chekiga yetgan edi. Shunga u sabr qiluvchilar uchun misol qilindi. Yazid ibn Maysara mundoq dedi: Alloh taolo Ayyub alayhissalomning bola chaqalari va mol mulklaridan birini qo'ymay hammasini ilib ketib, sinagan vaqtida Ayyub alayhissalom Alloh taoloni nihoyat ko'p yod etib: Ey insonlarning Parvardigori, men sana hamd sana aytaman. Sen menga yaxshi ne'matlarni berding, mol-mulk va bola-chaqalarni berding. O narsalarning muhabbati qalbimning kichikkinami yerini qo'ymay hamma yerga o'rnashib ketgan edi. Sen uni birini qo'ymay elib ketib, dilimni mol, dunyo va xotin bolalarimning mehridan bo'sh qilib qo'yding. Shuning bilan hozir sen bilan mening arliqimda hech to'sqinlik qolmadi. Agar dushmanim bo'lgan iblis sening men qilgan bu ishingni bilsa, men cho'qim hasad qilgan bo'ladi dedi. Shuning bilan iblis Ayyub alayhissalomning butun mol-mulkidan ayrilib, Alloh taologa ibodat qilish bilan bo'layotganligini bilib, nihoyat beorom bo'ldi. Yazid ibn Maysara yana mundoq dedi: Ayyub alayhissalom: Ey Parvardigorim, haqiqatan sen menga mol-mulk va bola-chaqalarni berding. Ta hozirgacha mening ishkim oldiga biror kishi kelib, sen menga mundoq zulm qilgan deb baqani yo'q. Sen bularni yaxshi bilsan. Menga yod qilib o'rin tayyorlab berilsa, uni tashlaydim da o'zimga: Hey Ayyub, sen bu o'rinda yetish uchun ayrilmagan deydim. Meni o'rinni tashlab, uningda yotmasligim faqat sening roziligingni izlash uchun edi dedi.
İbn Abu Hatim Abu Hurayradan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Ayyub alayhissalomni saqaytgan vaqtida uningga oltindan bo'lgan cheketkilarni tushirib berdi. O cheketkilarni kiyimlarining ichiga silishga boshladi. Uningga "Ey Ayyub, to'ymidingmi?" deyildi. O "Ey Parvardigorim, sening rahmatingga kimni to'ydi?" dedi. Onunğa rahim qilganligimiz, ibodat qiluvchilarga ibrat qilganligimiz uchun onunğa oilasini va uning o'xshash bir barobarni ziyoda ato qildik. Ya'ni uning o'lgan bolalarining va yo'qolgan mollarining o'rniga bir hassa ko'p bola, bir hassa ko'p mol berdik. Ibn Abbas radhiyallohu anhuning bu oyat to'g'risida mundoq deganligi rivoyat qilindi. Ayyub alayhissalomga bola-chaqalarining o'zi qaytarib berildi. Avfimu ham Ibn Abbas radhiyallohu anhuning shundoq deganligini rivoyat qildi. Ibn Mas'ud, Mujohid, Hasan va Qatada qatorliqlarmi bu haqda Ibn Abbas radhiyallohu anhuga o'xshash deganligi rivoyat qilindi. Mujohid yana bir rivoyatida mundoq dedi. Ayyub alayhissalomga "Ey Ayyub, sening bola-chaqalaring hozir jannatda. Agar xohlasang biz ularni san qaytarib beramiz. Xohlasang ularni jannatda sana saqlab qo'yamiz. Ularning o'rniga sana ularning o'xshashini beramiz" deyildi. Ayyub alayhissalom ularni men qaytarib bermay, jannatda men uchun saqlab qo'ygan dedi. Alloh taolo ularni Ayyub alayhissalom uchun jannatda qo'yib, ularning o'rniga dunyoda ularning o'xshashini berdi. Alloh taolo bularni Ayyub alayhissalomga rahmat qilish yuzidan, shundaqla Alloh taolaning xohishicha oldin Allah o'rinlashtirilgan musibatlar yetadigan bandalarning sabr qilishida uni o'ziga ulgu qilishi va ularning bu musibatlarning bizga yetishi Alloh taolaning bizni xor ko'rganligi uchun berilgan o'xshaydi deb qolmasligi uchun Ayyub alayhissalomni shunday qildi. Alloh taolaning bunday qilishida cho'ng bir hikmat bordir. Bismillahirrohmanirrohim. İsmail, İdris va Zulkifillarning qissasini bayon qilgan. Ularning hammasi sabrlik edi, ya'ni Allohga ibodat qilishda chidamliq edi va gunohlarning oldida o'zlarini tutib ularni rahmatimiz doirasiga kirgizdik. Ular haqiqatan yaxshilardan edi. Sura Anbiya 85-86-oyat to'g'risida. İsmail, İdris va Zulkifillarning qissasi to'g'risida. İsmail alayhissalom bo'lsa İbrahim alayhissalomning bolasidir. Buning qissasi Maryam surasida so'zlanib bo'ldi. Shuningdek İdris alayhissalomning qissasi so'zlanib bo'ldi. Ammo Zulkifilning boshqa payg'ambarlar bilan bir yerda kelganligiga qaraganda buning payg'ambarligi chiqib turdi. Ba'zi olimlar Zulkifil payg'ambar emas, yaxshi taqvodor va odil bir podshoh dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Yunusning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u qavmning iymon etmaganligidan xafa bo'lib shahardan chiqib ketgan edi. U bizning beliqning qarinda o'zini qismaydi deb o'yladi. O qorong'ulikda, ya'ni beliqning qarinda, Parvardigorim, sendan bilak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchilikdan poktursan. Men haqiqatan o'z nafsimga zulm qilguvchilardan bo'ldim deb nido qildi. Uning duosini ijobat qildik. Uni beliq yutgan chog'dagi g'amdan xalos qildik. Shuningdek mu'minlarni ig'irchiliklardan xalos topqizamiz. Sura Anbiya 87-88-oyat to'g'risida. Yunus alayhissalomning qissasi to'g'risida. Bu qissa bir necha suralarda so'zlangan bo'lib, Alloh taolo Yunus alayhissalomni Iroqning Musul degan yerning Ninva kentidagi kishilarga payg'ambar qilib avatdi. Yunus alayhissalom ularni Alloh taologa iymon keltirishga chaqirdi. Ular uning chaqiriqiga unamay o'zlarining kufrligida davomlashaverdi. Shuning bilan u xafa bo'lib, ularning orasidan chiqib ketguncha 3 kundan keyin ularga bir azobning kelganligini aytdi. Ular payg'ambarning yolg'on aytmaydiganligini bilganligi uchun u azobning o'zlariga cho'qim kelganligini tunib yetdi-da, o'zlarining bolalarini, to'ga va kalonlarini, qo'y va o'chqinlarini ilib cho'l bayovonga chiqib, onalar bilan bolalarning arasini ayirib o'tib, Alloh taologa duo qilib yelindi. To'ga, kala va qo'ylarni o'zlarining bo'tloq, mo'zaylari va paqlonlari bilan mo'rab ma'rishib ketdi. Shuning bilan Alloh taolo ulardan azobni ko'tarib o'tdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Halok bo'lgan shaharlar aholilari ichida Yunus qavmidan boshqasiga azobning alomati ko'rilib, aytgan iymonning foydasi bo'lgan yo'q.
Yunus qavmi iymon etganda dunyo hayotida rasvo qiladigan azobni ularning ustidan ko'tarib o'tdik. Ularni ma'lum vaqtgacha, ya'ni ajali yetganga qadar dunyodagi shahidlardan bahramand qildik. Yunus surasi 98-oyat. Ammo Yunus alayhissalom odamlarning ichidan chiqib ketgandan keyin berib bir turkum kishilar bilan kemaga chiqadi. Kema ularni tavritish boshlaydi. Ular dengizga cho'kib ketishdan qo'rqib, kemaning yukini yengiltish uchun chek tashlab, chek chiqqan kishini dengizga tashlamoqchi bo'ladi. Chek Yunus alayhissalom chiqadi. Ular Yunus alayhissalomni dengizga tashlab ketishga rozi bo'lmay, chekni qayta bir necha qayta tashlasa-mo, chek har qaytanda Yunus alayhissalomga chiqadi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Kemadagilarga chek chiqqan odamni dengizga tashlab, kemaning yukini yengiltish uchun chek tashlashdi. Yunus chekda mag'lub bo'lganlardan bo'lib dengizga tashlandi. Shuning bilan Yunus alayhissalom kiyimlarini silib o'zini dengizga tashlaydi. Ibn Mas'udning qilgan rivoyatida mundaq deb keldi: Alloh taolo Yeşil dengizdan cho'ng bir baliqni avatidi. Baliq dengizni yerib uzib yetib keladi-da, Yunus alayhissalom o'zi dengizga tashlagan hamon uni yutib oladi. Alloh taolo o baliqqa Yunusning go'shini yemay, uning so'ngini sindirib o'tma. Yunus sening rizqing emas, qo'rqing uning uchun faqatla bir turmudir deydi. Yunusning qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida o qavmning iymon etmaganligidan xafa bo'lib, shahardan chiqib ketgan edi. Zakhok bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Yunus alayhissalom o'z vaqtida qavmining iymon etmaganligi uchun ulardan xafa bo'lib, ularning ichidan chiqib ketgan edi. U bizni baliqning qarnida o'zini qismaydi deb o'yladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos, Mujohid, Zakhok va boshqalardan yuqorqi o'xshash rivoyat qilindi. Ibn Jarir bu ma'noni eng to'g'ri deb qaradi. U qorong'ulikda, ya'ni baliqning qarnida Parvardigorim, sendan bo'lak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchiliklardan poktursan. Men haqiqatan o'z nafsimga zulm qiluvchilardan bo'ldim deb nido qildi. Ibn Mas'ud bu qorong'ulik bo'lsa, baliqning qo'rsqining ichining, dengizning va kechining qorong'uliklaridir dedi. Ibn Abbos, Amri Maymun, Said ibn Jubayr, Muhammad ibn Ka'b, Zakok, Hasan va Qatadalardan Ibn Mas'udning rivoyat qilgandek rivoyat bayon qilindi. Bu oyatning ma'nosi haqida Salim ibn Abu Jahd mundaq dedi: U qorong'ulik bo'lsa, dengizning qorong'uligining ichidagi baliqning qo'rsqidagi yana bir baliqning qo'rsqining qorong'uligidir. Ibn Mas'ud, Ibn Abbos va boshqalar mundaq dedi: Baliq Yunus alayhissalomni dengizning eng tagiga ilib bordi. U dengizning tagidagi ushoq shig'il toshlarning Alloh taolo tasbih etganligini anglaydi-da, shu yerning o'zida mundaq deydi: Parvardigorim, sendan bo'lak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchilikdan poktursan. Men haqiqatan o'z nafsimga zulm qiluvchilardan bo'ldim. Avfi A'robiy mundaq deydi: Yunus alayhissalom o'zini baliqning qo'rsqida o'ldim deb o'ylaydi. Ondan asta putlarini midirlatib boqadi. Putin midirlagandan keyin o'rnida turibla Alloh taologa sajda qilib turib: Ey Parvardigorim, hech bir kishi kelib boqmaydigan bir yerda sana sajda qildim deydi. Uning duosini ijobat qildik. Uni baliq yutgan chog'dagi g'amdan xalos qildik. Ya'ni biz uni baliqning qo'rsqidan va iliqqa qorong'uliklardan qutuldirdik. Shuningdek, mu'minlarni ig'irchiliklardan xalos topqizamiz. Ya'ni ularga musibat kelganda, ular gunohlariga tavba qilib bizga duo qilsa, bo'libmi Parvardigorim, sendan bo'lak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchiliklardan poktursan. Men haqiqatan o'z nafsimga zulm qiluvchilardan bo'ldim deb duo qilsa, biz ularga kelgan musibatdan qutuldiramiz. Payg'ambarlarning kattasi bo'lgan Muhammad alayhissalom duo qilganda mushu duoni qilishga rag'batlantiriladi. Imom Ahmad Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Osmon radhiyallohu anhu masjidda o'tirgan ekan. Men uning qishida o'tib ketib salom qildim. Osmon menga zan silib qaradi, ammo salomimni qaytarmadi. Shuning bilan men Umar ibn Xattobning qishiga kelib, ey mu'minlarning boshlig'i, islomda yangi bir ish paydo bo'ldimi deb ikki qatim so'radim. Umar, yo'q, nima ish bo'ldi dedi. Men hech ish bo'lmadi, lekin bayon men masjidda Osmonning qishidan o'tib ketib salom qilsam, Osmon menga obdan bir zan silib qaradi, ammo salomimni ilik olmadi dedi.
Ömer ibn Xattob Osman'ı chaqirtib kelib, sening bu qarindishingning salamini qaytarmasligingga nima to'salg'i bo'ldi deb so'radi. Osman, men uning salamini qaytarmagan yerim yo'q dedi. Men shunday qildim dedim. Hatto biz qasam ichdik. Keyin Osman ishni esiga elib, balki shunday bo'lganda men Alloh taoladan gunohimni kechirilishini tilayman va Alloh taolaga tavba qilaman. Sen bayon qishimdan o'tganda men payg'ambar alayhisolamdan olgan bir so'zni o'ylab o'ltirdim. Allohning nomi bilan qasam qilamanki, men u so'zni o'ylab to'liq esimga kelib bo'lguncha ko'zim bir nimani ko'rmas, dilim bir kishini tonimas bo'lib qoldi. Men o so'zni san so'zlab beray. Payg'ambar alayhisalom bir kuni bizga tunji duo haqida so'zlab beryotdi. Hizliq bir arab kelib payg'ambar alayhisalom suhbatiga qarshilik qildi. Keyin payg'ambar alayhisalom qopib uyiga mangdi. Men uning keyindan mangdim. Men payg'ambar alayhisalomga yetishib olguncha uning uyiga kirib ketib qilishidan qo'rqib, putimni yerga qattiq urdim. Payg'ambar alayhisalom menga qarab, "Kimsan? Ha? İshaqning dadasimi? Ya'ni Said ibn Abu Waqqasmi?" dedi. Men "Ha, Allohning payg'ambari" dedim. Payg'ambar alayhisalom "Bo'ldi, to'xtab qolgan" dedi. Men Allohning nomidan qasam qilamanki, sen bizga tunji duo haqida so'zlab berayotgan eding. Sahrolik bu arab kelib, sening so'zlashingga qarshilik qildi dedim. Payg'ambar alayhisalom u duo bo'lsa, Yunus alayhisalom beliqni qo'rsqit qilgan. Parvardigorim, sendan bilak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jami kamchiliklardan poktursan. Men haqiqatan o'z nafsim zulm qiluvchilardan bo'ldim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin degan duodir. Har qanday bir musulmon bu duo bilan biror ish to'g'risida Alloh taolo duo qilsa, Alloh taolo uning duosini ijobat qiladi dedi. Ibn Abu Hatim Saiddan payg'ambar alayhisalom mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Yunus alayhisalom qilgan duo bilan duo qilsa, duosi ijobat bo'ladi. Abu Said mundaq deydi. Payg'ambar alayhisalom bu so'z bilan Alloh taoloning shuningdek mu'minlarni ig'irchiliklardan xalos topqizamiz degan oyatni ko'zda tutgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar do'zaxga kirsizlar. Agar sizlar ibodat qilayotgan butlar ilohlar bo'lgan bo'lsa, do'zaxga kirmagan bo'ladi. Ibodat qilguvchi va ibodat qilinuvchilarning hammasi do'zaxda mangu qoladi. Ular do'zaxda hamisha faryod chekadi. Azobning qattiqligidan ular do'zaxda hech narsani anglamaydi. Biz tarafdan berilgan baxat saodatga tegishli bo'lganlar, ya'ni taat ibodatga tavfiq berilib, to'g'ri yo'lda ibodat qilgan saodatmand bandalar do'zaxdan yiroq qilindi. Ular do'zaxning shabsini anglamaydi. Ko'ngil tortgan noz-ne'matlar ichida mangu qoladi. Cho'ng qo'rqinch, ya'ni qiyomatning dahshati ularni qayg'uga solmaydi. Farishtalar Alloh sizlarga va'da qilgan kun mushu deb ularni jannatning darvozalari oldida qarshi oladi. Sura Anbiya 98, 99, 100, 101, 102, 103 oyat to'g'risida. Mushriklar va ularning cho'qingan narsalarining jahannamning o'tini bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo Makkalik Quraysh mushriklariga hamda shularning dinidagi butparastlarga mundaq dedi: Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilg'i bo'lasizlar. Ibn Abbos bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Ya'ni jahannamning yiqilg'isi bo'lasizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey mu'minlar, o'zinglarni va balchaqanglarni insonlar va toshlar yiqilg'i bo'ladigan, rahim qilmaydigan, qattiq qo'l farishtalar muvakkal bo'lgan do'zaxdan saqlanglar. Tahrim surasi 6-oyatning bir qismi. Yana bir rivoyatda Ibn Abbos mundaq dedi: Ular jahannamning o'tini bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Ikrama va Qatada qatorliqlar mundaq dedi: Ular jahannamning o'tinlari bo'ladi. Zakhok va boshqalar bu vaqtda mundaq dedi: Ular do'zaxda qolinish uchun uning tashlanadigan narsalar bo'ladi. Sizlar do'zaxga kirsizlar. Agar sizlar ibodat qilayotgan butlar ilohlar bo'lgan bo'lsa, do'zaxga kirmagan bo'ladi. Ya'ni sizlar Alloh taoloni qo'yib ibodat qilgan butlar to'g'ri va haqiqiy iloh bo'lgan bo'lsa, hargiz do'zaxga kirmagan bo'ladi. Ibodat qiluvchi va ibodat qilinuvchilarning hammasi do'zaxda mangu qoladi.
Ular do'zaxda hamisha faryod chekadi. Azobning qattiqligidan ular do'zaxda hech narsani anglamaydi. Alloh taolo do'zaxga kirganlarning noli faryod chekadiganligi haqida mundoq dedi: Badbaxtlarga kelsak, ular do'zaxga kirdi. Ular do'zaxda eshik hangragandek tovlab noli faryod chekadi. Hud surasi 106-oyat. Iymon etish orqali baxt saodatga erishganlarning ahvoli. Alloh taolo yuqorida do'zaxga kiradigan kishilarni va ularning Alloh taoloning sherik keltirganligi uchun ularga bo'lgan azobni bayon qilgan edi. Uning orqasidan Alloh taologa va uning payg'ambariga ishonib baxt saodatga erishgan mo'minlarning bayonini keltirdi. Bular bo'lsa Alloh taolo tarafidan berilgan baxt saodatga tegishli bo'lgan va dunyoda yaxshi ishlarni qilgan kishilardir. Alloh taolo dunyoda yaxshi ish qilganlarga oxiratda yaxshi mukofot beradiganligi haqida mundoq dedi: Yaxshi ish qilganlar jannatga va Allohning jamolini ko'rishga noil bo'ladi. Yunus surasi 26-oyatning bir qismi. Yaxshi ish qiluvchi faqat yaxshi mukofotga erishadi. Ya'ni ular dunyoda yaxshi amal ibodatlarni qilganidek, Alloh taolo oxiratda ularni eng asl o'rin bo'lgan jannat bilan mukofotlaydi. Ajrlarini to'liq beradi va do'zax azobidan saqlab qoladi. Do'zaxdan yiroq qilindi. Ular do'zaxning shapsini anglamaydi. Ya'ni ular do'zaxning go'kirib ko'ygan o't yolqinining ovozini anglamaydi. Ko'ngli tortgan noz-ne'matlar ichida mangu qoladi. Ya'ni Alloh taolo jannatga kirganlarni ular yoqtirmaydigan va qo'rqinchli ishlardan saqlaydi. Ularga xohlagan va yaxshi ko'rgan narsalari tayyor qilindi. Hajjaj ibn Muhammad A'var ibn Abbosning bundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taoloning biz tarafdan berilgan baxt saodatga tegishli bo'lganlar, ya'ni taat ibodatga tavfiq berilib to'g'ri yo'lda ibodat qilgan saodatmand bandalar degan oyati uning: Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar do'zaxga kirsizlar degan oyatida so'zlangan iloh sifatida ibodat qilinib, do'zaxga yiqilg'i bo'lgan narsalarning qatoriga Iso alayhissalom, Uzayr alayhissalom va farishtalardek kishilar tarafidan ibodat qilingan ba'zi narsalarning kirmaydiganligini bayon qilib keldi. Bu haqda Ikrama, Hasan va Ibn Jurayjlarmu Ibn Abbosga o'xshash bayon qildi. Muhammad ibn Ishoq mundoq deydi: Rivoyat qilinishicha, payg'ambar alayhissalom bir kuni masjidda Valid ibn Mughira bilan o'ltirdi. Nazir ibn Haris kelib, umi bilan o'ltirdi. Masjidda ham boshqa qurayshliklarmi bor edi. Payg'ambar alayhissalom so'zini boshladi. Nazir ibn Haris uningga e'tiroz bildirdi. Payg'ambar alayhissalom qilgan so'ziga pok keltirish orqali uni jim qilib qo'ydi va ularga bu oyatni o'qib berdi. Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxda yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar do'zaxga kirsizlar. Agar sizlar ibodat qilayotgan butlar ilohlar bo'lgan bo'lsa, do'zaxga kirmagan bo'ladi. Ibodat qilg'uvchi va ibodat qilinuvchilarning hammasi do'zaxda mangu qoladi. Ular do'zaxda hamisha faryod chekadi. Azobning qattiqligidan ular do'zaxda hech narsani anglamaydi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularning so'rinda qolib ketdi. So'ringa Abdullah ibn Zab'ari kelib o'ltirdi. Valid ibn Mughira Abdullah ibn Zab'ariga Allohning nomi bilan qasam qilamanki, bayam Nazir ibn Haris Abdulmuttalibning o'g'liga, ya'ni payg'ambar alayhissalomga hech qanday javob berolmay qoldi. Muhammad biz ibodat qilayotgan butlarning do'zaxning yiqilg'usi bo'lganligini aytdi, dedi va uning bilan munozaralashman. Siz Muhammaddan Allohni qo'yib ibodat qilingan narsalar ibodat qiluvchisi bilan do'zaxning yiqilg'usi bo'lgan bo'lsa, biz farishtalarga, yahudiylar Uzayr alayhissalomga va xristianlar Maryamning o'g'li Iso alayhissalomga ibodat qiladi.
Ularmı dozaqning yiqilg'usi bo'lamdikan deb so'rab beqinglar dedi. Valid va so'rindi kishilar Abdullah ibn Zab'aning bu so'ziga hayron qolishdi va uni payg'ambar alayhisalom bilan munoziralashar deb qarashdi. Abdullah ibn Zab'arining bu so'zidan payg'ambar alayhisalomga so'zlab berildi. Payg'ambar alayhisalom kimki kishilarni Allohni qo'yib o'ziga ibodat qilishni xohlasa, u kishi o'ziga ibodat qilganlar bilan birga do'zaxda bo'ladi. Chunki ular u kishiga ibodat qilganda shaytonga ibodat qiladi deb javob berdi. Alloh taolami bu to'g'riliq tövbenlik oyat nozil qildi. Biz tarafdan berilgan baxt saodatga tegishli bo'lganlar, ya'ni taat ibodatga tavfiq berilib, to'g'ri yo'lda ibodat qilgan saodatman bandalar do'zaxdan yiroq qilindi. Ular do'zaxning sharpasini anglamaydi. Ko'ngil tortgan noz-ne'matlar ichida mangu qoladi. Ya'ni do'zaxdan yiroq qilinadigan bu kishilar Iso va Uzayr alayhissalomlardir. Garchi ozg'unlik yo'ldagi kishilar tardan iloh tutilib Alloh taolani qo'yib ibodat qilgan bo'lsa-mu, o'zlari Alloh taolaning ibodatida bo'lgan Yahudi va xristianlarning diniy rahbarlari va ulamolaridan iborat yaxshi kishilardir. Alloh taolo mushriklarning biz farishtalarga ibodat qilamiz va ularni Alloh taolaning qizlari deb qaraymiz deyishganligini bayon qilib, bu oyatni tushirdi. Ular, ya'ni mushriklar, Allohning farishtalaridan bolasi bor deyishdi. Undaq emas. Alloh taolo bundan pokdir. Farishtalar Allohning hurmatli bandalaridir. Ular Allohga oldi bilan so'z qilishga qiynalmaydi. Ular Allohning amri bo'yicha ish qiladi. Alloh ularning qilganlarini va qilmoqchi bo'lganlarini bilib turadi. Ular Alloh rozi bo'lganlarga shafaat qiladi. Allohning haybasidan titrab turadi. Ulardan kimki men Allohdan boshqa ilohman deydigan, uni do'zax bilan jazolaymiz. Zolimlarni shunday jazolaymiz. Anbiya surasi 26-oyatdan 29-oyatgacha. Mushriklarning Iso alayhissalomning iloh tutilganligini deyishganligi haqida bu oyat tushdi. Qur'onda Maryamning o'g'li, ya'ni Iso alayhissalom misol keltirilsa, nagahan sening qavming xushalligidan suransilishib ketadi. Ular bizning ilohlarimiz yaxshimi yoki Isomi dedi. Ular bu misolni faqat husumat qilish uchun keltirdi. Balki ular jidalxo'r qavmdir. Ya'ni Iso Nasaralar gumon qilgandek iloh yoki ilohning o'g'li emas, faqat payg'ambarlik ne'matimizga erishgan bir bandadir. Uni biz Isroil avlodiga Allohning qudratini ko'rsatgan bir dalil qildik. Agar biz xohlasak, albatta sizlarga zaminda o'rinbosar bo'lgan farishtalarni vujudga keltirdik. Iso albatta qiyomat yaqinlashganligining alomatidir. Uningga qiyomatga shak keltirmanglar. Muhammad ularga aytqinki, menga agishinglar. Bu mening da'vat qilganim to'g'ri yo'ldir. Zuhruf surasi 57-oyatdan 61-oyatgacha. Aslida Iso alayhissalomning o'liklarni tirildirib, kasallarni saqlatishdek mo'jizalar bilan payg'ambar bo'lib kelishi qiyomatdan yaqinlashib qolganligining alomatidir. Shu Alloh taolo mundaq dedi. U ya'ni Iso albatta qiyomat yaqinlashganligining alomatidir. Uningga ya'ni qiyomatga shak keltirmanglar. Muhammad ularga aytqinki, menga agishinglar. Bu mening da'vat qilganim to'g'ri yo'ldir. Sura Zuhruf 61-oyat to'g'risida. Abdullah ibn Zab'arining yuqoridagi so'zi qattiq xatodir. Chunki bu oyat toshlardan yasalgan jonsiz va aqlsiz butlarga ibodat qilgan makkalik mushriklarni ayblash va mat qilish uchun tushgandir. Shu Alloh taolo mundaq dedi: "Ey mushriklar, Alloh haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar do'zaxga kirsizlar.
İsa və Uzeyr aleyhissalamlar bu ikkisidek yaxşı əməl ibadətlərini qılğan, başqalarının özləriga ibadət qilishləriga razı bolmaydigan kişilər qandaqmı bu ayətning məzmununun içiga kirsin? Çoğ qorxunuch, yəni qiyametning dəhşəti ularni qayg'uga salmaydi. Abdurrazzaq Yahya ibn Rabi'adan Ataining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ayetdagi cho'ng qo'rqinishdan o'lim ko'zda tutiladi. Avfi va Abu Sinan ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ayetdagi cho'ng qo'rqinishdan qiyomat qoyim bo'lganda chilindigan sur maqsad qilindi. Ibn Jarir bu qarashni to'g'ri deb qaradi. Yaxshi amal ibodat qilganlar qabrlaridan tirilib chiqqanda farishtalar ularni qarshi oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Farishtalar Alloh sizlarga va'da qilgan kun mushu deb ularni jannatning darvozalari oldida qarshi oladi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz halok qilgan shahar aholisining dunyoga qaytishi mumkin emas. Yajuj-Majuj to'smasi echitilganda ular zaminning har bir to'piliklaridan oldirab chiqib keladi. Rost va'da, ya'ni qiyomatning vaqti yaqinlashdi. O kunda kofirlarning ko'zlari chekchiyib qoladi. Ular voy isit, buningdan biz g'aflat qilibdik, balki biz o'zimizga zulm qilibdik deyishadi. Sur Anbiya 95, 96, 97 oyat to'g'risida. Halok qilingan shahar aholisining dunyoga hargiz qaytarilmaydiganligi to'g'risida. Biz halok qilgan shahar aholisining dunyoga qaytishi mumkin emas. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos mundaq dedi: Halok qilingan kishilarning qiyomat bo'lishidan burun dunyoga qaytmaydiganligi butilib ketdi. Bu oyatning ma'nosini Abu Ja'far Baqir, Qatoda va boshqalarmi Ibn Abbosga o'xshash bayon qildi. Yajuj-Majuj to'g'risida. Yajuj-Majujning to'smasi echitilganda biz yuqorida Yajuj va Majujlarning Adam alayhissalomning naslidan, balki Nuh alayhissalomning o'g'illarining ichidagi turklarning otasi bo'lgan Yafasning naslidan ekanligini va ularning Iskandar Zulqarnayn salgan sefilning orqasida qilib qolganligini bayon qilgan edik. İskender'nin şu sepilini silip bulup, bu Allah Taala'nın bendileri kılgan nimetidir degan sözünü Allah Taala'nın bu yani tosminin barpa kılınışı Perverdigarımның nimetidir. Perverdigarımның vədisi işq açqanda o onu tüp-tüz qılıbıdı. Perverdigarımның vədisi haqdır. O günde yani kıyamet günüde kıstançılıktan kişilerini bir-biriga girerleştirib etimiz. Sur çilindi. Ularni hesab uchun yig'imiz degan oyatida hikoya qilinganligini bayon qilib o'tgan edik. Alloh taolo bu yerda Yajuj va Majujlarning vaqti soati kelganda sepilning ichidan qandoq chiqadiganligini bayon qilib mundaq dedi: Yajuj-Majuj to'smasi echitilganda ular zaminning har bir to'piliklaridan oldirab chiqib keladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos, Ikrama, Abu Salim, Saveri va boshqalar mundaq dedi: Yajuj-Majuj zaminda buzg'unchilik elib berish uchun hamma to'piliklardan oldirishib keladi. Bu ularning sepildan chiqqan vaqtidagi sifatlaridir. Alloh taolo mundaq deydi: Sana hammadan xabardor zotdek, ya'ni Allohdek aytib berilmaydi. Fatir surasi 14-oyatning bir qismi. Bu o'zidan boshqa ibodatga loyiq biri yo'q. Osmon zimindagi yo'shirin ishlarni biluvchi zot Alloh taolaning burun bo'lgan va bo'ldigan ishlardan xabar berishidir. Ibn Jarir Ubaydullah ibn Abu Yazidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ibn Abbos kichik bolalarning bir-birining ustidan ortilib o'ynayotganligini ko'rib, Yajuj-Majuj mush shaklda chiqadi dedi. Yajuj-Majujning chiqishi tövendagi hadislarda bayon qilinib keldi. İmam Ahmad Abu Said Xudrining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Alloh taolo ular zaminning har bir to'piliklaridan oldirib chiqib keldi degandek, Yajuj-Majuj sepil ichilganda sepildan chiqib kishilarni qorishib oladi. Musulmonlar mollarini ilib shahar va sepillarining ichlariga kirib oladi. Yajuj-Majuj zaminning suvlarini ichadi.
Hatta ulardan ba'zisi bir o'standan o'tganda uning suyini ichib quritib o'tadi. Ondan ularning keynidan kelgan yana bir to'pi bu yerdan o'tganda bir chog'larda bu o'standa suv bor edi deyishadi. Yer yuzida shahar yoki sepilning ichiga kirolgan kishilardan boshqa birisi qolmaganda Yajuj Majujlar yer yuzidagi kishilarning hammasidan xalos bo'ldik. Endi osmondagilar qoldi deydi. Shuning bilan ularning ichidan biri naysini osmonga qaratib otadi. Ularning sinalishi uchun nayza osmondan qonga bo'yalgan holatda qaytib tushadi. Ular shundoq turgan bir mezgilda Alloh taolo ularning bo'yniga cheketkining gadiniga tushadigan qurtdek qurtni avatadi-da, shuning bilan ular hech bir shabsizlar o'ladi. Ondan musulmonlar ichimizdan bir kishi o'zini biz uchun fido qilib, bu dushmanlarning nima qilayotganligiga bir qarab boqsin deyishdi. Ularning ichidan biri o'zini o'limga atobla shahardan yoki sepildan sirtqa chiqadi-da, ularning hammasining o'lganligini ko'rdi. Musulmonlar bir-birini ey musulmonlar guruhi xush bishorat bo'lsin. Qudratli Alloh taolo haqiqatan sizlarni dushmanlaringlardan saqlab qolibdi deb chaqirdi. Ondan ular shahar va sepillardan chiqdi va chorva mollarini yayloqlarda boqadi. Ularning ishlari faqat mollaridan xabar olishli bo'ladi. Shuning bilan ularning mollari o'chibga erishganligida nihoyat semirib ketdi. İmam Ahmad Nuvas ibn Sam'anning bundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir atigini Dajjalning gapini qilib, uni bir haqoratlab va bir gavdlantirib, subtini bayon qilib berdi. Biz Dajjalni xo'rmizorlikdimikin deb gumon qildik va u yerga bordik. Payg'ambar alayhissalom bizning u yerga borganligimizni bilib qilib, nima qilyapsizlar deb so'radi. Biz ey Alloh taoloning payg'ambari, biz bir atigini sen bizga Dajjalning gapini qilib, uni bir haqoratlab, bir gavdlantirib, uning subtini bayon qilib bergan eding. Biz uni xo'rmizorlikdimikin deb gumon qildik deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom, men sizlarga Dajjalning fitnasidan boshqa fitnaning yetib kelishidan bak qo'rqaman. Agar Dajjal chiqqanda men sizlarning oranglarda bo'lsam, uningga o'zim tetiyman. Agar bo'lmasam, hamma kishi o'zini o'z qo'g'disin. Alloh taolo meni o'rnimda hamma musulmonlarni Dajjalning fitnasidan saqlaydi. Dajjal quyuq budur chashliq, ko'zi teshiq poltiyib chiqib qolgan bir yigitdir. U Sham bilan Iroqning oraliqidagi bir yo'ldan chiqdi va o'ng so'l taraf bo'lib hamma yerlarda fasodchilik teriydi. Ey Allohning bandalari, iymoninglarda mahkam turinglar dedi. Biz ey Allohning payg'ambari, u zaminda qancha kun turdi dedik. Payg'ambar alayhissalom 40 kun turdi. U 40 kunning bir kuni bir yildek, bir kuni bir oydek, bir kuni bir haftadek, qolgan kunlari sizlarning mushkullaringlardek bo'ladi dedi. Biz ey Allohning payg'ambari, iliq bir yildek bo'lgan uzun kunda bir kunlikning namozini o'qisak bo'lamdi deb so'rdik. Payg'ambar alayhissalom yo'q, sizlar u kunni o'lchab, bir kunga to'g'rilab, bir kunlik namozlarni o'qinglar dedi. Biz ey Allohning payg'ambari, uning surati qandoq bo'ladi deb so'radik. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi. Uning surati shamol ittargan kalkundek bo'ladi. U bir kishilarning qishig'iga keladi-ki, ularni o'ziga ishonishga chaqiradi. Ular uning ishonib bo'ysunadi. Ondan u osmondan yomg'ir yog'dirishga buyuradi. Osmondan yomg'ir yog'adi. Zaminni buyuradi, zamindan o'simliklar unadi. U kishilarning o'tlig'iga kelgan chorvalar kechda semiz, yellar sutga to'lgan, to'qliqdan yiqinlari chiqib ketgan holda qaytib ketadi. Ondan u boshqa bir kishilarning qishig'iga keladi. Ularni o'ziga ishonishga chaqirdi-ki, ular uni ishonmay so'zini rad qiladi. U ularning qishidan qaytib ketadi. Uningga ularning mollari ham ergishib ketadi. Ya'ni ularga qahatchilik keladi. Shuning bilan ularning qo'llarida hech qanday mol-mulk qolmaydi. U bir xaroblikdan o'tib uningga ichinglardagi boyliqlarni chiqargan deydi. Uning ichidagi boyliqlar asallar o'dan chiqqandek orqa chiqishga boshlaydi. Ondan u toza yoshli Qur'onga yetgan bir kishini chaqirib akilib, uni qilich bilan urib ikki parcha qilib, u kishini qayta chaqirib, u tirilib xushol kulgan qiyofatda uni oldiga keladi. Shu paytning o'zida Alloh taolo Hazrati Maryamning o'g'li Isa alayhissalomni avatidi.
İsa alayhissalom Damashqning sharq tarafidagi oq munorga ikki bo'yalgan kiyim kiygan, ikki qo'lini ikki farishtaning qanotlari qo'ygan holda tushdi. Ondan Isa alayhissalom Dajjalni tepib, uni Falastinga yaqin bir shaharning sharq tarafiga ishqning qishida tep o'ltirdi. Shu chog'da to'satdan Alloh taolo Isa alayhissalomga haqiqatan men hech bir kishi so'qishga kuchi yetmaydigan bir turkum bandalarimni chiqardim. Men Dajjalning fitnasidan saqlab qolgan bandalarimni sen Turkiyaga ilib chiqib ket deb vahiy qiladi. Alloh taolo Yajuj Majujni avatidi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ular zaminning har bir to'biliklaridan aldirab chiqib keladi. Ularning oldiga kelganlarida tabarasa kurining yenida o'tib, uni hamma suyini ichib bo'ladi. Ularning oxirqilari o'tganda bu ko'lda bir chog'lar suv bor edi deyishdi. Alloh taolo payg'ambar Isa alayhissalom va uning hamrohlari Turkiyada qo'rshovda qoladi. Hatto ularning birisi uchun bir kalaning beshi sizlarning bugungi kunlardagi 100 tillardan a'lo bo'lib qoladi. İsa alayhissalom va ularning hamrohlari Alloh taologa duo qiladi. Alloh taolo Yajuj Majujlarning gardiniga qurtlarni avatish bilan ularning bir kishi o'lgandek tangni o'ladi. Ondan İsa alayhissalom va uning hamrohlari Turkiyadan zaminga tushdi. Ular zaminda birimi o'lmay qolmay Yajuj Majujning jasadlarining sesiq puroqlari bilan to'shib ketganligini ko'rdi. İsa alayhissalom va uning hamrohlari Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo to'galarning bo'yniga o'xshash qushlarni avatidi. O qushlar ularning jasadlarini ko'tarib Alloh xohlagan yerga olib tashlaydi. Ibn Jabir Ata ibn Yazidin Kabening qushlar ularning jasadlarini ilib berib sharqqa tashlaydi deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo 40 kun yomg'ir yog'dirdi. Yomg'ir biror uy va yoki biror chidirni qo'ymay hammasini tozalab zaminni yuvib aynakdek qilib qo'ydi. Shundan keyin zaminga mevalaringlarni o'stirib, burunqi barkatlaringlarni qaytar deyildi. Shu kunlarda kishilar anorni yeb, uning sho'piklari bilan foydalandi. Sutlarga barkat berilib, bir tugunning suti nurg'un kishilarga, bir kalon suti bir qabil kishilarga, bir qo'yning suti bir jamiyat kishilarga yetadi. Ular shundoq yashayotgan chog'da Alloh taolo tuyuqsizla mayin bir shamolni avatdi. Shamol ularning qo'ltiqlarining ostidan o'tib, mo'min va musulmonlarning birini qo'ymay hammasining jinini oldi. Ulardan keyin yer yuzida eshaklardek oshkora jinsiy munosabat o'tkazadigan eng eski odamlar qoldi. Shuning bilan ularga qiyomat bo'ladi dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Abu Dawud, Tirmiziy va Nasa'iy ibn Majah qatorliqlar rivoyat qildi. Imom Ahmad ibn Harmalaning hammachisining bundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir qitim tayanch qavolganlikdan barmoqni tengib qo'ygan holda so'z qilib bundoq dedi: sizlar o'zimizning dushmanlari yo'q deysizlar. Sizlar dushmanlaringlar bilan urush qilib turgan vaqtinglarda yuzlari tub-tuz qilingan, qalqonday kangri, ko'zlari kichik, chechining rangi sog'och bo'lgan Yajuj Majujlar hamma to'piliklaridan aldirab tushib keladi. Hadisda Hazrati Maryamning o'g'li Isa alayhissalomning haj qilganligi bayon qilindi. Bu vaqtda Imom Ahmad Abu Saiddan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qildi. Yajuj Majujlar chiqib bo'lgandan keyin bu oyda yana haramda haj va umra qilindi. Rost va'da, ya'ni qiyomatning vaqti yaqinlashdi. Ya'ni mushu qo'rqinchli ahvollar va yerlarning tavranishlari bo'lsa, qiyomat bo'lishning yaqinlashganligidir. Mush ishlar bo'lganda kofirlar bu qattiq bir kun bo'ldi deyishdi. O kunda kofirlarning ko'zlari chekchiyib qoladi. Ular voy Isa, buningdan biz g'aflat qilib to'q, balki biz o'zimizga zulm qilib to'q deyishdi. Ya'ni ular foyda bermaydigan bir vaqtda o'z umrining ozg'unlik ishida o'tganligini tunib yetishdi. Bismillahirrohmanirrohim.
u kunda osmonni putukcha narsa yozilgan qog'ozni yo'g'igandek yo'g'aymiz. Mahluqotlarni dastlabda qanday yaratgan bo'lsak, shu holatda asliga qaytaramiz. Bu biz ustimizga olgan va'dadir. Uni cho'qim ishga oshiramiz. Sura Anbiya 104-oyat to'g'risida. Qiyomat kuni osmonning yo'g'ildiganligi to'g'risida. Alloh taolo qiyomat kuni osmonning yo'g'aydiganligidan xabar berib mundaq dedi. U kunda osmonni putukcha narsa yozilgan qog'oz yo'g'igandek yo'g'aymiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Ular Allohni haqiqiy ravishda tanimadi. Qiyomat kuni zamin butunlay Allohning changildi bo'ladi. Osmonlar Allohning o'ng qo'lida qatlanib turadi. Alloh ular, ya'ni mushriklarning shirik keltirgan narsalaridan pokdir va ustundir. Zumar surasi 67-oyat. Bu vaqtda Imom Buxoriy Ibn Umardan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni Alloh taolo haqiqatan zaminlarni changilga oladi. Osmonlar uning o'ng qo'lida bo'ladi. Mahluqotlarni dastlabda qanday yaratgan bo'lsak, shu holatda asliga qaytaramiz. Bu biz ustimizga olgan va'dadir. Uni cho'qim ishga oshiramiz. Ya'ni bu Alloh taolo mahluqotlarni dastlabda qanday yaratgan bo'lsa, shu holatda qayta yaratadigan bu kunda, ya'ni qiyomat kunida sheksiz yuz beradi. Chunki bu Alloh taolo qilishga va'da qilgan ishlarning qatoridandir. Alloh taolaning va'dasi o'zgaribmi qolmaydi. Vaqtidan kechikibmi qolmaydi. Alloh taolo shunday qilishga qodirdir. Shunga Alloh taolo mundaq dedi. Uni cho'qim ishga oshiramiz. İmam Ahmad ibn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bizga vaz-nasihat qilib mundaq dedi. Alloh taolo mahluqotlarni dastlabda qanday yaratgan bo'lsa, shu holatda asliga qaytaramiz. Bu biz ustimizga olgan va'dadir. Uni cho'qim ishga oshiramiz degandek, sizlar haqiqatan Alloh taolo tarafiga yalon oyoq, kiyimsiz va xatni qilinmagan holatda yig'ilsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Lavhul Mahfuzda azalda yozgandan keyin Davudga nazil qilingan Zaburda zaminga, ya'ni jannat zaminiga haqiqatan mening yaxshi bandalarim varislik qiladi deb yozdik. Bu Qur'onda Allohga ibodat qiluvchi qavm uchun xabarlar va nasihatlardan albatta yetarlik bor. Ey Muhammad, seni biz butun ahli jahon uchun faqat rahmat qilib avatdik. Sura Anbiya 105, 106, 107-oyat to'g'risida. Zaminga yaxshi bandalarning varislik qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda yaxshi bandalariga dunyo oxiratning baxt saodatini berdiganligini va ularning dunyo oxirat zaminiga varislik qildiganligini putuvatganligidan xabar berdi. Alloh taolo Musa alayhissalomning qavmiga degan so'zini hikoya qilib mundaq dedi. Musa o'z qavmiga Allohdan madad tilanglar, sabr qilinglar. Yer yuzi haqiqatan Allohning mulkidir. Allah onunğa bəndilləridən özü xalığan kişilərini varis qılıdı. Yaxşı aqibət taqvadorlarga mənsub dedi. A'raf surəsi 128-oyat. Şək şübhəsiz ki, biz peyğəmbərimizə, müminlərə hayatı dünyada və pəriştə peyğəmbər və müminlərdən bəndillərinin əməllərinə guvah bolduğan, guvahçılar hazır bolduğan gündə əlbəttə yardım verimiz. Mümin surəsi 51-oyat. Allah işcanlardaki iman etqan və yaxşı əməllərini qılğan kişilərə onlardan burun ötkənlərini, zimində hökmran qılğandək, onlarını çoxum hökmran qilishni, ular üçün tanlağan dinni çoxum müstəhkəm qılıb berishni və onlarının qorxuncusini amallıqqa aylandırıb berishni vədə qıldı. Nur surəsi 55-oyatın bir qismi. Allah Taala bu işnin özü tərəfindən düşürülgən kitablarda və Lavhul Mahfuzda yazılıb ketganligidən və bunun şundaq bolduğanlığından xəbər verib mundaq dedi. Biz Lavhul Mahfuzda əzəldə yazğandan keyin Davudqa nazil qılınğan Zaburda zaminğa, yəni cənnət zaminğa haqiqətən mening yaxşı bəndələrim varislik qıldı deb yazdık. A'mash mundaq dedi. Mən Said ibn Jubayrdan bu ayətnin mənasını düşündürüb qoyuşni sordum. Cübeyr ayetinin mənisini düşendirib, ayetdeki Zaburdan Tevrat, İncil və Qur'an közdə tutuldu dedi. Mücahid bu haqda mundaq dedi. Ayetdeki Zaburdan Allah Taala tərəfindən düşkən barlıq kitablar közdə tutuldu. Bu Qur'anda Allah'a ibadet qılğıcı qavm üçün xəbərlər və nəsihətlərdən əlbəttə yetərlik var. Yəni Allah Taala'nın bəndisi və peyğəmbəri bolğan
Muhammed aleyhisselam düşürülgen bu Kur'an'da Allah Teala özü yaxşı görüp ve razı bolup yolga koyup bergen şeriatning ko'rsatmasi boyunca Allah Teala'ga ibadet kılgan. Şeytan ve öz xahişleriga boysunishdan Allah Teala'ga boysunishni a'lo ko'rgan kishilar uchun xabarlar, ve nasihatlar ve foydali narsalardan albatta yetarlik bor. Muhammed aleyhisselamning butkul olamga rahmat qilinib avatilganligi to'g'risida. Ey Muhammed, seni biz bütün ehli cihan üçün faqat rahmet kılıp evettik. Yani Allah Teala bu ayette Peygamberimiz Muhammed aleyhisselamni bütün cihan ehlige rahmet kılıp evetkenlikinden haber berdi. Şuna kimki bu rahmetni qabul qilsa ve bu nimetke şükür qilsa, dünya ahirette baxt saadetke erişidi. Kimki bu rahmetni qabul qilmasa ve bu nimetke şükür qilmasa, dünya ahirette ziyan tartıdı. Allah Teala bu vaqtda mundaq dedi. Allah'ın bergen nimetiga kufrlik qilgan ve öz qavmini azdırış bilen halaket mevqasiga düşürüp qo'yganlarni ko'rmadingmi? Halaket mevqasi cehennemdir ki ular cehennemga kirdi. O nima degan yomon joy? İbrahim surasi 28-29 oyatlar. Qur'onni sifatlab mundaq dedi. O iman keltirganlarga hidayetdir ve dillardagi shak shubhaga shifodir. İman etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan ig'irdir. Yani Qur'onning davatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari ig'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rlikdir. Yani ular hidayet nurini ko'rmaydi. Yani shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Yani ular haqni qabul qilmaslikda imonga yiroqdan chaqirilgan musofirning yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Fussilat surasi 44 oyatning bir qismi. İmam Müslim Ebu Hureyre'nin bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Peygamber aleyhisselamga ey Allah'ın peygamberi müşriklarga lanet tilib beddua qilmamsa deyilganda Peygamber aleyhisselam ben lanet tilib beddua qildigan qilinib avatilmidim, balki rahmat qilinib avatildim dedi. İmam Ahmed Emir ibn Ebu Qurrakning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Huzeyfe şehirlerde Peygamber aleyhisselam'ın sözlerini kişilerge esiltip turatdı. Bir günü Huzeyfe Salman'ın qışığa kelip Salman Huzeyfe'ge ey Huzeyfe Peygamber aleyhisselam bazı açıqı kelip qalgan bolsumu söz qılatdı. Men bir qatim Peygamber aleyhisselam'ın tabliğ qilib mundaq deganligini anlagan. Men ümmetimden qaysi bir kişini açıqımda tillab salsam yoki lanet etip salsam menmi insan, mening sizlardan açıqım keladi. Allah Teala bolsa meni barliq jahon ahliga rahmat qilib avatgan. Şuna ey inson, ey Allah, o tilni yoki o la'natni qiyomat kuni o'sha kishiga bo'ldigan bir rahmat qilib bergan. Uningga ya'ni Peygamber aleyhisselamga barliq jahon ahliga rahmat qilib avatilishiga ishonmagan kafirlarga onun qandaq faydası var deb savol qo'yilsa, buningga Allah Teala'nın ey Muhammed, seni biz bütün ahli jahon uchun faqat rahmat qilibla avatdiq degan oyatning ma'nosi haqida İbn Jarir rivoyat qilgan. İbn Abbasning kimki Allah Teala'ga ve kıyamet günü işinse, dünya ahirette onunla rahmet izlip ketken buludu. Kimki Allah Teala'ga ve peygamberge işinmeyik kafir bulsa, Peygamber aleyhisselamның barlıq jahan ahlige rahmet kılınıp avatilgenlikinin sebebi bilen o kafir, ilgirki kafir ümmetlerge kelgen yer yutuş ve halak kılınıp ketiştek işlerden saklanıp kalıdı degen sözü cevap buludu. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, müşriklarga maňa vahiy qilindi ki, sizlarning ilahinglar bir ilahdır, sizlar boysunamsizlar degin. Agar ular islomdan yuz o'rsa, aytqin ki, men sizlarga haqiqatni hech kishini ayirmasdan o'xshash uqtirdim. Sizlarga va'da qilingan azob yaqinmi, yiroqmi uqmayman. Alloh haqiqatan oshkora so'znimi, sizlarning yoshirganlaringlarni bilib turdi. Bilmemsenki, o yani sizlerge berildiğin cezanın keçikişi sizler üçün sınaq ve vaqtlık paydalanish bo'lishi mumkin. Peygamber aytdi: Perverdigarim, mening bilen Mekke kuffarlarining orasida adillik bilen hukm chiqargan. Bizning Perverdigarimiz merhametlik Allah'dır. Sizlerning bo'xton so'zlaringlarga qarshi Allah'tan yordam tilayman. Allah'tan yordam tilayman. Sura Enbiya 108, 109, 110, 111 112. ayet to'g'risida.
Vahiyning g'oyasining Allohga ibodat qilishga chaqirish ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni mushriklarga mundoq deyishga buyurdi: Ey Muhammad, mushriklarga menga vahiy qilindiki, sizlarning ilahinglar bir ilohdir, sizlar bo'ysunamsizlar degin. Ya'ni sizlar uningga ergashamsizlar va uningga bo'ysunamsizlar degin. Agar ular islomdan yuz o'girsa, aytqinki, men sizlarga haqiqatni hech kishini ayirmasdan o'xshash uqtirdim. Ya'ni xuddi sizlar menga jang e'lon qilgandek va mendan ado juda bo'lgandek, menmi sizlarga jang e'lon qilmoqchi va sizlardan ado juda bo'lganligimni uqtirdim degin. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Agar ular seni yolg'onchi qilishda ching tursa, mening amalim o'zim uchundir. Sizlarning amalinglarmi o'zinglar uchundir. Mening amalimda sizlar ado juda bo'lsizlar. Mening amalimdan sizlar ado judasizlar. Sizlarning qilmishinglardan menmi ado judaman. Ya'ni birovning qilgan gunohiga javobgar emas degin. Yunus surasi 41-oyat. Agar sen muahida tuzilgan qavmdan xiyonat alomatlarini sezsang, muahidasini ularga ochiq yo'riqlik bilan tashlab bergin. Ya'ni sen bilan muahida tuzishgan qavmdan xiyonat shabsi ko'rilsa, ularga tuyuqsiz hujum qilmasdan muahidaning amaldan qolganligini oldi bilan ularga uqtirib qo'ygin. Alloh haqiqatan xoinlarni do'st tutmaydi. Anfal surasi 58-oyat. Ya'ni tuzilgan sulhining amaldan qoldirilganligidan seningmi va ularningmi o'xshash xabar bo'lib qolsin. Agar ular islomdan yuz o'girsa, aytqinki, men sizlarga haqiqatni hech kishini ayirmasdan o'xshash uqtirdim. Ya'ni men sizlarning mendan ado juda bo'lganliklaringizni bilgachga, meningmi sizlardan ado juda bo'lganligimni uqtirdim. Qiyomatning qachon bo'lganligini faqat Alloh taoloning bildiganligi to'g'risida. Sizlarga va'da qilingan azob yaqinmi, yiroqmi uqmayman. Ya'ni qiyomat kuni bo'ldigan u azob cho'qim yuz beradi. Ammo uning vaqti yaqinmi yoki yiroqmi bilmayman. Alloh haqiqatan oshkora so'znimi, sizlarning yo'shirganlaringlarni bilib turadi. Ya'ni Alloh taolo haqiqatan hamma yo'shirin ishlarni, bandalarning oshkora va yo'shirin qilgan ishlarini, ko'rinishda nima ish qilayotganligini va astarda nima ish qilayotganligini obdan biladi. Qilgan ish mayli oz yoki ko'p bo'lsin, yaxshi bo'lsa mukofotini, yomon bo'lsa jazosini beradi. Bilmamsanki, u ya'ni sizlarga beriladigan jazoning kechikishi sizlar uchun sinoq va vaqtlik foydalanish bo'lishi mumkin. Payg'ambar aytdi: Parvardigorim mening bilan Makka kuffarlarining orasida odillik bilan hukm chiqargin. Ya'ni mening bilan meni yolg'onchi deguvchi qavmning orasini odillik bilan ayirgin. Qatada bu vaqtda mundoq dedi: Barliq payg'ambarlar Parvardigorimiz bilan biz bilan qavmimizning orasida haq hukm chiqargan. Sen hukm chiqaruvchilarning eng yaxshisidirsan deydi. A'rof surasi 89-oyatning bir qismi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni shundoq deyishga buyurdi. Malik Zayd ibn Aslamning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom jang maydoniga kelganda, Parvardigorim mening bilan Makka kuffarlarining orasida odillik bilan hukm chiqargan deydi. Bizning Parvardigorimiz marhamatlik Allohdir. Sizlarning bo'xton so'zlaringlarga qarshi Allohdan yordam tilayman. Ya'ni sizlarning xilma-xil bo'xton va yolg'on so'zlaringlarga qarshi Alloh taoladan yordam tilayman. Alloh taolo menga yordam berguchidir. Shuning bilan Anbiya surasining tafsiri tugdi. Karamlik Alloh taolaning bizni qiyomat kunining ig'irchiliklaridan saqlashini umid qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sura Haj Madinada nozil bo'lgan 78 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey insonlar, Parvardigoringlardan, ya'ni azobidan qo'rqinglar. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. U kunda har bir sut emayotgan ayol qattiq qo'rqinishdan tangriqab qolishi bilan emayotgan bovuqini unutadi. Har bir homildor ayolning bo'yidan ajrab ketadi. İnsanlarni mas ko'rsan, holbuki ular haqiqatan mas emas. Demak, qiyomatning dahshati ularni as hushidan ketkizib etgan, lekin Allohning azobi qattiqdir. Sura Haj 1-2 oyat to'g'risida. Qiyomat vaqtida bo'ladigan qo'rqinchli ahvollar to'g'risida. Alloh taolo bandalarini o'zidan qo'rqishga buyurdi va ularga yaqinda keladigan qiyomatning qo'rqinchli ahvollaridan xabar berdi.
Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Zamin qattiq təvirtilgəndə, zamin qoyundakı yüklərini, yəni mədənlər, otlar, ölüklərni çıxarğanda, insan, yəni kafir onunğa, yəni zaminğa nim boldu degəndə, bu gündə zamin özünün xəbərlərini, yəni onun üstüdə işlənən yaxşı yaman işlərini ma'lum qılıdı." Zəlzələ surəsi 1-ci ayətdən 4-cü ayətgacha. Zamin və tağlar o'rinlaridan ko'tarilib, bir-biriga urilib ketgan chaqda, bu kunda cho'ng ish, ya'ni qiyomat yuz berdi. Haqqa surasi 14-15 oyatlar. Zamin qattiq ta'virtilgan, tog'lar parchalanib to'zandek to'zib ketgan chaqda qiyomat ba'zilarini do'zaxga kirgizish bilan darajasini tushirdi, ba'zilarini jannatga kirgizish bilan darajasini ko'tardi. Voqea surasi 3-oyatdan 6-oyatgacha. Ba'zilar zaminning bu ta'virtilishi dunyoning umri oxirlashib, qiyomat bo'lishi boshlangan vaqtida bo'ladi dedi. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida Al-Qamaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomatning bu zilzilasi ta'virlanishi qiyomat bo'lishdan burun bo'ladi. Ba'zilar bu qo'rqinchli ahvollar qiyomat qoyim bo'lgandan keyin qabrlaridan tirildirilib to'planadigan maydon, ya'ni mashargohga yig'ilgandan keyin bo'ladi dedi. Ibn Jarir bu qarashni to'g'ri deb qaradi va tuvandagi hadislarni uningga pokit qilib keltirdi. Imom Ahmad Imron ibn Husaynning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir safarda sahobalar paranglashib ketayotdi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey insonlar, Parvardigoringlardan, ya'ni Parvardigoringlarning azobidan qo'rqinglar. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. U kunda har bir sut emayotgan ayol qattiq qo'rqinishdan tangirqab qilish bilan emayotgan boqini unutadi. Har bir homilda ayolning bo'yidan ajrab ketadi. İnsanlarni mas ko'rsan, holbuki ular haqiqatan mas emas. Demak, qiyomatning dahshati ularni as hushidan ketkizib etgan, lekin Allohning azobi qattiqdir" degan oyatlarni yuqori ovozda o'qidi. Sahobalar buni anglab mangishni tizlatdi va payg'ambar alayhissalomning bir narsa aytganligini faraz qilib uning atrofiga to'plandi. Payg'ambar alayhissalom ularga: "Shu kunning qaysi kun ekanligini bilamsizlar? U Adam alayhissalom chaqirilgan qiyomat kundir. Ulug' Alloh taolo Adam alayhissalomni chaqirtib: 'Ey Adam, do'zaxga avatilmoqchi bo'lganlarni ayrig'in' deydi. Adam alayhissalom: 'Ey Parvardigorim, qanchalik odam do'zaxga ayrildi' deydi. Alloh taolo har 1000 kishidan 999 do'zaxda, biri jannatda bo'ladi deydi" dedi. Buni anglab sahobalar jim bo'lishib ketdi. Hatto ularning og'zi gapga bormadi. Payg'ambar alayhissalom buni ko'rib: "Xush bishorat elanglar va amal ibodat qilinglar. Jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlar haqiqatanmi Yajuj Majuj Adam alayhissalom bilan shaytonning bolalarining, iblisning bolalaridan maqsad jinlar bo'lishi mumkin. Chunki jinlarmi bizga o'xshash iymon etishga buyurilgandir. Ularning ichidami iymon etib yaxshi amal ibodat qilganlar va iymon etmay yomon ishlarni qilganlarim bor. Yomon ishlarni qilganligi sababidan halok qilinib ketganlardan iborat cho'ng ikki guruh bilan birga bo'lasizlar. Bu ikki guruh qitilganda kishilarning soni bek ko'paydi" dedi. Ya'ni bu ikki guruhning soni bek ko'p bo'lg'achqa har 1000 kishidan 999 do'zax kirdiganlar egallaydi. Sizlar jannatga kirdigan 1% ni egallaysizlar deganlik bo'lsa ehtimolga yaqin dedi. Sahobalar bir oz asislar keldi. Payg'ambar alayhissalom yana: "Yaxshi amal ibodat qilinglar va xush bishorat elinglar. Jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlar boshqa ummatlarga qaraganda to'gining beqindagi yoki uloqning putidagi tangicha qaraga o'xshaysizlar" dedi. Bu hadisni Tirmiziy va Nasaiy rivoyat qilgan. Bu hadisning yana bir bayonida mundaq deb keldi. Imom Tirmiziy Imron ibn Husaynning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom safarda ketayotganda Alloh taolaning: "Ey insonlar, Parvardigoringlardan, ya'ni azobidan qo'rqinglar. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. U kunda har bir sut emayotgan ayol qattiq qo'rqinishdan tangirqab qilishi bilan emayotgan boqini unutadi. Har bir homildor ayolning bo'yidan ajrab ketadi. İnsanlarni mast ko'rsan, holbuki ular haqiqatan mast emas.
Demek kıyametning dahşati ularni as hushidan ketkizib etgan. Lekin Allohning azobi qattiqdir degan oyati tushdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalardan shu kuni qaysi kun ekanligini bilamsizlar deb so'radi. Sahobalar Alloh va Allohning payg'ambari biladi deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom o shundoq bir kunki Alloh taolo o kunda Odam alayhissalomga "Ey Odam, do'zaxga avatilmoqchi bo'lganlarni ayirgan" deydi. Odam alayhissalom "Ey Parvardigorim, qanchalik odam do'zaxga ayrildi" deydi. Alloh taolo har 1000 kishidan 999 do'zaxda, biri jannatda bo'ladi deydi. Bunu anlab sahabeler yığılışıp ketdi. Peygamber aleyhisselam bunu görüp Allah Teala'ya yaqinlashinglar ve to'g'ri yo'lda bo'linglar. Bir peygamber bulup kelishdan burun uning odamlarining ishidan ozg'unlikda yashagan nurg'unlagan kishilar o'tgan. Do'zaxga kiradigan har 1000 kishidan 999 kishi shulardan ilindi. Agar bularmi yetishmasa, kimi munofiqlardan ilindi. Sizlar bilan boshqa ummatlarning misoli ularning putidagi yoki to'gining beqindagi tengichilik qarg'a o'xshash dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom so'zini davomlashtirib, haqiqatan men sizlarning jannatga kirishga loyiq bo'lganlaringlarning 4dan biri bo'lishinglarni umid qilaman dedi. Buni anglab sahobalar Allohu akbar deb takbir aytishib ketdi. Ondan payg'ambar alayhisalom haqiqatan men sizlarning jannatga kirishga loyiq bo'lganlarning ichidan 3dan biri bo'lishinglarni umid qilaman dedi. Shuning bilan sahobalar Allohu akbar deb takbir aytishib ketdi. Ondan payg'ambar alayhisalom haqiqatan men sizlarning jannatga kirishga loyiq bo'lganlarning yerim bo'lishinglarni umid qilaman dedi. Sahobalar yana Allohu akbar deb takbir aytishib ketdi. İmran ibn Husayn men payg'ambar alayhisalomning haqiqatan men sizlarning jannatga kirishga loyiq bo'lganlarning 3chining 2si bo'lishinglarni umid qilaman degan yoki demaganligini bilmayman dedi. İmam Buxoriy bu yerda Abu Saidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom qiyomat kuni Alloh taolo "Ey Odam" deydi. Odam alayhissalom "Xo'sh Parvardigorim" deydi. Ondan Odam alayhissalom ullik ovoz bilan chaqirilib, Alloh taolo seni bolalaringdan bir bo'lakini do'zaxga ayrishga buyurdi deyildi. Odam alayhissalom "Ey Parvardigorim, qanchalik odam do'zaxga ayriladi" deydi. Alloh taolo har 1000 kishidan 999 ayrildi deydi. Buni anglab har bir homildor ayolning bo'yidan hamilasi ajrab ketadi, yoshlari qirib ketadi. Kishilarning holi Alloh taolo insonlarni mast ko'rsan, holbuki ular haqiqatan mast emas. Demak, qiyomatning dahshati ularni as hushidan ketkizib etgan. Lekin Allohning azobi qattiqdir degan oyatida bayon qilingandek bo'lib ketadi dedi. Bu sahabelerge bek egir keldi. Hatta ularning chiroylari o'ngib ketdi. Buni ko'rib payg'ambar alayhissalom do'zaxga ayriladigan har 1000 kishidan 999i Yajuj Majujdan jannatga kiradiganlarning biri sizlardan bo'ladi. Sizlar boshqa ummatlarga qaraganda oq o'kizning beqindagi qora tuk yoki qora o'kizning beqindagi oq tukka o'xshaysizlar. Haqiqatan men sizlarning jannatga kirishga loyiq bo'lganlaringlarning 4dan biri bo'lishinglarni umid qilaman dedi. Biz bunu anlab Allahu akbar deb takbir etishib ketdik. Ondan payg'ambar alayhissalom haqiqatan men sizlarning jannatga kirishga loyiq bo'lganlaringlarning 3dan biri bo'lishinglarni umid qilaman dedi. Shuning bilan biz Allohu akbar deb takbir etishib ketdik. Payg'ambar alayhissalom yana haqiqatan men sizlarning jannatga kirishga loyiq bo'lganlaringlarning yerimi bo'lishinglarni umid qilaman dedi. Biz yana Allohu akbar deb takbir etishib ketdik. Qiyomat kunining qo'rqinchli ahvollarini bayon qilib kelgan hadis va asarlar nihoyat ko'pdir. Alloh taolo xolisa bularni boshqa yerlarda keltiramiz. Qiyomat kunining ahvollari qo'rqinchli bo'lganligi uchun Alloh taolo mundaq dedi. Qiyomatning zilzilasi haqiqatan cho'ng ishdir. Ya'ni bu katta va ajoyib bir ishdir. Qiyomatning zilzilasi, ya'ni tavranishi bo'lsa, qiyomat kuni dillarga paydo bo'ladigan qo'rqinchlardir. O kunda her bir süt emayotgan ayol qattiq qo'rqinishdan, süt emitayotgan ayol qattiq qo'rqinishdan tangirqab qilish bilan emayotgan mavqini unutadi. Ya'ni qiyomat kunining qo'rqinchi bilan bo'lib ketganlikdan bir bu vaqt uchun eng mehribon kishi bo'lgan ona eng suyimli mavqining og'ziga emchikini silib turuqliqmi uni unutadi. Her bir hamildor ayolning bo'yidan ajrab ketadi. Ya'ni ular baq qo'rqib ketganlikdan tug'ish vaqti kelishdan burun tug'ib qo'ydi. İnsanlarni mast ko'rsan, halbuki ular haqiqatan mast emas. Demak,
qiyomatning dahshati ularni as-hushidan ketkizib etgan, lekin Allohning azobi qattiqdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ba'zi kishilar Allohning qudrati va sifatlari ustida hech qanday dalilsiz munoziralashadi. Har bir sarkash shaytonga, ya'ni haqdan to'squchi kuffarlarning katta boshlariga ergashadi. Allah hukm qiladiki, kimki shaytonga ergashadi ekan, shayton uni ozdiradi va jahannamning azobiga so'raydi. Sura Hajj 3-4 oyat to'g'risida. Shaytonga ergashuvchilarni ayblash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambarlarga tushirgan haqiqatdan yuz o'rib, so'z va ish harakatlarida inson va jinlardan bo'lgan sarkash shaytonga ergashib, qiyomat kuni o'liklarning qabridan qayta tirildirganligiga ishonmagan va Alloh taoloning o'liklarni qayta tirildira oladigan qudratini inkor qiluvchilarni qattiq aybladi. Mana bu to'g'ri yo'ldan yuz o'rib, xato yo'lga mangan islom diniga din nomi bilan o'zgartish kirgizuvchilarning, ya'ni bidatxo'rlarning va ozg'unlikdagi kishilarning holidir. Bu Alloh taolaning payg'ambariga tushirgan haqiqatni tashlab, havoyi havas va xohishiga asoslanib, din nomi bilan dinning ahkomlariga o'zgartish kirgizadigan peshqadamlarning so'zlariga ergashadi. Shunga Alloh taolo bu xil kishilar haqida mundoq dedi: ba'zi kishilar Allohning qudrati va sifatlari ustida hech qanday dalilsiz munoziralashadi. Har bir sarkash shaytonga, ya'ni haqdan to'squchi kuffarlarning katta boshlariga ergashadi. Allah hukm qiladiki, kimki shaytonga ergashadi ekan, shayton uni ozdiradi va jahannamning azobiga so'raydi. Ya'ni shayton uni dunyoda ozdirib, oxiratda nadomat chektirguvchi azob bo'lgan jahannamning azobiga boshlaydi. Sudi Abu Malikning bu oyat Nazri ibn Haris haqida tushdi deganligini rivoyat qildi. Ibn Jurayj bu vaqtda shundoq dedi: Bismillahirrohmanirrohim. Ey insonlar, agar sizlar qayta tirilishdan cheklansanglar, gumoninglarning tugishi uchun aslidagi yaratilishinglarga qaranglar. Biz sizlarga Allohning qudratini bayon qilish bilan otanglar Adam alayhissalomni tuproqdan, uning avlodini oldi bilan abi manidan, ondan laxtiqondan, ondan shaklga kirgizilgan va kirgizilmagan parcha go'shtdan yaratdik. Biz xohlagan odamni bachidanga muayyan muddatgacha qoldiramiz. Ondan sizlarni onanglarning qarnidan buvoqli holtinglarda chiqaramiz. Ondan sizlarni asta-asta kuch-quvvatga to'ldiramiz. Sizlar kamolat ishi qiron vaqtinglarga yetisizlar. Ba'zanlar yoshliqinglarda vafot bo'lib ketisizlar. Ba'zanlar ilgari bilgandan keyin hech narsani bilmas holtinglarga qaytarilishinglar uchun nihoyat qerib ketgucha hayot qoldirirsizlar. Alloh taolaning o'lganlarni qayta tirildirishga qodir ekanligini ko'rsatadigan yana bir dalil shuki, sen zaminni qaqqos ko'rsan, uningga biz yomg'ir yog'dirsak, u jallandi va ko'pishidi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib beradi. Bu ya'ni Alloh taolaning insonni va o'simliklarni yuqoriqidek yaratishi, Allohning haq ekanligini, o'liklarni tirildira oladiganligini va har narsaga qodir ekanligini sizlarga bildirish uchundir. Shundaqla qiyomatning cheksiz bo'lganligini, qabrlardagi o'liklarni, o'lik zaminni va o'simliklarni o'ldirish bilan tirildirgandek Allohning tirildirganligini bildirish uchundir. Sura Hajj 5-6-7 oyat to'g'risida. İnsanlar və o'simliklarning yo'qlikdan barliqqa kelishining, qiyomat kuni qabrdan qayta tirilib qopishning haqliqining pokiti ekanligi to'g'risida. Alloh taolo yuqorida qabrdan qayta tirilib qopishga qarshi chiqqan va uni inkor qilganlarni bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda qiyomat kuni o'liklarni qayta tirildira oladiganligini ko'rsatib beradigan hissiy pokitlarni bayon qilib mundoq dedi: Ey insonlar, agar sizlar qayta tirilishdan cheklansanglar, gumoninglarning tugishi uchun aslidagi yaratilishinglarga qaranglar.
Biz sizlarga Allohning qudratini bayon qilish uchun atanglar Adem alayhissalomni tuproqdan, uning avlodini oldi bilan abimanidan, ondan laqtiqondan, ondan shakliga kirgizilgan va kirgizilmagan parcha go'shtdan yaratdik. Spermaning va bolaning balyog'ga taraqqiy qilganligi to'g'risida. Bir tomchi sperma balyog'ga tushgandan keyin u yerda 40 kun turadi. Onunğa muşu müddet içinde düşkən spermalar qoşulub turdu. Ondan o sperma Allah Taala'nın xahişi bilan qızıl laxtı qanğa aylandı. Bu qızıl laxtı qan 40 gündən keyin şəkilga kirgizilmagan bir parça go'shtga aylandı. Ondan bu go'sht asta-asta şəkilga kirishga boshlab, uningda bosh, 2 qo'l, ko'krak, qo'rsoq, 2 yota, 2 put va boshqa a'zolar paydo bo'ladi. Ba'zida bu go'sht şəkilga kirishdan burun tushib ketadi. Ba'zida shakliga kirib bo'lgandan keyin tushib ketadi. Şu an Allah Taala mundaq dedi. Ondan shakliga kirgizilgan va kirgizilmagan parcha go'shtni yaratdik. Biz xohlagan odamni bachidanda muayyan muddatgacha qoldiramiz. Ya'ni u odam tug'ilgan vaqti soati kelib bo'lguncha balyotqadan tushib ketmay turadi. Shakliga kirgizilgan u go'sht balyotqada 40 kun turgandan keyin Alloh Taolo uningga bir farishtani avatadi. Farishta uningga ruhni pullaydi. U Alloh Taolaning xohishicha chiroyli yoki sat o'g'il yoki qiz shakliga kirgizildi va uning rizqini, ajlini va baxtli yaxshi kishi yoki badbaxt bo'lganligini yozadi. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Mas'udning bu haqda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Rost so'zlovchi va rost so'zlanguchi payg'ambar alayhissalom bizga hadis so'zlab berib, haqiqatan sizlarning biringlarning yaratilishi mundaqdir. U onasining qo'rsqida 40 kun sperma holatida to'plandi. Ondan 40 kun laqtiqon holatida turdi. Ondan 40 kun bir tishlam go'sht holatida turdi. Ondan farishta avatilib rizqini, ajlini, amalini va baxtsiz bo'lganligidan iborat 4 so'zni yozishga buyurdi. Ondan uningga jon kirgizdi dedi. İnsan tenining balliqdan qirg'icha o'zgarib turadiganligi to'g'risida. Ondan sizlarni onanglarning qarnidan bu vaqt altanglarda chiqaramiz. Ya'ni uni onasining qarnidan badanni anglash, ko'rish, sezish, tutish va o'ylash iqtidorlari ojiz bo'lgan holatda chiqaramiz. Ondan Alloh taolo uningga oz-ozdan kuch-quvvat berdi va ota-onasini uningga davomli kuyindan qilib berdi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi. Ondan sizlarni asta-asta kuch-quvvatga to'ldiramiz. Sizlar kamolat ishi, qiron vaqtinglarga yetisizlar. Ba'zanlar yoshliqinglarda vafot bo'lib ketisizlar. Ba'zanlar ilgari bilgandan keyin hech narsani bilmasa oltinglarga qaytarilishinglar uchun nihoyat qirib ketguncha hayot qoldirilasizlar. Ya'ni qirib kuch-quvvatinglar bir narsa tutish, o'ylash va tushunish iqtidoringlar ojizlab ketguncha hayot qoldirilasizlar. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Alloh sizlarni ojiz yaratdi, ondan sizlarni ojizlikdan kuchli qildi, ondan sizlarni kuchlikdan ojiz qildi va sizlarga qirliqni yetkazdi. Allah nimani xohlasa shuni yaratadi. U hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Rum surasi 54-oyat. Alloh taolaning qiyomat kuni o'liklarni qayta tirildirganligini bildirish uchun o'simliklardan keltirilgan misoli to'g'risida. Alloh taolo o'lganlarni qayta tirildirishga qodir ekanligini ko'rsatadigan yana bir dalil shuki, sen zaminni qaqas ko'rsan. Bu xuddi Alloh taolaning hech nima unmaydigan zaminga qayta tirildirganligidek qiyomat kuni o'liklarni qayta tirildiradiganligini ko'rsatib, uningga biz yomg'ir yog'dirsak, u jonlandi va ko'pishidi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Ya'ni Alloh taolo u qaqas zaminga yomg'ir yog'dirsa, zamin jonlanib yashirdi. Ondan ranglari, ta'mlari, xushpuroqlari, shakllari va yetkazilgan manfaatlari o'xshash bo'lmagan xilma-xil meva, ziroat va o'simliklarni undirib berdi. Shu Alloh taolo mundaq dedi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Bu ya'ni Alloh taolaning insonni va o'simliklarni yuqoridagidek yaratishi Allohning haq ekanligini, o'liklarni tirildiradiganligini va har narsaga qodir ekanligini sizlarga bildirish uchundir. Ya'ni Alloh taolaning insonni va o'simliklarni yuqorida bayon qilgandek yaratishi o'zining hamma narsani yaratgan, uni tartibga solgan va xohlaganini qilgan zot ekanligini va usuzlikdan o'lgan zaminni tirildirib, undan har xil o'simliklarni undirganidek qiyomat kuni o'liklarni qayta tirildirganligini bildirish uchundir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Shubsizki zaminni tirildirgan zot o'liklarni
albatta tirildirilguchidir. U haqiqatan har narsaga qodirdir. Fussilat surasi 39-oyatning bir qismi. Allah bir şeyni yaratishni irod qilsa, uning vujudga kel deydi da u vujudga keladi. Yasin surasi 82-oyat. Shundaqla qiyomatning cheksiz bo'lganligini, qabrlardagi o'liklarni, o'lik zaminni, o'simliklarni o'ndirish bilan tirildirganidek Allah'ның tirildirdiganligini bildirish uchun, ya'ni o'liklar qabrlarida chirib tugashgan bo'lsa-mu, uni qayta tirildirdiganligini bildirish uchundir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: "U bizga insonning qayta tirildirishini yiroq sanab, chirigan sumaklarni misol qilib ko'rsatdi. O'zining yaratadiganligini bo'lsa untudi. U chirib ketgan sumaklarni kim tirildiradi?" dedi. Aytganki, uni eng dastlabda yaratgan zot tirildirdi. U har bir maxluqni bilguchidir. Allah sizlar uchun yeşil daraxtdan o't paydo qildi. Sizlar uning bilan o't yoqisizlar. Yasin surasi 78-oyatdan 80-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ba'zilar to'g'ri tonishqa ilib boradigan hech qanday haqiqiy ilmsiz, hidoyatsiz va nurli kitobsiz holda Alloh to'g'risida munozirlashadi. Uning munozirlashi nuqul nafs xohishi ve tersaliqidandir. O kishilarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun mag'rurona yuriydi. O dunyoda xorliqqa duchor bo'ladi. Oxiratda uningga ko'ydiruvchi o'tning azobini tetitimiz. Uningga xorliq bilan azob sening qilmishlaring, ya'ni kufring bilan gumrohliqing tufaylidandir. Alloh bandalariga hargiz zulm qiluvchi emasdir deyiladi. Sura Haj 8-9-10 to'g'risida. Din nomidan dinga yangilik kirgizuvchilarning va ozg'unliklarning katta boshlarining holi to'g'risida. Alloh taolo yuqorida nadon agashkuchi ozg'unliklarning holini o'zining ba'zi kishilar Allohning qudrati va sifatlari ustida hech qanday dalilsiz munozirlashadi. Har bir sarkash shaytonga, ya'ni haqdan to'squchi kuffarlarning katta boshlariga agishadi. Haj surasi 3-oyat degan oyatida bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda azg'unlikqa chaqiradigan azg'unliklar va din nomidan dinga yangilik kirgizuvchilarning, ya'ni bidatxo'rlarning holini bayon qilib mundaq dedi: Ba'zilar to'g'ri tonishga ilib boradigan hech qanday haqiqiy ilmsiz, hidoyatsiz va nurli kitobsiz holda Alloh to'g'risida munozirlashadi. Uning munozirlashi nuqul nafs xohishi va tarsaliqidandir. O kishilarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun mag'rurona yuriydi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida u haqiqatga chaqirilsa, haqiqatni qabul qilishga cho'nglik qiladi deganlikdir dedi. Mujohid, Qatada va Malik qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida Zayd ibn Aslamning u haqiqatga chaqirilsa, cho'nglik qilib, uningdan yuz o'raydigan kishidir deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Musoning qissasidami bir turlik alomat bor. Öz vaqtida uni biz Firavunga ro'shan dalil bilan avatdiq. Firavun o'z qo'shoni bilan iymonidan yuz o'ridi. U Musa sehrgardir yoki majnundir dedi. Zariyat surasi 38-39-oyatlar. Ular, ya'ni munofiqlarga Alloh nozil qilgan kitob tarafga va payg'ambar tarafga kelinglar deyilsa, munofiqlarning sendan qattiq yuz o'rganligini ko'rsan. Nisa surasi 61-oyat. Ularga uzri aytib kelinglar, Rasululloh sizlarga mag'firat tilaydi deyilsa, masxir qilish yuzidan boshlarini silkiydi. Ularning takabburlik qilgan holda da'vat qilingan narsadan yuz o'rganligini ko'rsan. Munofiqun surasi 5-oyat. Agar uningga bizning oyatlarimizni, ya'ni Qur'on oyatlarini o'qib berilsa, go'yo uni anglamagandek, ikki qulqi eg'irlashib qolgandek, Allohning oyatlariga quloq solishdan takabburlik bilan yuz o'raydi. Ey Muhammad, onunğa qattiq azob bilan xush xabar bergin. Luqman surasi 7-oyat. O dunyoda xorliqqa duchor bo'ldi. Ya'ni u cho'nglik qilib Alloh taolaning oyatlaridan yuz o'rgan edi. Alloh taolo uni dunyoda xorliqqa duchor qilish bilan jazoladi. Uni birdan bir maqsadi va nishoni dunyoda cho'ngchilik qilish bo'lganligi uchun Alloh taolo uning u nishonning butunlay aksicha uni dunyoda xorliqqa duchor qilish bilan jazoladi. Oxiratda uningga ko'ydiruvchi o'tning azobini tetitimiz. Uningga xorliq bilan azob sening qilmishlaring, ya'ni kufring bilan gumrohliqning tufaylidandir. Alloh bandalariga hargiz zulm qiluvchi emasdir deyiladi.
Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tuvandagi oyatining ma'nosiga o'xshaydi. Do'zaxqa muvakkil farishtalarga uni tutib, so'rab do'zaxning o'ttirisiga ilib beringlar. Anda uning beshiga qaynoq suv qo'yib azoblanglar deyiladi. Uningga xarlash va masxir qilish yusidan bu azobni tetig'in. Sen haqiqatan izzatli ulug' zot eding. Bu azob haqiqatan hayot vaqtinglarda sizlar cheklangan narsadir deyiladi. Duxan surasi 47-oyatdan 50-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turaqsiz holda ibodat qiladi. Agar uningga yaxshilik yetsa, dinda turadi. Mundaq odam munofiq bo'lib, Allohga dili bilan emas, faqat tili bilan ibodat qiladi. Agar uningga baxtsizlik yetsa, dindan yinib oladi. U dunyo va oxiratda ziyon tortadi. Bu ro'shan ziyondir. U Allohni qo'yib, foyda ziyon yetkazolmaydigan butga cho'qinadi. Bu cho'nqur gumrohlikdir. U mushriklarning qarshi bo'yicha but qiyomat kuni shafaat qiladi degandimi, albatta ziyni foydasidan yaqin bo'lgan narsaga cho'qinadi. U but rastla yomon madadkordir, rastla yomon hamrohdir. Sura Haj 11, 12, 13-oyat to'g'risida. Turaqsiz holda ibodat qilish degan so'zning bayoni to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Turaqsiz holda ibodat qilish degan so'zning bayoni to'g'risida. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turaqsiz holda ibodat qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida ba'zi olimlar, ba'zi kishilar dinni qabul qilganda dinning bir qismini qabul qiladi. Agar dinda o'zi yaxshi ko'radigan narsalarni ko'rsa, dinda turadi. Agar undoq bo'lmasa, dindan yinib oladi dedi. İmam Buxoriy bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning ular munofiqlardan biri Madinaga hijrat qilib keldi. Agar uning ayol o'g'il tug'sa, iti qulunsa, bu yaxshi din ekan deydi. Agar undaq qilmasa, bu yomon din ekan deydi. Deganligini rivoyat qiladi. Agar uningga yaxshilik yetsa, dinda turdi. Mundaq odam munofiq bo'lib, Allohga dili bilan emas, faqat tili bilan ibodat qiladi. Agar uningga baxtsizlik yetsa, dindan yinib oladi. Avfi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning birlari Madinaga hijrat qilib keldi. Madinaga kelgandan keyin tini sog'lom tursa, eti chiroyli taydan birini qulunsa, ayoli o'g'il tug'sa, dindan rozi bo'ladi va dindan ko'ngli so'yinib, men degan bu dinga kirgandan beri mush yaxshiliklarni ko'ribdiman deydi. Madinaga kelgandan keyin bir kasallik yo'liqsa, ayoli qiz tug'sa, uningga keladigan sadiqa kechiksa, shayton uning qishig'iga kelib, Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, sen bu dinga kirgandan beri faqat yomonlik ko'rib kelyapsan deb vasvas soladi. Shuning bilan u kishi dindan yinib oladi deganligini rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada, Zakhok, Ibn Jurayd va boshqa salaf olimlari ham shunday dedi. U dunyo va oxiratda ziyon tortadi. Ya'ni u kishi dunyolikdami hech narsaga erisholmadi. Oxiratdami ulug' Alloh taologa kafir bo'lganlik uchun badbaxt va xor holatida bo'ladi. Bu ro'shan ziyondir, ya'ni cho'ng va ro'shan ziyondir. U Allohni qo'yib foyda ziyon yetkazolmaydigan butga cho'qinadi. Ya'ni u foyda ziyon yetkazolmaydigan butlardan yordam so'raydi va rizq talab qiladi. Bu cho'nqur gumrohlikdir. U mushriklarning qarshi bo'yicha but qiyomat kuni shafaat qiladi degandimi, albatta ziyni foydasidan yaqin bo'lgan narsaga cho'qinadi. Ya'ni butning oxiratda ilib keladigan ziyndan boshqa u dunyodagi ziyni foydasining kelishidan yaqindir. Ammo oxiratda uning ziyon keltiradigan cho'qimdir. U but rastla yomon madadkordir, rastla yomon hamrohdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Alloh iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Alloh haqiqatan xohlaganini qiladi, ya'ni xohlagan odamga savob beradi, xohlagan odamga azob qiladi. Sura Haj 14-oyat to'g'risida. Yaxshi amal ibodat qilganlarga beriladigan mukofot to'g'risida.
alloh taolo yuqorida ozg'unliqdagilarning ahvolini bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda uningga ergashtiribla chin dilidan iymon etgan, iymonning rostligini amal ibodati orqali isbotlab, nurg'un yaxshi amal ibodatlarni qilgan va yomon ishlardan yonganlarning ahvolini so'zlashga boshlab, ularning qilgan bu amal ibodatlari ularni jannatga mirosxo'r qiladi deb bayon qildi. alloh taolo kofirlarni to'g'ri yo'lda qilmaganligini va mo'minlarni to'g'ri yo'lda qilganligini bayon qilib bo'lgandan keyin bundoq dedi. Alloh haqiqatan xohlaganini qiladi. Ya'ni xohlagan odamga savob beradi, xohlagan odamga azob beradi. Ya'ni azob qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Kimki Alloh payg'ambariga dunyo va oxiratda hargiz yordam bermaydi deb gumon qiladigan, u to'risqa arg'amchi silib bo'g'ilib olsin. Qarasunki, uning bu tadbiri g'azbin basalamdi. Ya'ni Alloh payg'ambari Muhammad alayhissalomga yordam bermaydi deb o'ylaydigan, u esilib o'lib olsin. Agar bu uning xafaligini basalaydigan bo'lsa, chunki Alloh payg'ambariga cho'qim yordam beradi. Shuningga o'xshash, ya'ni ilgirki kitoblarni nazil qilganimizga o'xshash Qur'onni Muhammad alayhissalomga ro'shan oyatlar qilib nazil qildik. Alloh xohlagan odamni hidoyat qiladi. Ya'ni Allohdan boshqa hech hidoyat qiluvchi yo'q. Alloh xohlagan odamni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Sura Haj 15-16 oyat to'g'risida. Alloh taolaning payg'ambariga cho'qim yordam qildiganligi to'g'risida. Kimki Alloh payg'ambariga dunyo va oxiratda hargiz yordam bermaydi deb gumon qildigan, u to'risqa arg'amchi silib bo'g'ilib olsin. Qarasunki, uning bu tadbiri g'azbin basalamdi. Ya'ni kimki Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga, kitobi Qur'on Karimga va diniga yordam qilmaydi deb gumon qilsa, agar ochchig'i chiqadigan ish bo'ladigan bo'lsa, berib eslib o'lib olsin. Alloh taolo payg'ambar alayhissalom va mo'minlarga yordam qildiganligi haqida mundoq dedi. Shak shubhisizki, biz payg'ambarimizga, mo'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mo'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan, guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz. Mo'minun surasi 51-oyat. Shuningga o'xshash, ya'ni ilgirki kitoblarni nazil qilganimizga o'xshash Qur'onni Muhammad alayhissalomga ro'shan oyat qilib nazil qildik. Ya'ni Qur'onning so'zi va ma'nosi ro'shandir. U kishilarga Alloh taolo tarafidan kelgan bir paketdir. Alloh xohlagan odamni hidoyat qiladi. Ya'ni Allohdan boshqa hech hidoyat qiluvchi yo'q. Alloh xohlagan odamni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Ya'ni Alloh taolo bir hikmat uchun xohlagan kishini ozdiradi, xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi. Bu ishda Alloh taolaning xohlagani bo'ladi. Alloh taolaning shunday qilishi shu ishda Alloh taolaning bir hikmati, rahmati, odilligi, yomon ishga ochiqlanish va bilimi bo'lganligi uchundir. Alloh taolaning hukmiga hech kishi qarshi tura olmaydi. U tez hisob oluvchidir. Alloh taolo o'zining qilmishi uchun savol so'roq qilinmaydiganligi to'g'risida bundoq dedi. Alloh taolo Allohning qilganlaridan savol so'roq qilinmaydi, ulardan savol so'roq qilindi. Mo'minun surasi 23-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Mo'minlar, yahudiylar, yulduzlarga cho'qinuvchilar, nasoralar, majusiylar, ya'ni atashparastlar va mushriklar uchun qiyomat kuni Alloh haqiqatan hukm chiqaradi. Ya'ni Alloh taolo mo'minlar bilan mazkur 5 firqasida to'g'ri hukm chiqarib, mo'minlarni jannatga, kuffarlarni do'zaxga kirgizadi. Alloh haqiqatan hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Sura Haj 17-oyat to'g'risida. Alloh taolaning qiyomat kuni diniy guruhlarning orasida hukm chiqaradiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mo'minlar, yahudiylar, farishtalarga va yulduzlarga cho'qinuvchilar, xristianlar, atashparastlar va mushriklardan iborat xilma-xil diniy guruhlarning orasida qiyomat kuni o'zining odillik bilan hukm chiqarib, o'zining ularning ish-harakatlariga va gap-so'zlariga guvoh ekanligi va ichsarlarini bildiganligi uchun u guruhlarning ichidan faqat mo'minlarni jannatga, boshqa barliq kofirlarni do'zaxga kirgizganligidan xabar berdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bilmemsenki, osmonlardagilar, ya'ni farishtalar, zimindagilar, ya'ni insonlar, jinlar va ziminda yashaydigan barliq maxluqotlar, kun, oy, yulduzlar, tog'lar, daraxtlar, hayvonotlar Allohga bo'ysunib, Allohning tasarruf qilishi bo'yicha harakat qiladi. Va nurg'un kishilar Allohga sajda qiladi. Nurg'un kishilar kufri sababli azobga duchor bo'ldi. Allohning xorlashiga uchragan odamga hurmatlovchi chiqmaydi. Allah haqiqatan xolig'ini qildi. Ya'ni azob qilish, rahim qilish, aziz qilish, xor qilish, boy qilish, kambag'al qilish Allohning xohishiga ish bo'lib, Allohga hech kishi ta'arruz qila olmaydi. Sura Haj 18-oyat to'g'risida. Barliq narsalarning Alloh taologa sajda qildiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda o'zining sherik keltirmay ibodat qilinishga loyiq ekanligidan xabar berdi. Chunki Alloh taoloning katligiga barliq narsalar ixtiyoriy yoki ixtiyorsiz holda sajda qiladi. Hamma narsalarning sajda qilishi shakli shu narsalarning o'ziga loyiq ravishda bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: ular Allah yaratgan şeylerinin sahillerinin boysungan halda Allah'a secde qilish yuzasidan o'ng so'lga moyil bo'lib turganligini ko'rmadimi? Nahl surasi 48-oyat. 7 osmon, zamin va ulardagi maxluqotlar Allohni paklab biladi. Koinotdagi qandoqligi narsa bo'lmasin, Allohni paklab madiylaydi. Ya'ni Allohning ulug'ligini so'zlaydi. Lekin sizlar tilinglar o'xshash bo'lmaganligi uchun ularning madihisini sezmaysizlar. Isra surasi 44-oyatning bir qismi. Bilmemsenki, osmonlardagilar, ya'ni farishtalar, zimindagilar, ya'ni insonlar, jinlar va ziminda yashaydigan barliq maxluqotlar, kun, oy, yulduzlar, tog'lar, daraxtlar, hayvonotlar Allohga bo'ysunib, Allohning tasarruf qilishi bo'yicha harakat qiladi. Alloh taolaning bu oyatda kun, oy, yulduzlar deb alohida keltirishning sababi shuki, Alloh taolani qo'yib ibodat qilinadigan bu narsalarning amaliyotda o'zlarining yaratquchisi bo'lgan Alloh taologa sajda qilganligi va Alloh taolaning o'rinlashtirish bo'yicha harakat qilganligini bayon qilish uchundir. Alloh taolo bu narsalarning yaratquchisi Alloh taolo bo'lg'achqa, Alloh taolo sajdani bu narsalarga emas, balki bu narsalarni yaratgan Alloh taologa qilishga buyurib mundaq dedi: kecha bilan kunduz, kun bilan oy Allohning birligini va qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Quyoshga sajda qilmanglar, oyga sajda qilmanglar, ularni yaratgan Allohga sajda qilinglar. Fussilat surasi 37-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Zar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom menga kunning qayerga ketadiganligini bilamsan dedi. Men Alloh va uning payg'ambari biladi dedim. Payg'ambar alayhissalom kun arishning ostida Alloh taologa sajda qilg'il ketadi. Ondan buyruq kutadi. Kunga kelgan tarafingdan qaytqin deyilganga oz qoldi dedi. Ya'ni kunning kun petish tarafdan chiqishga burilganligiga oz qoldi. Kun o tarafdan chiqqanda qiyomat qoyim bo'ladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, men kecha tushimda bir daraxtning orqasida namoz o'qib, sajdaga borganmishman. Daraxtmi mendek sajdaga berib: "Ey Alloh, bu sajdam uchun menga bir ajr yazsang, mendan bir gunohni o'chirib etsang, uni men uchun dargohingda saqlab qo'ysang va mendan uni xuddi bendan Davuddan qabul qilgandek qabul qilsang" deganligini anglagandekmishman dedi. Payg'ambar alayhissalom sajda oyatidan birini o'qib sajda qildi. O'quvchi va tingshuvchiga sajda qilish lozim bo'lgan oyatlar A'rof, Ra'd, Nahl, Isra, Maryam, Haj, Furqon, Naml, Sajda, Sod, Fussilat, Najm, Inshiqoq, Alaq qatorli suralarda bor. Men payg'ambar alayhissalomning sajdada turib, Iloh so'zlab bergan daraxt qilgan duoni qilganligini angladim. Imom Ahmad hayvonlar haqida mundaq dedi. Bundaq hadis rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom hayvonlarning ustidan tushmay o'ltiradigan o'rindiqdek bir narsa qilinishdan to'sib mundaq dedi:
Nurg'unlagan minildigan hayvonlar borki, bular ustiga mingan kishidan ko'p yaxshilik va Alloh taoloni ko'p zikr qiluvchidir. Va nurg'unlagan kishilar Allohga sajda qiladi. Ya'ni nurg'unlagan kishilar Alloh taologa bo'ysunish va ibodat qilish uchun ibodat qilish yuzasidan o'z ixtiyorlik bilan sajda qiladi. Nurg'un kishilar kufr sababli azobga duchor bo'ldi. Ya'ni Alloh taologa sajda qilgan unamaganlar va sajda qilishdan bosh tortganlar azobga duchor bo'ldi. Allohning xorlashiga uchragan odamga hurmatligicha chiqmaydi. Alloh haqiqatan xolig'ini qiladi. Ya'ni azob qilish, rahim qilish, aziz qilish, xor qilish, boy qilish, kambag'al qilish Allohning xohishiga ish bo'lib, Allohga hech kishi ta'arruz qilolmaydi. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir inson sajda oyatini o'qigan vaqtida shayton yig'ilgan peti yiroqlashib, "Voy Isad, inson sajda qilishga buyurildi, sajda qildi. Uningga jannat berildi. Men sajda qilishga buyurildim, sajda qilmadim. Menga dozoq berildi" deydi. Imom Ahmad Uqba ibn Amirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, Hajj surasida 2 sajda oyati kelganligi uchun Qur'onning boshqa suralaridan ortiq qilinganmi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, shundoq. Kimki o 2 oyatga kelganda sajda qilmay desa, o 2 oyatni o'qimasin" dedi. Bu hadisni Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Imom Abu Davud Xolid ibn Ma'dandan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Hajj surasi uningda 2 sajda oyati kelganligi uchun Qur'onning boshqa suralardan ortiq qilindi. Abu Bakr Ismoil Abu Jahmiyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Umar radhiyallohu anhu Jabiya degan yerda Hajj surasiga 2 sajda oyatini o'qib sajda qilib, bu sura mush 2 sajda oyati bilan ortiq qilindi dedi. Imom Abu Davud va Ibn Majah Amir ibn Aslam mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom meni Qur'onning ichidagi 15 sajda oyatini o'qitdi. Bu oyatlarning 3i kichik suralarda, 2si sura sajdadadir. Bismillahirrohmanirrohim. Müminler ve kuffarlardan ibaret bu 2 firqa Parvardigori to'g'risida munozirlashdi. Ya'ni müminler bilan kuffarlar Allohning dini ustida bas munozir qilishib, müminler Allohning diniga yordam bermoqchi bo'ldi. Kuffarlar Allohning nurini o'chirmoqchi bo'ldi. Kafirlarga o'tdan kiyimlar bichildi. Ularning boshlari ustidan yuqori haroratli qaynoq suv quyildi. Onun bilan ularning ishtiboqlari va terilari eritildi. Ular temir to'qmoqlar bilan urildi. Har qachon ular yetayotgan g'am qayg'uning qattiqligidan dozoqdan chiqmoqchi bo'lsa, ular dozoqqa qaytariladi. Ularga kuydiruvchi dozoq azobi titanlar deyiladi. Hajj surasi 19, 20, 21, 22 oyat to'g'risida. Bu oyatning nazil bo'lish sababi to'g'risida. İmam Buxoriy va Muslim Abu Zarning qasam ichib turib, müminlar va kuffarlardan iborat bu 2 firqa Parvardigor to'g'risida munozirlashdi degan oyat Badr kuni qilich bilan urushish uchun musulmonlar tarafidan maydonga tushgan. Hamza radhiyallohu anhudan va uning 2 sabdishi bilan kafirlar tarafidan maydonga tushgan Utba va uning 2 sabdishi to'g'risida tushgan deganligini rivoyat qildi. İmam Buxoriy Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni men Alloh taolaning oldida kafirlar bilan munozirlashish uchun birinchi bo'lib tizilib o'ltirman. Qis mundoq dedi: Badr kuni qilich bilan ilishish uchun 2 tarafdan maydonga tushganlar to'g'risida Alloh taolaning mu'minlar va kuffarlardan iborat bu 2 firqa Parvardigor to'g'risida munozirlashdi degan oyati tushdi. Ular musulmonlar tarafidan Ali, Hamza va Ubayda radhiyallohu anhumlar, kafirlar tarafidan Shayba ibn Rabi'a, Utba ibn Rabi'a va Valid ibn Utba qatorliqlardir. Müminlar va kuffarlardan iborat bu 2 firqa Parvardigor to'g'risida munozirlashdi. Ibn Abu Najih bu oyat haqida Mujohidning mundoq deganligini rivoyat qildi.
Bu ayet qiyomat kuni qabrdan qayta tirilishga o'xshash ishlarda munozirlashgan kofirlar va mu'minlarni o'z ichiga oladi. Mujohid va Ato yana mundoq dedi. Bu ayet hamma mu'min va kofirlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni Badr kuni yoki undan boshqa ish bo'lsin, musulmonlar bilan kofirlar orasida bo'lgan har qanday bir ish va munozirni o'z ichiga oladi. Chunki mu'minlar Alloh taoloning diniga yordam berishni, kofirlar bo'lsa iymonning nurini o'chirishni, haqiqatni yordamchisiz qo'yishni va har xil haqsizlikning maydonga chiqishini maqsad qiladi. Ibn Jarir bu so'zga yaxshi baho berdi. Kofirlarning jazosi to'g'risida. Kofirlarga o'tdan kiyimlar bichiladi. Said ibn Jubayr bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. Kofirlarga tushdan kiyim bichiladi. Chunki tush degan qizigan vaqtida qattiq ko'riladigan moddadir. Ularning boshlari ustidan yuqori haroratli qaynoq suv quyiladi. Uning bilan ularning ittifoqlari va terilari eritildi. Ibn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qattiq qizitilgan qaynoq suv kofirlarning boshlari ustidan quyiladi. Suv boshning suyaklaridan o'tib qo'rsoqqa keladi va qo'rsoqdan boshlab 2 putgacha bo'lgan butun a'zolarni eritib tashlaydi. Ondan kofir qaytadan asliga keltiriladi. Bu hadisni Tirmiziy va Ibn Abu Hatim rivoyat qilgan. Ibn Abu Hatim Abdullah ibn Sirinning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Farishta bir qoch qaynoq suvni uning baq qiziqligidan 2 qisqish bilan ko'tarib kofirning qishig'iga keladi. Farishta qochining kofirning yuziga yaqin ekansa, kofir uni yomon ko'rganda qiladi. Farishta yindagi to'mir to'qmoq bilan kofirning beshiga birni selishi bilan uning mingsi chachirab chiqib ketadi. Ondan farishta qaynoq suvni uning bosh tarafidan quydi. Suv uning qo'rsqig'icha keladi. Mana bu Alloh taolaning uning bilan ularning ittifoqlarini va terilari eritildi degan oyatning mazmunidir. Ular to'mir to'qmoqlar bilan uriladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuning bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. Kofirlar to'mir to'qmoqlar bilan uriladi. To'qmoq ularning hamma a'zolariga tekshi tushadi. Shuning bilan ular o'limni tiligili turadi. Har qachon ular yetayotgan g'am qayg'uning qattiqligidan do'zaxdan chiqmoqchi bo'lsa, ular do'zaxga qaytariladi. Amash Abu Zabyandin Salmanning do'zax bo'lsa baqarog'idir, do'zax o'tning yolqinlari va cho'g'lari unga yo'riqlik tashlay olmaydi deb so'zini dalillagan asosda yuqoridagi oyatni o'qiganligini rivoyat qiladi. Ularga ko'diruvchi azob do'zax azobini tetanglar deyiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Ularga sizlar inkor qilgan do'zaxning azobini tetanglar deyiladi. Sayda surasi 20-oyatning bir qismi. Ya'ni kofirlarga jismoniy va ruhiy azob beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah haqiqatan mu'minlarni va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'z tonglar iqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Ular jannatlarda oltin bileziklarni va marvoyatlarni zinnat buyumlar qiladi. Ularning kiyimi ipakdan bo'ladi. Ular yaxshi so'zga, ya'ni kalima tavhidga hidoyat qilindi. Allohning yo'liga hidoyat qilindi. Sura Haj 23-24-oyat to'g'risida. Mu'minlarning mukofoti to'g'risida. Alloh taolo yuqorida do'zaxga kirdiganlarning holidan ularga do'zaxda bo'lgan har turli azob va o'tdan tayyorlab qo'yilgan kiyimlardan xabar berib o'tgan edi. Alloh taolo bizning ulardek bo'lib qilishimizdan saqlasin. Bu yerda jannatga kirdiganlarning holidan xabar berib mundoq dedi. Alloh haqiqatan mu'minlarni va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'z tonglar iqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Ya'ni o o'stanlarning suvlari jannatning hamma yerlariga, hatto bo'lon pushqoqlargacha iqib bordi. Jannatning daraxtlari va qasrlarining ostlaridan iqib turadigan jannatliklar o'stanning suvlarini o'zlari xohlagan yerlarga boshlab bora oladi. Ular jannatlarda oltin bileziklarni va marvoyatlarni zinnat buyumlari qiladi. Ya'ni ular bu zinnat buyumlarini o'zlarining qo'llariga taqaydi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda mundoq dedi. Qiyomat kuni mu'minning zinnatlanadigan yerlari dunyoda tahorat olganda tahorat suyi tekkan yerlaridir.
Ularning kiyimi ipakdan bo'ladi. Ya'ni o'tdan kiyim pichilgan do'zaxiylarning dal aksicha. Jannatliklarning kiyimlari yupqa va qalin ipaklardan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi. Ularning uchisida yupqa ipak va qalin ipakdan tayyorlangan yeshil kiyimlar bo'ladi. Ular kumush uzuklarni taqaydi. Parvardigori ularni pak sharob bilan sug'urdi. Shubhisizki, bu sizlarga berilgan mukofotdir. Sizlarning mehnatinglar qabul qilindi. İnsan suresi 21-22 ayetler. İmam Müslim Peygamber aleyhisselamdan mundaq deganligini rivoyat qildi. Sizlar dunyoda ipak va tovarni kiymanglar, chunki dunyoda uni kiygan kishi oxiratga kelmaydi. Abdullah ibn Zubayr ipakni oxiratda kelmadi deganlik jannatga kirilmadi deganlikdir. Chunki Alloh taolo ularning kiyimi ipakdan bo'ladi deydi. Ular yaxshi so'zga hidoyat qilindi. Allohning yo'liga hidoyat qilindi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. İman etqan va yaxshi amallarni qilganlarla Parvardigorning izni bilan astidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirdi. U jannatlarda mangu qoladi. Farishtalar ularni hurmatlab, sizlarga omonlik bo'lsin deb salom berdi. İbrahim surasi 23-oyat. Farishtalar ularni muboraklash uchun jannatning har bir darvozasidan kirdi. Farishtalar u dunyoda sabrni do'st tutganlar uchun sizlarga omonlik bo'lsin, oxiratlikning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. Ra'd surasi 23-oyatning bir qismi va 24-oyat. Ular jannatda behuda va yolg'on so'zlarni anglamaydi, faqat salom so'zini anglaydi. Voqea surasi 25-26-oyatlar. Ana shular sabrlik bo'lganlar uchun jannat bilan mukofotlandi. Ular jannatda farishtalar tarafidan qilingan duo va salomlar bilan qarshi ilindi. Furqon surasi 75-oyat. Ya'ni jannatdagilar xuddi do'zaxdagilar ko'ydirguchi do'zax azobini tetanglar deyilib, ma'naviy azob va masxaraga duchor bo'lganidek, ma'naviy azobga duchor bo'lmasdan, balki yaxshi so'z va salomlarni anglaydigan yerlarga boshlandi. Allohning yo'liga hidoyat qilindi. Ya'ni Parvardigori ularga yaxshi joy ato qilganligi va yaxshi ne'matlarni berganligi uchun Parvardigoriga hamd sano aytiladigan o'rin jannatga boshlab qo'yiladi. İmam Müslim Peygamber aleyhisselamdan bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Jannatliklarning ko'ngillariga tasbih va hamd sano aytish xuddi ularning nafas olish uchun tiniq ato qilgandek ato qilindi. Ular yaxshi so'zga hidoyat qilindi. Ba'zi tafsirsunos olimlar yaxshi so'zga degan oyatdan Qur'on Karim ko'zda tutiladi deydi. Bu oyatdan la ilaha illalloh degan tavhid kalimasi ko'zda tutiladi degan ko'z qarashmi bor. İslam dinida yo'lga qo'yilgan duolar ko'zda tutiladi degan ko'z qarashmi bor. Allohning yo'liga hidoyat qilindi. Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi bu dunyoda to'g'ri yo'lga hidoyat qilindi deganlik bo'ladi deydi. Bu oyatlarga berilgan ma'nolarning orasida hech qanday zidlik yo'q. Alloh rostini bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlarga kishilarni Allohning yo'lidan to'squvchilarga u o'ltirishliq bo'lsin yoki sirtdan kelgan bo'lsin, biz kishilarga ibodatga qilgan masjidi haramdan to'squvchilarga, ya'ni haj farzini ado qilish uchun masjidi haramga kelgan mu'minlarni to'squvchilarga qattiq azobni tetitimiz. Kimki masjidi haramda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'ladi ekan, uningga qattiq azobni tetitimiz. Sura Haj 25-oyat to'g'risida. Kishilarni Allohning yo'lidan va haram masjididan to'sqanlarga qilingan tahdid to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarni haram masjididan to'sib, u yerda o'zlarining haj faoliyatlarini ado qilishdan cheklab, o'zlarini haram masjidining egillari deb da'vo qilib olgan kofirlarni aybladi. Bu oyatning mazmunida qaraganda bu suraning Madinada tushganligi ehtimolimi bor. Anfal surasi. Chunki bu oyat mu'minlarni haram masjididan to'sgan kofirlarni ayblab keldi. Kofirlarning mu'minlarni haram masjididan to'sishi payg'ambar alayhissalom Madinaga hijrat qilib bo'lgandan keyin bo'lgan ishdir. Bu sura payg'ambar alayhissalom Madinadagi chig'ida yuz bergan bir ish to'g'risida tushgan. Amaliyotda bo'lsa ular haram masjidining egillari emasdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi:
ular boshqalarning masjidi haromga kirishini to'sib Alloh ularga nemish azob qilmasin. Ular masjidi haromning egillari emas. Masjidi haromning egillari taqvolardan boshqalar emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi. Anfal surasi 34-oyat. Kafirlarga kishilarni Allohning yo'lidan to'squvchilarga u o'ltirishliq bo'lsin yoki sirtdan kelgan bo'lsin, biz kishilarga ibodatgoh qilgan masjidi haromdan to'squvchilarga, ya'ni haj farzini ado qilish uchun masjidi haromga kelgan mu'minlarni to'squvchilarga qattiq azobni tetitimiz. Ya'ni kafirlar kafir bo'lganligining ustiga amniyatda haram masjidiga eng loyiq bo'lgan mu'minlarni haram masjidiga kirishdan to'sidi. Makkaning uylarini ijaraga qo'yish masalasi to'g'risida kafirlarga kishilarni Allohning yo'lidan to'squvchilarga u o'ltirishlik bo'lsin yoki sirtdan kelgan bo'lsin, biz kishilarga ibodatga qilgan masjidi haromdan to'squvchilarga, ya'ni haj farzini ado qilish uchun masjidi haromga kelgan mu'minlarni to'squvchilarga qattiq azobni tetitimiz. Ya'ni kishilar mayli ular Makkada o'ltirishlik yoki sirtdan kelgan bo'lsin, haram masjidida ibodat qilishda teng huquqli bo'lganidek, Makka zaminida o'ltiraqlashish va uy tutish ishidimi teng huquqlidir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhum aning yuqoridagi oyatning ma'nosiga asosan kishilar mayli Makkalik bo'lsin yoki sirtdan kelgan bo'lsin, haram masjidi atrofida yerlashalaydi deganligini rivoyat qiladi. Mujahid bu oyatning ma'nosiga asosan Makkalik yoki sirtdan kelgan bo'lsin, kishilar haram masjid atrofida uy tutib o'rinlashishda teng huquqlidir dedi. Abu Salih Abdurrahman ibn Sabit va Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam qatorliqlarmi bu vaqtda shunday dedi. Abdurazzaq Muammarning Qatadaning bu vaqtda shunday deganligini rivoyat qiladi. Bu Imom Shafi'i va Ishoq ibn Rahiviya Xif masjidida o'ltirib talashib qolgan bir masaladir. Bu talash tartishda Ahmad ibn Hanbalmo bor edi. Bu talash tartishda Imom Shafi'i Alloh undan rozi bo'lsin, kishilar Makkaning uylarini setib olganga o'xshash haq yo'l bilan shaxsiy mulk qila oladi, miros qilib qoldira oladi va ijaraga qo'ya oladi degan ko'z qarashga keldi. Va bu ko'z qarashga Usama ibn Zayd rivoyat qilgan tövendagi hadisni dalil qilib keltirdi. Usama ibn Zayd bunday rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, sen ata Makkadagi uyingga tushamsan" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Uqayl bizga biror uy qo'yib qo'ydimi?" Uqayl payg'ambar alayhissalomning iymon etmagan urug' tuqqanlaridan bo'lib, payg'ambar alayhissalom hijrat qilib Makkani tashlab ketgandan keyin payg'ambar alayhissalomning Makkadagi uyiga ega bo'lib, uni setib etgan. Fatih bo'lishdan bir kun burun Usama payg'ambar alayhissalomga yuqoridagi so'zni qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Uqayl bizga biror uyni sotmay tashlab qo'yganmi?" degan javob berdi. Kafir musulmon kafirga mirosxo'r bo'la olmaydi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Shafi'i ko'z qarashini, ya'ni Umar ibn Xattobning tuvandagi ishi bilan dalilladi. Rivoyat qilinishicha, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Makkada Safvan ibn Umayyadan bir uyni 4000 dirham kumushga setib olib turma qilgan. Shunga Tavus va Amr ibn Dinarmo mushu ko'z qarashga keldi. Ammo Ishoq ibn Rahiviya Makkaning uylari miros qilib qoldirilmaydi va ijaraga qo'yilmaydi degan ko'z qarashga keldi. Bu bir turkum salaf olimlarining qarashidir. Bu haqda Mujahid va Qatada Ata shunday dedi. Ishoq ibn Rahiviya o'zining ko'z qarashiga Ibn Majah Alqama ibn Nazlardan rivoyat qilgan tuvandagi hadisni dalil qilib keltirdi. Alqama ibn Nazlama mundaq deb rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Abu Bakr va Umar radhiyallohu anhular vafot bo'lib ketgan chaqda Makkaning uylari egisiz uylar deb qaralatdi. Qo'lida bir uy bor kishi uyga ehtiyoj bo'lsa kirib o'ltiradi. Ehtiyoj bo'lmasa boshqalarga bekorlab beradi. Abdurazzaq Abdullah ibn Amirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Makkaning uylarini setish va ularni ijaraga berish halol emas. Abdurazzaq ibn Jarirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ata haramdan ijara berishdan to'sdi. Anglashimcha Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu sirtdan kelgan hojilarning Makkadagi uylarini qorovlariga tushish uchun u uylarga ishq bekitishdan to'sdi. Qo'roqcha avval ishq o'rnatgan kishi Suhayl ibn Amr bo'ldi.
Şunun bilan Ömer roziyallohu anhu bu ish haqida uning odam avatib Suhayl ibn Amr Ömer roziyallohu anhuga ey mo'minlarning boshlig'i, mening ahvolimni obdan o'ylab baqsang, men tijorat qiladigan odamman. Men mollarimni saqlash uchun uyimga ikki ishk o'rnatdim dedi. Ömer roziyallohu anhu uningga undaq bo'lsa mayli dedi. Abdurrazzaq Mujohiddan Ömer ibn Xattob roziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ey Makkaliklar, sirtdan hajga kelgan kishilarning xohlagan uyga tushishi uchun sizlar uylaringizga ishik bekitib olmanglar. Muammar u o'ltirishliq bo'lsin yoki sirtdan kelgan bo'lsin degan oyatning ma'nosi haqida Atoining sirtdan hajga kelganlar Makkaning uylariga xohlagancha tushalaydi deganligini anglaganligini rivoyat qildi. İmam Daruqutni Abdullah ibn Amirning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimki Makkaning uylarini ijara qo'yib, uning pulini yesa, o't yegan bo'ladi. Ammo Imom Ahmad ikki tarafning dalil faktlarini birlashtirish uchun o'rta hol yo'l tutib, Makkaning uylari shaxsiy mulk qilindi va miros qo'yildi, lekin ijara qo'yilmaydi dedi. Alloh to'g'risini bilguchidir. Haramda qasdan gunoh ishlarni qilmoqchi bo'lgan kishilarga qilingan tahdid to'g'risida. Kimki masjid haramda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'ldi-ekan, uningga qattiq azobni tetitimiz. Ya'ni kimki haramdan cho'ng gunohdan birini qasdan qilmoqchi bo'ldi-ekan, uningga Alloh taolaning azobini qattiq bo'ladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning zulm bilan degan oyatning ma'nosi Alloh taolaga sherik keltirish bilan deganlikdir. Deganligini rivoyat qiladi. Bu vaqtda oyatning ma'nosi mundaq bo'ladi. Kimki haram masjidida sherik keltirish bilan gunoh qilmoqchi bo'ldi-ekan, uningga qattiq azobni tetitimiz. Avvi Alloh taolaning zulm bilan degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning yana mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu ish biror kishiga arziyat berish yoki uning bilan jidallashishdak. Alloh taolo haramda harom qilib cheklagan ishlarni halol sanab, zulm qilmagan kishiga zulm qilish yoki jidallashmagan kishi bilan jidallashishdak qilmishlaridir. Kimki shundaq ishlarni qilsa, uningga qattiq azobni tetish kutilib ketgan bo'ladi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Bu oyatda haramda yomon ish qilganlar, ya'ni yomon ish qilgan kishi ko'zda tutilgan. Haramda qasdan yomon ish qilmoqchi bo'lgan kishini, garchi u kishi u ishni qilmasa-mu, jazolashi o'ziga xos bir alohidaligidir. Ibn Abu Hatim Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning kimki masjid haramda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'ladi ekan, uningga qattiq azob tetitimiz degan oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Agar bir kishi garchi u Adan Abyan degan yerda bo'lsa-mu, u Yamandagi bir shahardir. Haramda qasdan bir gunoh ishni qilmoqchi bo'ldi-ekan, albatta Alloh taolo uningga qattiq azobni tetitadi. Buni Imom Ahmad rivoyat qilgan. Said ibn Jubayr mundaq dedi. Haramda ishlaydigan ishchilarni eng oddiysi tillash, ig'ir bo'lgan uningdan cho'ng ishlarni qilish haramda zulm bilan gunoh qilganlik hisoblandi. Habib Abu Sabit bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Haramda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'lgan kishi bug'doy, qo'noq qatorliq ashliqlarni saqlab qo'yib, keyincha qimmatbaho setish maqsadida to'plagan kishidir. Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi haqida shundaq dedi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida yana mundaq dedi. Payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Unaysni bir muhojir va bir ansoriy kishi bilan bir yerga avatidi. Ular o'zlarining nasablari bilan faxrlanishga boshlaydi. Shuning bilan Abdullah ibn Unays ochiqida ansarni o'ltirdi. Islom dinidan yana o'lib Makka qochib ketdi. Shuning bilan Alloh taolo uning to'g'risida bu oyat nozil qildi. Kimki masjid haramda zulm bilan gunoh qilmoqchi bo'ladi ekan, ya'ni kimki islomda yana o'lib haramga kira olsa, uning qattiq azobini tetitimiz. Yuqorida kelgan asarlarning hammasi yuqorida bayon qilingan ishlarning gunoh ishlar ekanligini ko'rsatib kelgan bo'lsa-mu, lekin bu oyatning uningdanmi cho'ng ishlarni o'z ichiga oladi. Shunga pil egillari bo'lgan habashlarni Ka'bani o'rib etmoqchi bo'lgan kelganda Alloh taolo ularning ustiga top-top qushlarni avatdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: Parvardigoringning fil egillarini qandoq qilganligini ko'rmadingmi? U ularning hiyla-mikrni barbod qilmadimi? U ularning ustiga top-top qushlarni avatdi. Qushlar ularga sopol tashlarni etib, ularni chayini bitilgan samandek qilavetdi.
Fil suresi 1. ayetdan 5. ayetgacha. Ya'ni Alloh taolo ularni titma qilib yo'qitib, Ka'baga yomonlik qilmoqchi bo'lgan har qanday bir kishi uchun ibrat qildi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Ka'baga urush ochmoqchi bo'lib kelgan bir qo'shin Bayda degan yer kelganda, ulardan birim qoldirilmay zaminga yutqizib o'tildi. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida Ibrohimga Baytullohning o'rnini tayinlab berdik. Onunğa aytdikki, menga hech narsani sherik keltirmagin. Tavaf qiluvchilarga, qiyam qiluvchilarga, ruku qiluvchilarga, sajda qiluvchilarga mening uyimni pok qilgin. Kishilarning orasida ularni hajga chaqirib nido qilgin. Ular piyoda va o'roq tugilarga minib keladi. O'roq tugilar yiroq yo'llarni besib keladi. Sura Haj 26-27 oyat to'g'risida. Ka'baning silinganligi va kishilarning hajga chaqirilganligi to'g'risida. Öz vaqtida Ibrohimga Baytullohning o'rnini tayinlab berdik. Onunğa aytdikki, men hech narsani sherik keltirmagin. Tavaf qiluvchilarga, qiyam qiluvchilarga, ruku qiluvchilarga, sajda qiluvchilarga mening uyimni pok qilgin. Alloh taolo bu oyatda birinchi kundan boshlab Alloh taoloni bir deb bilish aqidasi va sheriki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilish ustiga qurilgan pok bir zaminda Alloh taolodan boshqasiga ibodat qilib, Alloh taologa sherik keltirganlarni aybladi va tanqidladi. Ondan İbrahim alayhissalomning Ka'bani silish uchun uning Ka'baning o'rnini ko'rsatib qo'yganligini va uningga Ka'bani silish ishini topshirib, Ka'bani silishga ruxsat berganligini bayon qildi. Ka'baning eng avval salgan kishi İbrahim alayhissalomdir. İbrahim alayhissalomdan burun Ka'ba silinmagan edi. Deydigan ko'p sonli olimlar Ka'bani eng avval salgan kishining İbrahim alayhissalom ekanligiga yuqoridagi oyatni dalil qilib keltirdi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Zar raziyallohu anhuning bu haqda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomdan: "Ya Allohning payg'ambari, qaysi masjid eng avval silingan?" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom Haram masjidi eng avval silingan deb javob berdi. Men ondan qaysi masjid silingan deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidi deb javob berdi. Men undan masjidning oraliqidagi qancha vaqt bor? O ikki masjidning oraliqida qancha vaqt bor deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom ikkisining oraliqida 40 yil bor. Ya'ni Aqsa masjidi Haram masjididan 40 yil keyin silingan deb javob berdi. Alloh taolo yer yuzidagi masjidlarning ichida Haram masjidining eng avval silinganligi haqida mundaq dedi. Haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir. Muborakdir, jahon ahliga hidoyatdir. Uning ochiq alomatlar borki, maqom Ibrohim shularning biri. Baytullohga kirgan odam amin bo'ladi. Qodir bo'la olgan kishilarning Alloh uchun Ka'bani ziyorat qilishi ularga farz qilindi. Kimki inkor qildi ekan, ya'ni hajni tark edir ekan, ziyni o'ziga. Shubsizki Alloh ahli jahondan, ya'ni ularning ibodatidan behojatdir. Al-Imron surasi 96-97 oyatlar. İbrahim bilan Ismoilga uyimni, ya'ni Ka'bamni tavaf qiluvchilar, itkabda o'tiruvchilar, ruku qiluvchilar, sajda qiluvchilar uchun pok tutishni buyurdik. Baqara surasi 125-oyatning bir qismi. Öz vaqtida Ibrohimga Baytullohning o'rnini tayinlab berdik. Uning aytdiki, men hech narsani sherik keltirmagin. Ya'ni, ey Ibrohim, sen Ka'bani mening nomimga qurgin, mening uyimni pok qilgin. Qatada va Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mening uyimni sherikdan pok qilgin deganlikdir dedi. Tavaf qiluvchilarga, qiyam qiluvchilarga, ruku qiluvchilarga, sajda qiluvchilarga mening uyimni pok qilgin. Ya'ni sen mening uyimni sheriki yo'q bir Allohga ibodat qilgan kishilarga sherikdek narsalardan pok qilgin. Tavaf bo'lsa, hammaga ma'lum bo'lgan Ka'baning qishidan boshqa yerda qilg'il bo'lmaydigan bir ibodatdir. Oyatdagi qiyam qiluvchilarga degan so'zdan namozning qiyamda turuvchilar ko'zda tutiladi. Shu Alloh taolo uning keyindilla ruku qiluvchilarga, sajda qiluvchilarga deb bayon qildi. Alloh taolo bu oyatda tavaf qilish bilan namoz o'qishni bir yerda keltirdi. Chunki bu ikki ibodatning ado qilinishi Ka'ba bilan bog'lanishlidir. Ya'ni tavaf Ka'baning qishidan boshqa yerda ado qilinmaydi. Ammo namozga kelsak, qiblaning qaysi tarafda ekanligini bilolmagan chog'da o'qigan yoki urush qilayotgan chog'da o'qigan namozlarni va yoki safarda ketib o'tib o'qigan namozlarni o'qigan nafl namozlarni hisoblab olmaganda
ya'ni qiblaning qaysi tarafda ekanligini bilolmagan chog'da yaxshi o'ylangandan keyin gumonicha bu taraf qibla deb faraz kuchli bo'lgan tarafga qarab namoz o'qisa, garchi u taraf qibla bo'lmasa-mu, o'qigan namozi ado bo'ladi. Urushda qibla tarafga qarab namoz o'qisa, dushman orqa tarafdan kelib qirib va yoki jang toza qizib ketganlikdan qibla tarafga yuz keltirgili bo'lmaydigan holat shakllansa, mayli u qaysi tarafga qaragan bo'lsin, yoki uni mangib ketib o'tib bo'lsin, yoki uloqda mingan bo'lsin, yoki tank aeroplanlarning ustida yuz keltirolmasa bo'lsin, namoz o'qiganlarla bo'lsa, o'qigan namozi ado bo'ladi. Safar ustida ketayotgan bir kishi u mayli harva, eshak va mashinaning ustida yoki aeroplan bo'lsin, nafl namoz o'qigach mangay deb nafl namoz o'qigan bo'lsa, ketayotgan yo'lning yo'linishi qibla tarafga to'g'ri kelmay, boshqa tarafga qarab o'qigan bo'lsa-mu, o'qigan namozi durust bo'ladi. Namoz o'qiganda cho'qim qiblaga yuz keltirish lozim. Agar namoz o'qiganda qiblaga yuz keltirilmasa, namoz ado qilingan bo'lmaydi. Kishilarning orasida ularni hajga chaqirib nido qilgan, ya'ni kishilarni men seni silishga buyurgan, bu kabini haj qilishga buyurib, ularning orasida chaqiriq ilib borgan. Rivoyat qilishicha, Ibrohim alayhissalom: "Ey Parvardigorim, ovozim hamma kishilarga yetmasa, kishilarga bu chaqiriqimni qanday yetkazaman?" deydi. Alloh taolo sen chaqirgan uni yetkazish bizning ustimizga deydi. İbrahim aleyhisselam o'rnida turibla: "Ey insonlar, Parvardigoringlar haqiqatan ibodat uchun bir uy soldirdi. Sizlar u uyni haj qilish uchun kelinglar" deb to'g'ladi. Shuning bilan tog'lar pasiltilib berildi. İbrahim aleyhisselamning ovozi zaminning hamma taraflariga yangrab ketdi. Hatto onalarning qo'rqitga tek tug'ilmagan to'rilmalar va otalarining pushtidagi insonlarning nasllari bu ovozni angladi. İbrahim aleyhisselamның bu chaqiriqini anglagan barliq tog'lar, toshlar, chalma-kesaklar, seg'iz to'pilar, dal-daraxtlar va Alloh taolo haj qiladi deb qiyomat kunigacha yezib o'tgan kishilarning hammasi labbayk Allohumma labbayk deb javob qaytardi. Ey Alloh, buyruqingga hozirmiz. Bu İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr va boshqa salaf olimlaridan mush to'g'risida qilingan rivoyatlarning mazmunidir. Ular piyoda va o'riq tugilarga minib keladi. Qodir bo'la oladigan kishi uchun hajga piyoda kelish uloqqa minib kelgandan yaxshi deb qaraydigan olimlar o'zlarining qarashiga bu oyatni dalil qilib keltirdi. Chunki Alloh taolo hajga piyoda kelguvchini o'riq tugilarga minib kelguvchidan burun keltirdi. Bu hajga piyoda berishning yaxshi ekanligini ko'rsatib berdi deydi. Abu Halhala Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning men hajni mangib berib mağınımğa pushaymon qilgandek bir narsa pushaymon qilmadim. Chunki Alloh taolo ular piyoda keladi dedi deganligini rivoyat qildi. Lekin ko'p sondagi olimlar payg'ambar alayhissalomga ergashish yuzidan hajga uloqqa minib kelish yaxshidir. Chunki payg'ambar alayhissalom hajga piyoda kelishga qodir turuqliqmi uloqqa minib kelgan deydi. O'riq to'gilar yiroq yo'llarni besib keladi. Bu oyatlarning ma'nosi Alloh taolaning İbrahim aleyhisselamning tilagan duosidan xabar bergan bunu oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Parvardigorimiz bir qism kishilarning dillarini ularga moyil qilgan. İbrahim surasi 37-oyatning bir qismi. Shunga har bir musulmonning birdan-bir orzusi Ka'bani ko'rish va uni atrofini tavof qilishdir. Shunga Ka'baga kishilar dunyoning hamma joylaridan kelishadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kishilar o'zlariga tegishli bo'lgan diniy va dunyoviy manfaatlarini ko'rsin. Belgilangan kunlarda, ya'ni qurbonlik kunlarida Alloh ularga rizq qilib bergan chorva mollarni, ya'ni to'ga qo'y o'chkilarni Allohning ne'matlariga shukr qilish yuzidan Allohning ismini aytib qurbonlik qilsin. Sizlar qurbonliqlarning go'shidan yanglar, muhtojga, faqirga beringlar. Ondan ular kirlarini tozalasin. Ya'ni ihromdan chiqqandan keyin sochlarini, tirnoqlarini olsin. O'z ustiga olgan ibodatlarini ado qilsin. Qadimiy bayt, ya'ni Baytullohni tavof qilsin. Sura Haj 28-29-oyat to'g'risida. Hajda dunyo va oxirat manfaatlarining borligi to'g'risida. Kishilar o'zlariga tegishli bo'lgan diniy va dunyoviy manfaatlarni ko'rsin. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyat haqida mundaq dedi: Bu manfaatlardan dunyo va oxiratning manfaatlari ko'zda tutiladi.
Oxiratning manfaatlari bo'lsa, haj qilgan kishining Alloh taolaning roziligiga erishishidir. Dunyoning manfaatlari bo'lsa, hojilarning haramda qurbonlik qilgan to'ga, kala va qo'ylarning go'shtlaridan yeyishlari va tijorat qilib pul tepishlaridir. Mujohid va boshqalarmi u manfaatlardan dunyo va oxiratning manfaatlari ko'zda tutiladi dedi. Alloh taolo haramga haj qilg'ili borgan kishining haramda tijorat qilishini niyat qilsa, uningga hech gunoh bo'lmaydiganligi haqida mundoq dedi. Parvardigoringlardan haj mavsumida tijorat va boshqa ovqatlar orqali rizq talab qilinglar. Sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Baqara surasi 198-oyatning bir qismi. Belgilangan kunlarda, ya'ni qurbonlik kunlarida Alloh ularga rizq qilib bergan chorva mollarni, ya'ni to'ga, qo'y, o'chkilarni Allohning ne'matlariga shukr qilish yuzidan Allohning ismini aytib qurbonlik qilsin. Shabi va Hashim ibn Abbas radhiyallohu anhularning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Belgilangan kunlar bo'lsa, Zulhijja oyining avvalgi 10 kunidir. Belgilangan kunlarning shu kunlar ekanligini İmam Buxoriy jazmlashtirdi. Abu Musa Ash'ari, Mujohid, Qatada, Ato, Said ibn Jubayr, Hasan, Zakhok, Ato Xurasan va Ibrohim Naxai qatorliqlardan shuningga o'xshash rivoyat qilindi. İmam Buxoriy ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom boshqa kunlarda qilgan amal ibodatlarni bu kunlarda qilgan amal ibodatlardan ortiq tura olmaydi dedi. Sahabalar Alloh taolaning yo'lida qilgan jihodmi ortiq tura olmamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning yo'lida qilgan jihodmi ortiq tura olmaydi. Lekin jihodga chiqib o'zi shahid qilingan, itimi o'ldirilgan va hamma narsa jihod yo'lida yo'qotgan kishining qilgan jihodi bu kunlarda qilgan amal ibodatlardan ortiqdir dedi. İmam Ahmad ibn Ömer radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kunlarning ichida Alloh taolaning dargohida amal ibodatlar ortiq turadigan va mushu 10 kundek yaxshi ko'rinadigan kunlar yo'q. Shunga u kunlarda la ilaha illalloh, Allohu akbar va alhamdulillahni ko'proq danglar. İmam Buxoriy mundoq deb rivoyat qiladi. Zulhijja oyining avval 10 kunida Ibn Umar bilan Abu Hurayra radhiyallohu anhuma bozorga chiqib Allohu akbar deb takbir aytadi. Boshqa kishilar ham ikkisining takbiriga ergashib takbir aytadi. Bu 10 kun ichiga Arafat kuni kirdi. Imom Muslim Abu Qatadaning Arafat kuni to'g'risida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomdan Arafat kunida ro'za tutishning hukmi to'g'riliq so'ralganda, Payg'ambar alayhissalom "Men Alloh taolo ro'za tutqichining u kunda ro'za tutganligi uchun o'tib ketgan bir yilning va keladigan yana bir yilning kichik gunohlarini kechirib o'tadi deb o'ylayman" dedi. U 10 kunning ichiga hajning eng cho'ng kuni hisoblangan hayitning 1-kunim kirdi. Bu kun to'g'risida hadisda mundoq bayon qilindi. Hayitning 1-kuni Allohning dargohidagi eng ulug' kundir. Sizlar qurbonliqlarning go'shidan yanglar, muhtojga, faqirga beranglar. Bu haqda hadisda mundoq bayon qilindi. Payg'ambar alayhissalom qurbonlik qilish uchun hajga elib kelgan melini o'ltirgan chaqda har bir to'gidan biror parchadan go'sht pishirishga buyurdi. Payg'ambar alayhissalom bu go'shtni yeydi va sho'rpisini ichdi. Husayndan Mujohidning sizlar qurbonliqlarning go'shidan yanglar degan oyatdagi yanglar degan buyruq xuddi Alloh taolaning ihromdan chiqqan chaqanglarda shikar qilsanglar bo'ladi. Maida surasi 2-oyatning bir qismi. Namoz o'qilib bo'lganda, ya'ni namozdan farigh bo'lganlardan keyin zaminga tarilib Juma surasi 10-oyatning bir qismi degan oyatlaridagi shikar qilsanglar bo'ladi deb kelgan buyruqlarga o'xshaydi. Aslida qoida bo'yicha buyruq buyurilgan ishni qilishning lozimligini ko'rsatadi. Ba'zida buyruq ba'zi qoidalarga asosan bir ishni qilishning lozimligini emas, balki bu ishni qilsa hech gunoh yo'q deb bu ishni qilish ruxsat ma'nosini uqtirib keladi. Yuqoridagi 3 oyatda kelgan buyruqlar mana mush xildagi buyruqlardandir deganligini rivoyat qildi. Ibn Jarir bu rivoyatni to'g'ri deb qaradi. Muhtojga, faqirga beranglar. Ikrama bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. U faqirligi ko'rilib turadigan hojatmand kishidir va iffetlik faqirdir. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. U garchi faqir bo'lsa-mu bir narsa tilab qo'lini tanglamaydigan kishidir. Ondan ular
kirlarini tazlasın. Yani ihramdan chiqqandan keyin chachlarini, tirnoqlarini olsin. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kirlarini tozalash bo'lsa, ihramdan chiqish, chechini aldirish, kiyimlarini kiyish, tirnoqlarini ilish va atir chechishdagi ishlardan iboratdir. Ata, Mujahid, Ikrama va Muhammad ibn Ka'b qatorliqlarmo shundoq dedi. U o'z ustiga olgan ibodatlarini ado qilsin. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatdan hajga borg'uchining qurbonlik qilish yusidan nazr qilishga atagan to'gini o'ltirishi ko'zda tutiladi deganligini rivoyat qildi. Qadimiy bayt, ya'ni Baytullohni tavof qilsin. Mujahid mundaq dedi. Bu tavofdan Hayit kuni shaytonga tosh etib bo'lgandan keyin Hayit kunlarida qilingan farz tavof ko'zda tutiladi. Ibn Abu Hatim Abu Hamzaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma menga sen Haj surasini o'qimsan, Alloh taolo bu surada qadimiy bayt, ya'ni Baytullohni tavof qilsin dedi. Shunga haj faoliyatlarining eng oxirida qilinadiganligi Ka'bani tavof qilishdir dedi. Men payg'ambar alayhissalom shunday qilgan. Payg'ambar alayhissalom Hayit kuni Arafat tig'idan Mina tig'iga qaytib kelgan. U yerda qildigan hajning faoliyatini shaytonga tosh etishdan boshlab shaytonga 7 dona tosh otdi. Ondan qurbonlikni bo'g'izlab chechini tushirdi. Ondan haramga qaytib tushib Ka'bani tavof qildi dedi. İmam Buxoriy va Muslim Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom kishilarning hajdagi eng oxirgi faoliyatlarining Ka'bani tavof qilish bo'lishini buyurdi. Lekin u hajdar ayollariga yengillatib berdi. Ya'ni ular hayz oxirlashguncha hamrohlaridan ayrilib qolgan holatda shakllansa, bu chaqda Ka'bani tavof qilmay ketsin bo'ladi. Ka'bani tavof qilganda Ka'baning beqindagi hatim deb atalgan 1 metr egizlikdagi qurilgan tomni birga tavof qilish lozim. Chunki u tomning ichimi Ibrohim alayhissalom solgan Ka'baning ichida bor edi. Keyingi davrlarda Qurayshlar Ka'bani qayta solganda Ka'bani silishga pul yetishmaganlikdan Ka'bani tomgacha bo'lgan orliqdagi Ka'badan chiqarib etib solgan. Shunga payg'ambar alayhissalom Ka'bani tavof qilganda shu tomning ichi teshidan tavof qilib, bu tomdan tortib Ka'bagacha bo'lgan orliqni Ka'baning ichiga kirdi degan. Payg'ambar alayhissalom Sham tarafdagi Ka'baning ikki orliqi Ka'baning ichiga kirdi degan. Sham tarafdagi Ka'baning ikki qirini Payg'ambar alayhissalom Sham tarafdagi Ka'baning ikki qirini selimdi. Chunki u ikki qir Ibrohim alayhissalomning qoidasi bo'yicha selinmagan edi. Ka'baning Sham tarafdagi ikki qiri odam bo'yi qo'brilgan tom tarafda bo'lib, tom bilan Ka'baning orliqidagi yer asli Ibrohim alayhissalom solgan Ka'baning ichidan chiqarib o'tilgan. Shun payg'ambar alayhissalom u yerni selimgan. Qatada Hasan Basriyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ka'ba qadimiy bayt deb ataldi. Chunki u kishilarning ibodat qilish uchun selingan tunji uyidir. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam shundoq dedi. Ikrama Ka'ba shundoq deb ataldi. Chunki u Nuh alayhissalomning zamonida bo'lgan to'pon balasidan qutulib qolgan dedi. Husayf Ka'ba shundoq deb ataldi. Chunki hech bir zo'migar uning ustidan g'alaba qila olmadi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Haj ibadati ana shudur. Kimki Allohning dinining ahkomlarini ulug'lasa, ya'ni haj jarayonida Allohning buyruqlarini bajo keltirib, man'iy qilingan ishlardan cheklansa, bu Parvardigorning dargohida uning dunyo va oxiratdagi uchun yaxshidir. Sizlarga chahar paylardan Qur'onda haromligi bayon qilinganlaridan boshqalari halol qilindi. Sizlar butlardan iborat nejisdan saqlaninglar, yolg'on guvohlik berishdan saqlaninglar. Allohga xolis ibodat qilinglar, uningga sherik keltirmanglar. Kimki Allohga sherik keltiradigan, u go'yo osmondan tashlanib, qushlar uni ilib qochgandek yoki bo'ron uni ilib berib, yiroq joylar tashlab etgandek bo'lib qoladi. Sura Haj 30-31 oyat to'g'risida. Yomon ishlardan saqlanganlarga ajr beriladiganligi to'g'risida. Haj ibadati ana shudur.
Ya'ni mana bu haj faoliyatlarini ado qilish uchun qilishga buyurilgan ishlar va uningga beriladigan katta ajrlardir. Kimki Allohning dinining ahkomlarini ulug'lasa, ya'ni kimki Alloh taologa ibodat asi bo'ladigan, Alloh taolo qilishni cheklagan va qilsa gunoh bo'ladigan ishlarni qilishdan saqlansa, bu Parvardigorning dargohida uning dunyo va oxiratdagi uchun yaxshidir. Ya'ni u kishining shu ishlarni qilishdan saqlanganligi uchun uningga ko'p yaxshilik va ko'p ajr bor. Xuddi yaxshi amal ibodatlarni qilganligi uchun ko'p savob va ajr bo'lganidek, harom qilingan va cheklangan ishlarni qilmaganligi uchunmi ko'p savob va ajr bo'ladi. Sizlarga shahar boylardan mayli bular o'z vaqtida arablar o'zlariga o'zlari harom qilib olgan va bahira 8ni tuqqan, 5-si erkak tuqqan to'gi bo'lib, jahilat arablari bu to'gining quliqini yerib qo'yib, o'z mayliga qo'yib beradi. Minmaydi, yuk ortmaydi. Saiba kishidan 10ni tuqqan to'gi bo'lib, minilmaydi, qirqilmaydi. Suti musofirlarga beriladi. Vasila birinchini va ikkinchini tish tuqqan butlar uchun o'z mayli qo'yib o'tilgan to'gi. Ham 10 to'giga atib olgan bug'ra to'gi bo'lib, ular uni minmaydi. Yemak-ichmakda o'z mayliga qo'yib beradi. Alloh yuqoriga qilishni buyurgani yo'q. Maida surasi 103-oyatning bir qismi degan oyatda bayon qilinib kelgan chahar baylar bo'lsin, Qur'onda haromligi bayon qilinganlaridan boshqalari halol qilindi. Haromligi Qur'onda bayon qilingan hayvonlardan tuvandagi oyatdan ko'ra olgan bo'ladi. Sizlarga o'z o'lib qolgan hayvon, qon, cho'shqa go'shi, Allohdan g'ayrining, ya'ni butlarning nomi tilga ilinib bo'g'izlangan hayvon, bo'g'ib o'ldirilgan hayvon, urib o'ldirilgan hayvon, egizdan yiqilib o'lgan hayvon, hayvonlar tarafidan usib o'ldirilgan hayvon, yirtqich hayvonlar yerib o'ldirib yegan hayvonlarning go'shini yeyish harom qilindi. Maida surasi 3-oyatning bir qismi. Bu haqda Ibn Jarir mo shundoq dedi va Qatadaning mo shundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning bandalarni shirik keltirish va yolg'on so'zlashdan yiroq bo'lishiga buyurganligi to'g'risida. Sizlar butlardan iborat najisdan saqlaninglar, yolg'on guvohlik berishdan saqlaninglar. Alloh taolo bu oyatda Alloh taologa shirik keltiradigan narsa but bilan yolg'on guvohlik berish bir yerda keltirildi. Bu ikkisini tövendeki ayet edimi bir yerde keltirgan. Ey Muhammed, ularga aytqinki, Parvardigorim oshkora va yo'shirin yomon ishlarning hammasini, gunohlarni, kishilarga nohaq chaqilishni, Allohning sheriki bo'lishqa, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarni Allohga sherik keltirishni, o'zinglar bilmaydigan narsalarni Alloh nomidan qalaymaqon so'zlashni harom qildi. A'rof surasi 33-oyat. Alloh taoloning Alloh nomidan qalaymaqon so'zlashni harom qildi degan oyatidan yolg'on guvohlik berish ko'zda tutiladi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Bakrning yolg'on guvohlik to'g'risida mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom, "Agah bo'linglar, men sizlarga eng cho'ng gunohlardan xabar beraymi?" dedi. Biz ey Allohning payg'ambari shundoq qilgan dedik. Payg'ambar alayhissalom, "O cho'ng gunohlar bo'lsa, Alloh taologa sherik keltirish va ota-onaga osiylik qilishdir" dedi. Payg'ambar alayhissalom bu so'zlarni qilayotganda yo'linib o'ltirgan edi. Keyin birdilar Rasululloh o'ltirib, "Bilib qo'yinglarki, yolg'on guvohlik berish, bilib qo'yinglarki, yolg'on guvohlik berish" deb Payg'ambar alayhissalom bu so'zni takrorlamaganlikdan biz hatto kashki Payg'ambar alayhissalom so'zini to'xtab qolsgan deb ketdik. Imom Ahmad Huzaym ibn Patik Asadning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni bomdod namozini o'qib bo'lib, qo'pib yolg'on guvohlik berishning gunohi Alloh taologa sherik keltirishning gunohi bilan barobardir dedi. Va bu so'zni dalillab, sizlar butlardan iborat nejisdan saqlaninglar, yolg'on guvohlik berishdan saqlaninglar, Allohga xolis ibodat qilinglar, uningga sherik keltirmanglar degan oyatni o'qidi. Allohga xolis ibodat qilinglar, ya'ni nohaqdan yiroq bo'lgan va haqni ko'zlagan holda Alloh taologa xolis ibodat qilinglar. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: "Uningga sherik keltirmanglar." Ondan Alloh taolo mushriklarning o'zining ozg'inligida, halokatida va to'g'ri yo'lidan yiroqlab ketishidan qandoq
holatda bo'lganligiga bir misol keltirib mundaq dedi: kimki Allohga shirik keltiradigan, u go'yo osmondan tashlanib, qushlar uni ilib qochgandek yoki bo'ron uni ilib berib, yiroq joylarga tashlab etgandek bo'lib qoladi. Shunga baro farishtalar kofirning jinini ilib, uning ruhini osmonga ilib chiqqanda, uning ruhi uchun osmonning eshiklari ochilib berilmaydi. Shuning bilan uning ruhi osmondan tashlab etiladi, dedi. Bu so'zni dalillab yuqoridagi oyatni o'qidi. Buningga munosabatli hadis Ibrohim surasining 27-oyatining tafsirida so'zlab o'tildi. Alloh taolo mushriklar uchun: "Ey Muhammad, ularga aytqinki, biz Allohni qo'yib bizga foyda ziyon yetkazolmaydigan butlarga ibodat qilamdik. Bizni Alloh hidoyat qilgandan keyin orqamizga chekinamdik, ya'ni murtad bo'lamdik. Mubada biz shunda qildigan bo'lsak, mundaq bir odamga shaytonlar uni bir cho'lga boshlab borgan, cho'lda u tangriqab qolgan, do'stlari uni bir kel deb to'g'ri yo'lga chaqirayotgan, u chaqiriqni qabul qilmay oxiri halok bo'lgan odamga o'xshab qolamiz" degan oyatida bir misol keltirgan edi. An'am surasi 71-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ish mana shundoq. Kimki diniy ishlarni, jumladan hajning amallarini, qurbonliqlarni ulug'laydi ekan, bu dinlarning taqvolaridandir. Muayyan muddatgacha, ya'ni bo'g'izlaydigan vaqtgacha qurbonliq mollaridan sig'ib, nasllantirib, minib foydalansizlar. Ondan uni bo'g'izlashga tegishli joy Baytullohning yinidir, ya'ni haramdir. Sura Haj 32-33-oyat to'g'risida. Qurbonliqning bayoni to'g'risida. Ish mana shundoq. Kimki diniy ishlarni, jumladan hajning amallarini, qurbonliqlarni ulug'laydi ekan, ya'ni Alloh taolaning buyruqlarini ulug'laydi ekan, bu dinlarning taqvodorligidandir. Qurbonlik qilish uchun boqqan qo'y, kala va tugunlarni ulug'lashmi Alloh taolaning buyruqlarini ulug'lashning qatoridandir. Akam bu vaqtda Muqassamdan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi: Mollarni qurbonlik qilish uchun ulug'lash bo'lsa, u mollarni yaxshi samartish va chiroyli beqishdir. Abu Umama ibn Sahil bu vaqtda mundaq dedi: biz Madinada qurbonlik qilish uchun boqqan mollarni samartib yeydik. Ya'ni musulmonlar qurbonlik qilish uchun boqqan mollarni semiz boqadi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Ibn Majah Abu Rafi'ning mundaq deganligini rivoyat qildi: Payg'ambar alayhissalom cho'ng, semiz, munguzlik, qarag'i mayil, iqish rangli ikki erikni qurbonlik qildi. Abu Davud va Ibn Majah Jabirning mundaq deganligini rivoyat qildi: Payg'ambar alayhissalom munguzlik, qarag'i mayil, iqish rangli ikki erikni qurbonlik qildi. Ali radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhissalom bizni qurbonlik qilmoqchi bo'lgan mollarning ko'z va quloqlariga qarab beqishimizga hamda quloqlarining uchi yoki uning tuvidan kesib o'tilgan yoki qulqi uzuniga tilib o'tilgan va yoki yumaloq teshib o'tilgan mollarni qurbonlik qilmasligimizga buyurdi, dedi. Bara Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: Qurbonlik qilish durust bo'lmaydigan 4 xil mol bor. Ular bo'lsa ko'z olg'ay, kesal, to'kur va biror ustixonli sunuq mollardir. Bu hadisni Imom Ahmad, Tirmiziy, Ibn Majah, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qildi. Qurbonlik qilishga atagan mollardan foydalanishga bo'ldiganligi to'g'risida. Muayyan muddatgacha, ya'ni bo'g'izlaydigan vaqtgacha qurbonlik mollaridan sig'ib, nasllantirib, minib foydalansizlar. Ya'ni qurbonlik qiladigan vaqt kelib bo'lguncha sizlar qurbonlik qilish uchun tayyorlagan mollarning sutidan, yo'g'idan, tevtidan foydalansizlar va uningga minish bilan foydalansizlar. Muqassam Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida: sizlar qo'y, kaladek mollarni qurbonlikqa otmaganlar bo'lsanglar, ulardan foydalana olasizlar deganligini rivoyat qiladi. Ular bu mollarni qurbonlik atab bo'lgan bo'lsa-mu, agar ularga ehtiyoj tushib qolgan bo'lsa, ulardan foydalansa bo'ladi degan ko'z qarashlarimi bor. Bularning dalili Imom Buxoriy va Muslim Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisdir. Payg'ambar alayhissalom bir to'gini haydab mangayotgan bir kishini ko'rib, uning mingan dedi. U kishi bu qurbonlik qilish uchun atalgan to'giydi, dedi. Payg'ambar alayhissalom ikkinchi yoki uchinchi qatimda voy sana uningga mingan, dedi. Imom Muslim bir rivoyatda Jabirning mundaq deganligini rivoyat qildi:
Payg'ambar alayhissalom u kishiga agar uningga minishga ehtiyojing tushib qolsa, uningga odatda mingan dedi. Ondan uni bo'g'izlashga tegishli joy Baytullohning yinidir, ya'ni haramdir. Hajga mangan kishi qurbonlik qilish uchun ilib mangan mollarini bo'g'izlaydigan joy haramdir. O joyning haram ekanligini Alloh taolaning tövendagi oyatlardan ko'rib olgan bo'ladi. Ey mu'minlar, sizlar ovlagan hayvonlarni ihromda yoki haramda turib o'ltirmanglar. Sizlardan kimki uni qasddan o'ltiradigan ishning vabolini tetish uchun uning jazosi ikki adil kishining baholashi bo'yicha aniq o'ltirilgan o'g'ga o'xshash uy hayvonlaridan birini Ka'baga ilib berib qurbonlik qilishdir. Maida surasi 95-oyatning bir qismi. Ular kafir bo'ldi. Sizlarni Masjid-i Haramdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Fatih surasi 25-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Har ummat Alloh ularga rizq qilib bergan chorvalarni shukr qilish yuzidan qurbonlik qilganlarida Allohning ismini aytsin deb ularga qurbonlikni belgiladik. Sizlarning ilahinglar bir ilahdir. Uningga bo'ysuninglar. Itoatmanlarga xush xabar bergin. Ular shundoq kishilarki, Alloh yod etilsa, ularning dillari qo'rqib titraydi. O'zlariga yetgan arziyatlarga sabr qiladi. Namoz o'taydi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga beradi. Surah 34-35-oyat to'g'risida. Qurbonlik qilishning barliq qavmlarda yo'lga qo'yilgan ish ekanligi to'g'risida. Har ummat Alloh ularga rizq qilib bergan chorvalarni shukr qilish yuzidan qurbonlik qilganlarida Allohning ismini aytsin deb ularga qurbonlikni belgiladik. Alloh taolo bu oyatda qurbonlik qilganda va mol o'ltirganda Alloh taolaning ismini atashning hamma qavmning ichida yo'lga qo'yilib kelganligidan xabar berdi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumani ularga qurbonlikni belgiladik degan oyatining ma'nosi ularga bayram kunini belgiladik deganligini rivoyat qildi. Ikrama bu oyatning ma'nosi haqida ularning qurbonlik qilishga ilib borgan mollarini o'ltirishi uchun Makkani belgiladik deganlikdir. Chunki Alloh taolo hech bir qavmga Makkadan boshqa bir yerni qurbonlik qilish uchun ilib berilgan molni o'ltirilgan joy qilmadi, dedi. Mollarning Alloh taolaning ismini atab o'ltirganligi to'g'risida Imom Buxoriy va Muslim Anas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qariga moyil va munguzlik ikki qo'yni ilib kelib, Alloh taolaning ismini atab takbir aytib va putini qo'yning bir tarafida qo'yib bo'g'izladi. Sizlarning ilahinglar bir ilahdir. Uningga bo'ysuninglar. Ya'ni hammanglarning ibodat qiladigan ilahi birdir. Barliq payg'ambarlarning ilib kelgan shariatlari boshqa bo'lsa-mu va shundaqla ba'zi payg'ambarlarning ilib kelgan shariati ba'zisining shariatining hukmini amaldan qoldirsa-mu, o payg'ambarlarning hammasi shirik yo'q bir Alloh taologa ibodat qilishga chaqirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: "Ey Muhammad, sendan ilgari va avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir, menga ibodat qilinglar" deb vahiy qildik. Anbiya surasi 25-oyat. Onunğa bo'ysuninglar, ya'ni ixlosmandlik qilinglar va uning hukmiga bo'ysuninglar. Itoatmanlarga xush xabar bergin. Savri bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: Alloh taolaning hukmiga rozi bo'lgan va uningga bo'ysungan itoatmanlarga xush bishorat bergin. Alloh taolo u itoatmanlarning qandoq kishilar ekanligini bayon qilib mundoq dedi: Ular shundoq kishilarki, Alloh yod etilsa, ularning dillari qo'rqib titraydi. O'zlariga yetgan arziyatga sabr qiladi. Namoz o'taydi. Ularga biz rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga beradi. Ya'ni ular Alloh taolo rizq qilib bergan halol mollaridan o'zlarining xotun bola-vaqillariga, urug' tuqqanlariga, faqir va ehtiyojli kishilarga beradi. Va Alloh taolaning belgilamalariga rioya qilish bilan birga hamma maxluqotlarga yaxshilik qiladi. Ammo munofiqlarning sifatlari bundoq emas. Biz munofiqlarning sifatlarini Tavba surasida bayon qilib o'tdik. Bismillahirrohmanirrohim. Ka'baga ilib beriladigan to'gini Allohning dinining alomatlaridan, ya'ni hajning ahkomlaridan qildik. Ularda sizlarga nurg'un foyda bor. Ularni qator qilib turg'izib, ya'ni ularning oldi so'l putini bog'lab, 3 put bilan turg'izib bo'g'izlaganinglarda Allohning ismini tilga ilinglar.
ya'ni bismillah denglar. Ular bo'g'izlanib jini chiqqanda ularni yanglar. Qanoatchan muhtojlarga va saillarga beringlar. Sizlarni shukr qilsin deb u tugilarni sizlarga bo'ysundirib berdik. Sura Haj 36-oyat to'g'risida. Qurbonlik uchun atagan tugini bo'g'izlashga buyurish to'g'risida. Ka'baga erib berilgan tugini Allohning dinining alomatlaridan, ya'ni hajning ahkomlaridan qildik. Alloh taolo bu oyatda bandalariga tugini qurbonlik uchun ne'mat qilib berganligini, uni o'zining dinining alomatlaridan qilganligini va uni qurbonlik qilinishi uchun Ka'baga ilib berilganligi hamda uning Ka'baga ilib berilgan eng yaxshi qurbonlik ekanligini bayon qildi. Alloh taolaning tuga va kalaga o'xshash mollarni qurbonlik uchun Ka'baga ilib berilgan mollar qilganligini tövendeki oyatdan ko'rib olgan bo'ladi. Mo'minlar Allohning dinining alomatlarini, ya'ni hajda toatning belgisi hisoblangan ishlarni tark etish bilan shahri harom da urush qilishni, hadiyni, ya'ni Ka'baga atalgan qurbonlikqa daxl taruz qilishni, qalada, ya'ni hajda qurbonlik qilinadigan mol ekanligini bildirish uchun hayvonga isib qo'yilgan narsalarga cheqilishni, Parvardigoringning fazlini va roziligini tilab Baytullohga haj uchun yoki umr uchun kelguvchilarga cheqilishni halol sanamanglar. Maida surasi 2-oyatning bir qismi. Ka'baga ilib berilgan tugini Allohning dinining alomatlaridan, ya'ni hajning ahkomlaridan qildik. Ato ibn Umar, Said ibn Musayyab, Hasan Basri, Mujahid qatorliqlar qurbonlik uchun Ka'baga ilib berilgan tuga va qo'ydek mollarning ichiga kalim kirdi dedi. Ko'plagan olimlarning ko'z qarashicha bir kalaga 7 kishi sheriklashsa bo'ladi. Bu to'g'risida Jabir ibn Abdullah va boshqalarning bunday deganligi rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom bizni qurbonlik mollarining ichidan tuga va kalaga 7 kishining sheriklashimizga buyurdi. Ularda sizlarga nurg'un foyda bor. Ya'ni oxiratda nurg'un savob bor. Ularni qator qilib turg'izib, ya'ni ularning oldi so'l putini bog'lab 3 put bilan turg'izib bo'g'izlaganinglarda Allohning ismini tilga ilanglar, ya'ni bismillah denglar. Mutallib ibn Abdullah ibn Hantab Jabir ibn Abdullahning bu vaqtda bunday deganligini rivoyat qildi. Men Qurban Hayit kuni Payg'ambar alayhissalom bilan birga namoz o'qidim. Payg'ambar alayhissalom namozdan qaytib bir qo'chqarni ilib kelib, Bismillohi vallohu akbar, ey Alloh, bu men ummatimning ichidan qurbonlik qilolmaganlar uchun deb u qo'chqarni bo'g'izladi. Bu hadisni Imom Ahmad, Abu Davud va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Muhammad ibn Ishaq Jabir radhiyallohu anhuning bunday deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom hayit kuni 2 qo'chqar bo'g'izladi. Payg'ambar alayhissalom u 2 qo'chqarni yotqizganda, men haqiqatan botil dinlardan haq dinga burilib, osmonlarni, zaminni yaratgan zotga yuzlandim. Men mushriklardan emasman. Mening namozim, qurbonliqim, dunyoda qilgan yaxshiliklarim va toat ibodatlarim olamlarning Parvardigori Alloh uchundir. Alloh taoloning sheriki yo'qdir. Men mushunga, ya'ni yolg'iz Allohga xolis ibodat qilishga buyurildim. Men musulmonlarning avvaliman. Ey Alloh, bu ne'mat bizga sen tarafdan berildi. Bu Muhammad va uning ummati uchun san qilingan qurbonlikdir dedi. Ondan bismillohi vallohu akbar deb mol bo'g'izladi. Ali ibn Husayn Abu Rafi'ning bunday deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom hayit kuni semiz, munguzlik, qorag'i mayil eqish kelgan 2 qo'chqarni setib oldi. Hayit namozini o'qidi va namozdan keyin o'qiydigan xutbani o'qib bo'lib, qo'chqarning birini namoz o'qigan maydonda o'zi bo'g'izladi. Va ey Alloh, bu seni bir deb tonib san guvohlik aytgan va mening o'z vazifamni yetkazganligimga guvohlik aytgan barliq ummatlarim uchundir dedi. Ondan yana birini elib kelib, uni o'zi bo'g'izlab, bu Muhammad va uning xotin balchaqlar uchundir dedi. Ondan Payg'ambar alayhissalom o 2 qo'chqarning go'shtlaridan faqir miskinlarga berdi va o'zimi xotin balchaqlarim bilan yedi. Bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan. Ularni qator qilib turg'izib, ya'ni ularning oldi so'l putini bog'lab 3 put bilan turg'izib
bo'g'izlaganinglarda Allohning ismini tilga ilinglar, ya'ni bismillah deinglar. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim mundaqda bir rivoyat qildi. İbn Ömer raziyallohu anhu to'gisini cho'ktirib qo'yib, bo'g'izlamoqchi bo'layotgan bir kishining qishig'iga kelib, payg'ambar alayhissalomning sunnatiga amal qilib, uning bir putini bog'lab, 3 put bilan turg'izib bo'g'izlagan dedi. Ular bo'g'izlanib jin chiqqanda Ibn Abu Najih Mujohidning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ular bo'g'izlanib yerga yiqilganda bu Ibn Abbas raziyallohu anhudan rivoyat qilgan bir ko'z qarashdir. Bu vaqtda Muqatil ibn Hayyanmo shundoq dedi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Ular bo'g'izlanib jin chiqqanda bu oyatga berilgan bu ma'no Ibn Abbas raziyallohu anhuma va Mujohid qatorliqlar qo'llaydigan ma'nodir. Chunki to'gi bo'g'izlanib toki uning jin chiqib harakatdan butunlay to'xtamog'icha uni yeyish durust emas. Hadisda mundaq deb keldi. Sizlar mollarning jin chiqib bo'lguncha aldirab ketmanglar. Bu hadisni Savri Umar ibn Xattobdan rivoyat qildi. Bu hadisni Imom Muslim Shaddad ibn Avsdan rivoyat qilgan. Tuvandagi hadis kuchlantirdi. Alloh taolo haqiqatan hamma narsaga yaxshilik qilishni yozdi. Agar sizlar biror mol o'ltirsanglar, chiroyli o'ltiringlar. Agar sizlar biror narsa bo'g'izlasanglar, chiroyli bo'g'izlanglar. Mol o'ltirmoqchi bo'lgan kishi pichoqini yaxshi bilsin va molni qiynamay o'ltirsin. Abu Vaqid Lays payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Terik hayvondan kesib olgan bir parcha go'sht yoki ustixon o'lik hisoblandi. Bu hadisni Imom Ahmad, Abu Davud va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Ularni yanglar, qanoatchan muhtojlarga va saillarga beringlar. Bu oyat kelganda yanglar va beringlar degan buyruqlar keskin buyruq bo'lmasdan, balki shunda qilishning durust ekanligini ko'rsatib turdi. Bu oyatni qurbonlik go'sht 3 qismga bo'linib, bir qismini qurbonlik qiluvchi o'zi yeydi, bir qismini mehmonlarga qo'ydi va yana bir qismini faqirlarga berdi deydigan ba'zi olimlar o'zlarining ko'z qarashlariga dalil qilib keltirdi. Chunki Alloh taolo ularni yanglar, qanoatchi muhtojlarga va saillarga beringlar dedi. Va hadisda payg'ambar alayhissalomning sahobalariga mundaq deganligi bayon qilindi. Haqiqatan men sizlardan qurbonlikning go'shini 3 kundan ortiq saqlashdan to'sgan edim. Endi sizlar uning go'shidan yanglar va saqlanglar. Bir rivoyatda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi. Uning go'shidan yanglar, saqlanglar va sadiq qilinglar. Yana bir rivoyatda uning go'shidan yanglar, boshqalarga yegizinglar va sadiq qilinglar. İmam Ahmad Qatada İbn Nu'mandan qurbonlikning terisi to'g'riliq mundaq bir hadisni rivoyat qildi. Uning go'shidan yanglar, sadiq qilinglar, uning terisidan foydalaninglar, lekin sotmanglar. Qurbonlikning terisini sotmay, uyda o'zi foydalansa bo'ladi. İmam Buxoriy va Muslim Bara ibn Azibdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bizning bu kuni aldı bilan qilganimiz hayit namozini o'qiymiz. Adin namozini qaytib qurbonlik qilamiz. Kimki shunday qilsa, bizning sunnatimizni ado qilgan bo'ladi. Kimki hayit namozini o'qishdan burun qurbonlik qiladi ekan, u qurbonlik hisoblanmasdan, balki xotun balchaqlariga so'yib berilgan go'sht hisoblanadi. Imom Muslim qilgan rivoyatda mundaq deb keldi. Sizlar qurbonliqlarni musulmonlarning boshliqi qurbonlikni bo'g'izlab bo'lgandan keyin bo'g'izlanglar. Qurbonliqlar hayitning 1-kuni va undan keyingi 3 kun ichida o'ltirilsa bo'ladi. Buning dalil pakiti payg'ambar alayhissalomning tövendagi so'zi bo'lib, uni Jubayr ibn Man'am rivoyat qilgan. Hayit kundan keyingi 3 kunning hammasi qurbonlik qilinsa bo'ladigan kunlardir. Bu hadisni Imom Ahmad va Ibn Habban rivoyat qilgan. Sizlarni shukr qilsin deb, u to'gilarni sizlarga bo'ysundirib berdik. Ya'ni u to'gilarni sizlarga bo'ysundigan qilib berdik. Agar sizlar xohlasanglar, uningga minisizlar, xohlasanglar uni seg'ib ichsizlar va xohlasanglar uni o'ltirib yeysizlar. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Ular bilmamdiki, ular uchun hayvonlarni qudrat qo'limiz bilan xalq etdik. Ular hayvonlarni boshqarib turuvchilardir. Hayvonlarni ularga bo'ysundirib berdik. Ular u hayvonlarning ba'zisini minadi, ba'zisini yeydi. Ular shu hayvonlardan foydalandi va sutlarini ichdi. O Parvardigoringning bu ne'matlariga shukr qilmamdi. Yasin surasi 71, 72, 73-oyatgacha. Alloh taolo bu yerda mundaq dedi. Sizlarni shukr qilsin deb u to'gilarni sizlarga bo'ysundirib berdik. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga
ularning go'shtlari va qonlari yetib bormaydi. Allohga yetadiğini faqat sizlarning taqvodorliginglardir. Allohning sizlarni o'zining ahkomlariga yetaklaganligini ulug'lashinglar uchun Alloh ularni sizlarga shundoq bo'ysundirib berdi. Yaxshi ish qilguvchilarga oxiratda baxtga erishadiganligi bilan xushxabar bergin. Sura Haj 37-oyat to'g'risida. Allohning dargohida qurbonlikdan maqsad qilindigani bandaning ixlos va taqvodorlik qilishi ekanligi to'g'risida. Allohga ularning go'shtlari va qonlari yetib bormaydi. Allohga yetadiğini faqat sizlarning taqvodorliginglardir. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda sizlar mollarni o'ltirganda Alloh taoloni yod etishinglar uchun hajda o'ltirishga va qurbonlik qilishga tayyorlagan mollarni o'ltirishinglarni yo'l qo'yib berdik deydi. Chunki Alloh taolo hamma narsalarni yaratquchi va hamma narsaga rizq beruvchidir. Onunğa o qurbonliklarning go'shtlaridan va qonlaridan kichikkina bir narsa yetib bormaydi. Chunki Alloh taolo barliq narsalardan behojatdir. Arablar islom kelishdan burungi zamonda o'zlarining ilohlariga atab qurbonlik qilsa, ilohlarining qishiga u qurbonliklarning go'shtlaridan qo'yib qo'yadi va ularning ustiga qurbonliklarning qonlaridan chachadi. Ibn Abu Hatim Ibn Jurayjning mundaq deganligini rivoyat qiladi. İslam kelishdan burun kishilar ilohlariga atab bo'g'izlagan to'g'illarining qonlarini Ka'baga chachadi va uning qishiga go'shtlaridan qo'yib qo'yadi. İslam kelgandan keyin sahobalar qurbonlikning qinini Ka'baga chachishga biz haqli turmiz dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat tushirdi. Allohga va ularning go'shtlari va qonlari yetib bormaydi. Allohga yetadiğini faqat sizlarning taqvodorliginglardir. Ya'ni Alloh taolo sizlarning taqvodorliginglarni qabul qiladi va uningga mukofot beradi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda mundaq dedi. Alloh taolo haqiqatan sizlarning qiyofatinglarga va rangi-ro'yinglarga qaramaydi, balki sizlarning dillaringlarga va amal ibodatlaringlarga qaraydi. Allohning sizlarni o'zining ahkomlariga yetaklaganligini ulug'lashinglar uchun Alloh ularni sizlarga shundoq bo'ysundirib berdi. Ya'ni Alloh taolaning sizlarni o'zining diniga yetaklaganligini, sizlarga o'zi yoqtiradigan va rozi bo'ladigan ishlarni yo'lga qo'yib berganligini, sizlarni o'zi yoqtirmaydigan va rozi bo'lmaydigan ishlardan to'sqanligini ulug'lashinglar uchun sizlarga qo'y, kala va to'g'illarni bo'ysundirib berdi. Yaxshi ish qiluvchilarga oxiratda baxtga erishadiganligi bilan xush xabar bergin. Ey Muhammad, o'zlarining amal ibodatlarida yaxshi bo'lgan, Alloh taolaning belgilamalaridan chiqib ketmagan, Alloh taolo yo'l qo'yib qo'ygan ishlarga ergashgan, payg'ambar o'zlariga yetkazgan ishlarga va Alloh taolo tarafidan elib kelgan dinga ishongan kishilarga xush bishorat bergin. Qurbonlik qilish sunnat bo'lib, bir oiladagi hamma kishiga bir qo'y yetarlikdir. Imom Tirmiziy Ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom 10 yil qurbonlik qildi. Abu Ayyub mundaq dedi. Payg'ambar alayhissalom zamonasida biri bir qo'yni o'zining va xotin balchaqlarining nomidan qurbonlik qilib, uningdan o'zlari yeydi va mehmonga qo'yadi. Keyin kishilar qurbonlik qilishda manmanchilik qilishib, ish hozir sen ko'rib turgan holatga keldi. Bu hadisni Tirmiziy va Ibn Majah rivoyat qildi. Abdullah ibn Hisham o'zi va xotin balchaqlarining nomidan atab bir qo'yni qurbonlik qiladi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Imom Muslim Jabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning qurbonlik qilingan molni qancha yosh atrofida bo'lishi to'g'risida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Tepish qiyin bo'lmasa, eng kichik bo'lganda 1 yoshga kirgan qo'yni o'ltiringlar. Agar tepish qiyin bo'lsa, eng kichik bo'lganda 8 oylik bo'lgan 3 kunni o'ltirsanglarmi bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh mo'minlarni cho'qim qo'g'daydi. Alloh har qanday xiyonatchi, noshukr bandani do'st tutmaydi. Sura Haj 38-oyat to'g'risida. Mo'minlarning Alloh taolo tarafidan qo'g'dilanganligi to'g'risida. Alloh mo'minlarni cho'qim qo'g'daydi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda ishlarini o'ziga topshirgan va o'zi tarafga qaytgan mo'min bandalarini eski odamlarning yomonligidan va yomon yo'ldagilarning hiyla-mikrdan qo'g'daydiganligi, ularni saqlaydiganligi va ularga yordam beradiganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Alloh bandasiga, ya'ni Muhammad alayhissalomni qo'g'dashga va uningga yordam berishga yetarlik emasmi? Zumar surasi 36-oyatning bir qismi. Kimki Allohga tavakkul qilsa, Alloh uning kifoya qiladi. Alloh haqiqatan maqsadga yetalaydi. Alloh haqiqatan har bir narsa uchun muayyan miqdor va muayyan vaqt belgiladi. Taloq surasi 3-oyatning bir qismi.
Allah har qanday xiyonatchi noshukr bandani do'st tutmaydi. Ya'ni Alloh taolo bandalar ichidan mushundaq kishilarni yaxshi ko'rmaydi. Va'da va kelishimga xiyonat qilish degan gapida turmaslik, Alloh taoloning bergan ne'matlaridan tinish va uni e'tirof qilmaslik qatorliqlar shundaq kishilarning sifatlaridir. Bismillahirrohmanirrohim. Hujum qilinuvchilarga zulmga uchraganliklari uchun qarshilik ko'rsatishga ruxsat qilindi. Alloh ularga yordam berishga albatta qodir. Ular faqat Parvardigorimiz Alloh deganliklar uchunla o'z yurtlaridan nahaq haydab chiqarildi. Agar Alloh insonlarni bir-biriga qarshilik ko'rsatmagan bo'lsa, rahiblarning ibodatxonalari, chirkovlar, yahudiylarning ibodatxonalari va Allohning nomi ko'p yodlanadigan masjidlar albatta vayron qilinadi. Kimki Allohning diniga yordam beradigan, albatta Alloh uning yordam beradi. Allah albatta kuchlidir, g'olibdir. Sura Haj 39-40 oyat to'g'risida. Urush qilishga ruxsat berilganligi va bu vaqtda nazil bo'lgan oyatning jihad haqidagi oyatlarning dastlabkisi ekanligi to'g'risida. Hujum qilinuvchilarga zulmga uchraganliklar uchun qarshilik ko'rsatishga ruxsat qilindi. Alloh ularga yordam berishga albatta qodir. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq degan: bu oyat Muhammad alayhissalom va uning sahobalari Makkadan chiqaritilgan vaqtda ular haqida nazil bo'lgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Urva ibn Zumayr, Zayd ibn Aslam, Muqatil ibn Hayyan qatorlardagi salaf olimlari, Mujohid va Zakha qatorliqlar bu oyat jihad haqida tushgan tunji oyatdir dedi. Ibn Jarir Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Makkadan chiqarilgan vaqtida Abu Bakr radhiyallohu anhu: biz albatta Allohning igdorchiligidamiz, ya'ni Allohning bandalarimiz, cho'qim Allohning dargohiga qaytamiz. Baqara surasi 156-oyatning bir qismi degan oyatni o'qidi. Ondan ular o'zlarining payg'ambarini chiqarib etganligi uchun shaksiz halok qilindi dedi. Ondan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Hujum qilinuvchilarga zulmga uchraganliklari uchun qarshilik ko'rsatishga ruxsat qilindi. Alloh ularga yordam berishga albatta qodir. Abu Bakr radhiyallohu anhu bu uzoq qolmay bir urushning bo'lganligini bilib yetdim dedi. Imom Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat jihad haqida tushgan tunji oyatdir deganligini qo'shib qo'ydi. Bu hadisni Tirmiziy va Nasa'iy rivoyat qilgan. Allah ularga yordam berishga albatta qodir. Ya'ni Alloh mu'min bandalariga ularni jihad qildirmasdan yordam berishga qodir. Lekin Alloh bandalarining o'zining yo'lida tirikchilik ko'rsatishni xohlaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: sizlar kuffarlarga jang maydonida uchrashgan chog'inglarda ularni o'ltiringlar. Sizlar ularni qirib mag'lub qilib, ularda sizlarga qarshilik ko'rsatgan kuch qolmaganda ularni o'ltirishdan to'xtab, ularni asir eylanglar. Ondan ularni ihson qilish yuzidan qo'yib beringlar yoki fidya ilib qo'yib beringlar, toki urush o'zining og'ir yukini tashlagan qadar, ya'ni urush to'xtagan qadar ishmani shundaqdir. Agar Alloh xolisa albatta sizlarni urushga taklif qilmasdilar, ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlarni ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymoninglarni sinash uchun jihodga amr qildi. Allohning yo'lida o'ltirilganlarning, ya'ni shahidlarning amallarini Alloh bekor qilib etmaydi. Allah ularni hidoyat qiladi va holini yaxshilaydi. Allah ularni jannatga kirgizadi. Allah uni ularga to'nitdi. Ya'ni jannatga kirgan odam o'zining u yerdagi joyini ilgari ko'rgandek biladi. Muhammad surasi 4-5-6-oyatlar. Ularga urush echanglar. Allah ularni sizlarning qo'linglar bilan jazolaydi. Allah ularni xor qiladi. Allah sizlarni ular ustidan g'olib qiladi. İslam dinini üstün qilib, kafirlarni jazolab, mu'min qavmning ko'ngliga shifolik, ya'ni tasalli beradi. Ham ularni dillaridagi ochiqdan xalos qiladi. Alloh xohlagan odamni tavbaga muvaffaq qiladi. Alloh hammani bilib turuvchidir, hikmat bilan ish qilguvchidir. Tavba surasi 14-15-oyatlar. Biz sizlarni albatta jihodga amr qilish va mushaqqatli ishlarga taklif qilish bilan sinaymiz. Toki sizlarning ishchilaridan Allohning yo'lida jihod qiluvchilarni va jihodning mushaqqatlariga chidashlik beruvchilarni bilganga,
sirlaringlardan vaqif bo'lgan qadar. Muhammad surasi 31-oyat. Bulardan boshqa bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Shunga Ibn Abbos radhiyallohu anhuma Allah ularga yordam berishga albatta qodir degan oyati haqida Alloh taolo haqiqatan shunday qildi dedi. Alloh taolo jihad qilishni musulmonlar Madinaga hijrat qilib kelgandan keyin yo'l qo'ydi. Jihad haqiqatan eng munosib vaqtda yo'l qo'yildi. Chunki musulmonlar Makkadagi chig'ida mushriklarning soni ulardan xeyli ko'p edi. Makkaliklarning soni 10% mu egallamaydigan musulmonlar 90% dan ortiq kofirlar bilan jihad qilishga burilsa, ular haqiqatan eg'ir keladi. Soni 80 dan oshadigan Madinaliklar payg'ambar alayhisalomga bay'at qilgan ketsa, ey Allohning payg'ambari, Minodagi kofirlarga hujum qilib, ularni o'ldiraylikmi dedi. Payg'ambar alayhisalom, men tex bunda qilishga burilmadim dedi. Mushriklar haddidan eshib, payg'ambar alayhisalomni o'z ichidan chiqarib etdi. Uni o'ldirishmoqchi bo'ldi va payg'ambar alayhisalomning sahobalaridan bir necha yerga bo'lib etdi. Ularning ichidan bir qismlari Habashistonga, bir qismlari Madinaga ketdi. Madinaga ketganlar u yerda yerlashib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhisalom ularning qishiga yetib bordi. Sahobalar payg'ambar alayhisalomning atrofiga yig'ildi va uning yordamida bo'ldi. Shuning bilan musulmonlarga islom davlati va o'zlarini qo'llaydigan bir o'rin hozirlandi. Shundan keyin Alloh taolo kofirlar bilan jihad qilishni yo'l qo'yib mundoq dedi. Hujum qilinuvchilarga zulmga uchraganliklari uchun qarshilik ko'rsatishga ruxsat qilindi. Alloh ularga yordam berishga albatta qodir. Ular faqat Parvardigorimiz Alloh deganliklar uchunla o'z yurtlaridan nohaq haydab chiqarildi. Bu oyat bu to'g'risida tushgan tunji oyatdir. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning Makkadan Madinaga nohaq haydab chiqarib o'tilganlar bo'lsa, Muhammad va uning sahobalaridir deganligini rivoyat qiladi. Ular o'z qavmlariga hech qanday eskilik qilmagan edi. Ularning Allohni bir deb toniganligidan va sheriki yo'q bir Alloh taologa ibodat qilganligidan boshqa hech qanday gunoh yo'q edi. Lekin bu mushriklarning oldida eng cho'ng gunoh hisoblandi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: ular Parvardigoringlar Allohga iymon etganliklaringlar uchun payg'ambarni va sizlarni yurtinglardan haydab chiqardi. Mumtahina surasi 1-oyatning bir qismi. Agar Alloh insonlarni bir-biriga qarshilik ko'rsatmagan bo'lsa, ya'ni agar Alloh taolo bir qavmni yana bir qavm bilan qo'g'dimgan bo'lsa va biror insonning yomonligini yana insonga ato qilgan belgilik kuch-qudrat va aql-farosat bilan to'smagan bo'lsa, albatta zimin askilik bilan to'shib ketadi va kuchliklar ojizlarni yeb ketgan bo'ladi. Rahiblarning ibodatxonlari Qatada bu sohiblarning ibodatxonlaridir, ya'ni rivoyatda o'tparastlarning ibodatxonlaridir dedi. Muqotil ibn Hayyan bu ibodat uchun yo'l ustiga silingan uylardir dedi. Chirkovlar, ya'ni bu ibodatxonda cho'ngroq bo'lib, buningda ibodat qilganlarning soni burunqisidan ko'proq dedi. Abu Aliya, Qatada, Zakhok ibn Sahri, Muqotil ibn Hayyan, Husayyib va boshqalarning qarashicha bu xristianlarning ibodatxonasidir. Ibn Jarir, Mujahid va bir qism olimlarning bu yahudiylarning ibodatxonasidir deganligini rivoyat qildi. Yahudiylarning ibodatxonlari Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu chirkovlardir deganligini rivoyat qildi. Abu Aliya bir qism olimlarning bu sohiblarning ibodatxonasidir deganligini rivoyat qildi. Ibn Abu Najih Mujahidning bu kitob berilgan kishilar va musulmonlar uchun yo'l ustida silingan ibodatxonlardir deganligini rivoyat qilgan. Va Allohning nomi ko'p yodlanadigan masjidlar albatta vayron qilinadi. Ya'ni bu musulmonlar uchun ba'zi olimlar mundoq dedi: bu oddiydan yuqoriga o'rlash uslubidir. Alloh taolo ibodat uchun tayyorlagan yerlarning bayonini oddiysi bo'lgan rahiblarning ibodatxonlaridan boshlab eng avval to'g'ri ko'z qarashga ega kishilar ibodat qiladigan va ibodat qiluvchilarning soni eng ko'p bo'lgan masjidga kelib to'xtadi. Kimki Allohning diniga yordam berdi ekan, albatta Alloh uning yordam beradi. Alloh albatta kuchlidir, g'olibdir. Alloh taolo bu vaqtda yana mundoq deydi: ey mu'minlar, sizlar Allohga, ya'ni Allohning diniga yordam bersanglar, Alloh sizlarga dushmaninglarga qarshi yordam beradi. Qadaminglarni urush maydonlarida barqaror qiladi. Kofirlarni Alloh halok qiladi. Ularning yaxshi amallarini bekor qiladi. Muhammad surasi 7-8 oyatlar.
Albatta Allah onunğa yordam beradi. Allah albatta kuchlidir, g'olibdir. Alloh taolo bu oyatda o'zini kuchli va g'olib deb sifatladi. Alloh taolo o'zining kuchlikligi bilan hamma narsani yaratdi va u narsalarga o'zlariga munosib vazifa va tuzumlarni bekitdi. Alloh taolo g'olib bo'lg'achqa hech bir narsa uni tizgilay olmaydi va yengilmaydi. Aksicha hamma narsa uning oldida bosh egadi va uningga muhtoj bo'ladi. Kuchli va g'olib bo'lgan Alloh taolo kimga yordam? Albatta u kishi g'alaba qilib, uning dushmanini mag'lub bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: bizning payg'ambar bandalarimiz haqidagi so'zlarimiz oldin ola aytilgan. Ular cho'qim nursat topquchilardir. Bizning qo'shinimiz cho'qim g'alaba qilguchilardir. Saffat surasi 171-oyatdan 173-oyatgacha. Alloh taolo Lavhul Mahfuzga men va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alaba qilamiz deb yozdi. Allah haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Mujadala surasi 21-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning yordamiga erishishga haqli bo'lganlar shunday kishilardirki, agar ularni yer yuzida ustunlikka ega qilsak, namozni ado qiladi, zakot beradi, yaxshi ishlarga buyuradi, yomon ishlardan to'sadi. Ishlarning oqibati Allohga mansubdir. Ya'ni hamma ishlar oxiratda Allohga qaytadi. Surah Haj 41-oyat to'g'risida. Musulmonlarning Alloh taolaning hukmlarini turg'izish imkoniyatiga erishganda o'tashga tegishli majburiyatlari to'g'risida. Allohning yordamiga erishishga haqli bo'lganlar shunday kishilardirki, agar ularni yer yuzida ustunlikka ega qilsak, namozni ado qiladi, zakot beradi, yaxshi ishlarga buyuradi, yomon ishlardan to'sadi. Ibn Abu Hatim Osman ibn Affonning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat bizning haqqimizda tushgan. Biz faqat Parvardigorim Allohdir deganligimiz uchunla yurtlarimizdan qo'g'lab chiqarildik. Shuning bilan boshqa yerlarga berib o'rinlashdik. Biz u yerlarda namozni ado qildik, zakot berdik, yaxshi ishlarga buyurdik va yomon ishlardan to'sdik. Ishlarning oqibati Alloh taologa mansubdir. Bu oyat men va boshqa sabdoshlarim uchundir. Abu Aliya oyatda bayon qilingan kishilardan payg'ambar alayhissalomning sahobalari ko'zda tutiladi dedi. Sabah ibn Suvad Kindi bu oyatning ma'nosi haqida Umar ibn Abdul Azizning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bilinglarki, bu oyatda buyurilganlarni qilish faqat musulmonlarning boshliqlarining mas'uliyati emas. Musulmonlarning boshliqlarining mas'uliyati emas, balki butkul musulmonlarning o'rtaq mas'uliyatidir. Bilinglarki, men sizlarga boshliqning qandoq mas'uliyati borligini va sizlarning qandoq mas'uliyatinglarning borligini so'zlab beraman. Boshliqning mas'uliyati bo'lsa, sizlar o'z ustinglardagi Allohning huquqlarini ado qilmasanglar, sizlarni jazolash, biranglarning, yana biranglarning ustidagi haqqini elib berish va sizlarni kuchining yetishicha to'g'ri yo'lga boshlashdir. Sizlarning mas'uliyatinglar bo'lsa, zo'rlanmasdan, majburlanmasdan va munofiqlik qilmasdan chin ko'ngillar bilan bo'ysunishdir. Atiya Avfi mundaq deydi: Allohning yordamiga erishishga haqli bo'lganlar shundoq kishilardirki, agar ularni yer yuzida ustunlikka ega qilsak, namozni ado qiladi degan oyati Alloh ishchanlardagi iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan kishilarga ulardan burun o'tganlarni zaminda hukmron qilgandek, ularni cho'qim hukmron qilishni, ular uchun tanlagan dinni cho'qim mustahkam qilib berishni va ularning qo'rqinchisini amallikqa aylantirib berishni va'da qildi. Ular menga ibodat qiladi, menga hech narsani sherik keltirmaydi. Shu va'dadan keyin kafir bo'lganlar Allohning itoatidan chiqquchilardir. Nur surasi 55-oyat degan oyatiga va ishlarning oqibati Allohga mansubdir. Ya'ni hamma ishlar oxiratda Allohga qaytadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: yaxshi oqibat taqvodorlarga mansub. A'rof surasi 125-oyat degan oyatiga o'xshaydi. Zayd ibn Aslam Alloh taolaning ishlarning oqibati Allohga mansubdir, ya'ni hamma ishlar oxiratda Allohga qaytadi degan oyatning ma'nosi haqida kishilarning qilgan yaxshi amal ibodatlarining savobi Alloh taolaning dargohidadir dedi. Bismillahirrohmanirrohim.
Agar Makka mushriklari seni inkor qilsa, sen tunji inkor qilinguchi payg'ambar emassan. Sendan burunqi payg'ambarlar inkor qilinib savr qilishgan. Ulardan burun Nuhning qavmi, Ad xalqi, Samud xalqi, İbrahimning qavmi, Lutning qavmi, Madyan aholisi payg'ambarlarini inkor qilgan. Musa mu inkor qilingan. Kafirlarga muhlat berdim. Ondan ularni jazoladim. Mening ularga bergan jazoyim qandoq ekan? Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganliklari uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlari yiqilgan, nurg'un tashlandiq quduqlar va egiz imoratlar aholisiz qolgan. Ular zaminda sayr qilmadimi? Shuning bilan ular, ya'ni sayr qilib tushundigan dillarga yoki anglaydigan quloqlarga ega bo'lmadimi? Haqiqatan ko'zlarlar ko'r bo'lmaydi, lekin ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Sura Haj 42, 43, 44, 45, 46 oyat to'g'risida. İnkar qilguvchilarning oqibati to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning qavmlaridan qarshilik ko'rsatuvchilar payg'ambar alayhissalomni inkor qilganligi uchun Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga ilgari o'tgan payg'ambarlarning ahvolini bayon qilib berish uchun tasalli berib mundoq dedi: Agar Makka mushriklari seni inkor qilsa, sen tunji inkor qilinuvchi payg'ambar emassan. Sendan burunqi payg'ambarlar inkor qilinib savr qilishgan. Ulardan burun Nuhning qavmi, Ad xalqi, Samud xalqi, İbrahimning qavmi, Lutning qavmi, Madyan aholisi payg'ambarlarini inkor qilgan. Musa mu inkor qilingan. Kafirlarga muhlat berdim. Ondan ularni jazoladim. Mening ularga bergan jazoyim qandoq ekan? İmam Buxoriy va Muslim Abu Musaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan Alloh taolo zolimga muhlat berdi. Alloh taolo zolimni halok qilgan vaqtda zolim Alloh taolaning halok qilishidan qutulolmaydi deb, ondan Alloh taolaning Parvardigori zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunda halok qiladi. Allohning azobi haqiqatan to'lim qattiqdir degan oyatini o'qidi. Hud surasi 102-oyat. Nurg'un shahar aholilari zolim bo'lganliklari uchun, ya'ni o'zlarining payg'ambarlarini inkor qilganliklari uchun shaharning uylarining o'gizlari o'rilib, ustiga tomlar yiqilgan. Ya'ni u shahar kishilarining uylari xaroblikqa aylandi va u shahar qurilishi buzilib ketdi. Nurg'un tashlandiq quduqlar, ya'ni aslida suvga kelguvchilarning ko'pligidan kishilar qisqa-qistanda kelib suv oldigan va quduqlarga hozir biror kishimi suv olg'il kelmaydigan bo'ldi. Va egiz imoratlar aholisiz qolgan. Ikrama bu oyatning ma'nosi haqida gej bilan oqartilgan imoratlar aholisiz qolgan deganlikdir. Ali ibn Abu Talib, Mujahid, Ata, Said ibn Jubayr, Abu Malih va Zakhak qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida shuningdek dedi. Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi egiz imoratlar aholisiz qolgan deganlikdir dedi. Ya'ni ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi nihoyat puxta va mustahkam imoratlar aholisiz qolgan deganlikdir dedi. Bu qarashlar ma'no jihatda bir-biriga yaqin bo'lib, bularning orasida hech qanday zidlik yo'q. Chunki u imoratlarning changligi, egizligi, mustahkamligi va puxtaligi Alloh taolaning azobini o'zlarining aholilariga tushishida saqlab qololmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Qayerda bo'lmanglar, ajal kelganda o'lim sizlarni topadi. Sizlar mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdami? Nisa surasi 78-oyatning bir qismi. Ular zaminda sayr qilmadimi? Ya'ni ular tallari va fikrlari bilan zaminda sayohat qilib yurmadimi? Bunda qilish xuddi Ibn Abu Dunya degandek kishilarning vaz-nasihat ilish uchun yetarlidir. Ba'zi hikmat egillari mundoq dedi: Sen dilingni vaz-nasihat bilan tirildirgin, fikr yurgizish bilan nurlandirgin, mol dunyoni so'ymaslik bilan chiniqtirgin, ishonch bilan kuchlantirgin, o'limni yod etish bilan bosh egdirgin.
Allah Taala uchun as-hushuni, ya'ni xudoni yo'qotish bilan uni dangsab boqqin. Uningga dunyoning fojialarini ko'rsatgin. Zamonning ustun kelib qilishidan uni ogohlantirgin. Uningga hamisha xohlaganini qilishni yomon ko'rsatgin. O'tgan kunlarning xabarlarini bildirgin. Burunqilarga kelgan kelguliklarni eslatgin. Uni ularning yurtlarida sayohat qildirgin. Ulardan qolgan izlarga qaratgin va uningga burun o'tgan inkor qilinuvchi ummatlarga kelgan azob va g'azablarni ko'rsatgin. Shuning bilan ular, ya'ni sayr qilib tushunadigan dillarga yoki anglaydigan quloqlarga ega bo'lmadimi? Haqiqatan ko'zlardan ko'r bo'lmaydi, lekin ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, balki dilning ko'rligidir. Dil ko'r bo'lsa, ko'zning ko'rish quvvati har qancha sog'lom bo'lgan taqdirdami, yana vaznasihat va tushuncha qabul qilolmaydi. Bu haqda Hijriyning 517-yili vafot bo'lgan Andaluslik Abu Muhammad Abdullah ibn Muhammad ibn Sara tuvandagi go'zal she'rni o'qidi. Ey gumrohlikqa quloq solib yashaydigan inson, qirliqing oq sochlaring chaqirdi o'limni. Tanishimisan agar sen foydali vaznasihat, na foydadir quloq bilan ko'zlaringning bo'lg'ini. Kimningki gar ko'zlari ko'rmasa shu haqni ham, shudur uning hayotlikda xato yo'lini tutqini. Gumrohlikda yashab o'tar ashu kishi ta abad gaz emasdir, ko'r emasdir, to'g'ri yo'lda turg'ini. Zaman dunyo falaklar hargiz mangu turmaydi, quyosh bilan oydek ham yo'riqlarni bergini. Kelar o'lim hammaga xohishlarga boqmasdan o'ch ko'rsimi o'limda tashlashqa o'z yurtini. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ular ya'ni mushriklar masxir qilish yuzidan sendan azobning tez nazil bo'lishini talab qildi. Azob cho'qim nazil bo'ladi, lekin uning nazil bo'lishining muayyan vaqti soati bo'ladi. Allah va'dasiga hargiz xiloflik qilmaydi. Allah bandalarini jazolashga aldirab ketmaydi. Haqiqatan Parvardigoringning dargohidagi bir kun sizlar sanaydigan 1000 yilchilikdir. Nurg'un shahar aholilari zolim turuqliq ularga men muhlat berdim. Ular bu muhlatga mag'rur bo'lib ketdi. Ondan, ya'ni ularga uzoq muddat muhlat berganimdan keyin ularni jazoladim. Ahir qaytadigan joy mening dargohimdir. Ya'ni oxiri hammasi menga keladi. Sura Haj 47-48-oyat to'g'risida. Kafirlarning azobning kelishini talab qilishlari to'g'risida. Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: "Ey Muhammad, ular, ya'ni mushriklar masxir qilish yuzidan sendan azobning tez nazil bo'lishini talab qiladi. Azob cho'qim nazil bo'ladi, lekin uning nazil bo'lishining muayyan vaqt soati bo'ladi. Ya'ni Alloh Taolani kitobini, payg'ambarini va qiyomat kunini inkor qilguvchi ashu kofirlar sendan azobning tezroq kelishini talab qiladi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq dedi: O'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nazil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirg'in yoki bizni qattiq azob bilan jazolag'in dedi. Anfal surasi 32-oyat. Ular masxir qilish yo'li bilan Parvardigorimiz sen bizga azobdan va'da qilgan nasibimizni bizga baldiroq qiyomat kunidan ilgari bergan deydi. Sad surasi 16-oyat. Allah va'dasiga hargiz xiloflik qilmaydi. Ya'ni Alloh Taolo qiyomatni maydonga keltirish, dushmanlaridan intiqom olish va yaqin bandalarini izzatlashga qilgan va'dasiga hargiz xiloflik qilmaydi. Haqiqatan Parvardigoringning dargohidagi bir kun sizlar sanaydigan 1000 yilchilikdir. Ya'ni Alloh Taolo o'zining intiqom olishga qodir ekanligini va har qancha kechiktirsimi, muhlat bersimi, azobga tegishli bo'lganlarning o'zining tutishidan qutulib ketolmaydiganligini bilgachga, maxluqotlarining sonishicha bo'lgan 1000 yil Alloh Taolaning dargohida uning hukmiga nisbatan bir kundekdir. Nurg'un shahar aholilari zolim turuqliq ularga men muhlat berdim. Ular bu muhlatga mag'rur bo'lib ketdi.
Andın, ya'ni ularga uzoq muddat muhlat berganimdan keyin ularni jazoladim. Oxir qaytadigan joy mening dargohimdir. Ya'ni oxiri hammasi menga keladi. İbn Abu Hatem Abu Hureyre radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Musulmonlarning faqirlari boylaridan jannatga yarim kun, ya'ni 500 yil burun kirdi. Abu Davud Said ibn Vaqqasdan payg'ambar alayhissalomning haqiqatan men ummatlarim ichidagi boylarning Alloh taolaning ularni hisob elish uchun faqirlardan kechiktirib qo'yish bilan Parvardigorning dargohida oxiratning kunlaridan yarim kun sabr qilib turishdan ojiz kelib qolmasligini umid qilaman deganligini rivoyat qiladi. Saiddan yarim kun qanchalik vaqtga to'g'ri keladi deb so'ralganda Said hozirgi kunlarning 500 yilga to'g'ri keladi deb javob berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Allohning azobining tez nozil bo'lishini talab qiluvchilarga aytqinki, ey insonlar, sizlarga men haqiqatan oshkora ogohlantiruvchiman. Iymon etganlar va yaxshi amallarni qilganlar mag'firatga va esil rizqqa, ya'ni jannatga erishadi. Bizni ojiz bilib, oyatlarimizni yo'q chiqarish uchun tirishquchilar ana shular ahli do'zaxdir. Sura Haj 49-50-51 oyat to'g'risida. Yaxshi kishilarning mukofoti va yomon kishilarning jazosi to'g'risida. Kafirlar masxir qilish yuzidan payg'ambar alayhissalomdan azobning tez tushishini talab qilganda, ey Muhammad, Allohning azobining tez nozil bo'lishini talab qiluvchilarga aytqinki, ey insonlar, sizlarga men haqiqatan oshkora ogohlantiruvchiman. Ya'ni Alloh taolo meni sizlarga qattiq bir azobning oldidagi ogohlantiruvchi qilib avatdi. Sizlarning qilmishinglardan menga hech bir mas'uliyat yuklanmaydi. İşleringlar Alloh taologa topshirilgandir. Agar Alloh taolo xolisa, sizlarga azobni burunla tushirdi. Xolisa kechiktirdi. Xolisa tövbe qilgan kishining tövbesini qabul qiladi. Xolisa badbaxtlik yezilib ketgan kishini ozdirib o'tadi. U xolganni qildigan zotdir. Uningga hech kishi qarshi chiqolmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Allohning hukmiga hech kishi qarshi tura olmaydi. Alloh tez hisob olg'uchidir. Ra'd surasi 41-oyatning bir qismi. Iymon etgan ya yaxshi amallarni qilganlar, ya'ni chin dilidan iymon etgan va yaxshi amal ibodat qilish orqali iymonning rostligini isbotlaganlar mag'firatga va esl rizqqa, ya'ni jannatga erishadi. Ya'ni ilgari qilgan gunohlari uchun mag'firatga, oz bo'lsa-mu qilgan yaxshi ish amali uchun mukofotga erishadi. Bizni ojiz bilib, oyatlarimizni yo'q chiqarish uchun tirishquchilar, mujohid bu oyatning ma'nosi haqida kishilarning payg'ambar alayhissalomga ergashishga to'salg'i bo'lib, oyatlarimizni yo'q chiqarish uchun tirishquchilar deganlikdir dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdullah ibn Zubayrmo shunday dedi. Ana shular ahli do'zaxdir. Ya'ni ular azobi qiyin, qistiqi, qattiq bo'lgan ko'ydirguchi o'tqa kirguchilardir. Alloh taolo bizni bu o'tdan saqlasin. Alloh taolo kafirlarni qattiq azoblaydiganligi to'g'risida mundaq dedi. Kafir bo'lganlarga va kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni dinidan to'sqanlarga ularning qilgan buzg'unchiliklari uchun azob ustiga azob qo'shib, ziyoda azob qilamiz. Nahl surasi 88-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz senden ilgari avatgan qaysi bir rasul, qaysi bir payg'ambar bo'lmasin, u Alloh nazil qilgan oyatlarni o'qigan chaqda shayton hamon uning qiroatiga shubha soladi. Alloh shaytonning solgan shubhasini barbod qilgandan keyin o'zining oyatlarini mustahkam qiladi. Alloh hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taoloning mundaq qilishi dillarida munofiqlik illati borlarni, dillari qasavatlashib ketganlarni, ya'ni Abu Jahil, Nazir, Utbaga o'xshash Allohning zikriga dili erimas kuffarlarni shaytonning solgan shubhasi bilan sinash uchundir. Zalimlar, ya'ni yuqoridagi munofiqlar, mushriklar haqiqatan Allohga va uning payg'ambariga qattiq adovatlidir. Alloh taolaning mundaq qilishi ilm ahlilarining Qur'onning Parvardigoring tarafidan kelgan haqiqat ekanligini bilishlari, shuning bilan iymon etishlari.
dillarining Qur'onga bo'ysunishi uchun Alloh mu'minlarni haqiqatan to'g'ri yo'lga boshlaguchidir. Sura Haj 52, 53, 54 oyat to'g'risida. Şeytanның payg'ambarlarning qiroatiga aralashadiganligi va Alloh taolaning uni bekor qilib o'tadiganligi to'g'risida. Ko'plagan tafsirshunos olimlar bu yerda butlarning hikoyasini, ya'ni ko'plagan tafsirshunoslar bir kuni payg'ambar alayhissalom haram masjidida kofirlar bilan birga o'tirgan edi. Allah onunğa Necm surasini tushirdi. Payg'ambar alayhissalom bu surani kofirlar o'qib berib, Alloh taolaning aytib beqinglarcha Lat, Uzza va 3-chisi bo'lgan manatlar Alloh taoladek kuch-quvvatga egami degan oyati kelganda, shayton ular Alloh taolaning dargohida shafaatlari qabul qilinadigan butlardir degan so'zini payg'ambar alayhissalomning tiliga silib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalom bu surga shu so'zni qo'shib o'qiydi. Kafirlar payg'ambar alayhissalom butlarimizning yaxshi tarafini qildi deb o'ylab xushal bo'lib, payg'ambar alayhissalom surning oyog'idagi sajda oyatini o'qib sajda qilganda, kafirlarmi payg'ambar alayhissalom bilan birga sajda qiladi. Buni anglagan Habashistondagi musulmonlar kafirlarning hammasi musulmon bo'libdi deb Habashistondan qaytib kelgan deb bayon qildi. Va Habashistonga hijrat qilib borgan musulmonlarning ko'p qismining Quraysh mushriklari iymon etdi deb gumon qilib Habashistondan qaytib kelganligini bayon qildi. Lekin tafsirshunoslarning bayon qilgan bu hikoyasi to'g'riliq darajasiga yetmagan bir bayondan iboratdir. Biz sendan ilgari avatgan qaysi bir rasul, qaysi bir payg'ambar bo'lmasin, u Alloh nazil qilgan oyatlarni o'qigan chaqda shayton hamon uning qiroatiga shubha soladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy va Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar so'zilsa, shayton uning so'ziga shubha soladi. Ondan Alloh taolo shayton solgan shubhini yo'qotib o'tadi. O'zining oyatlarini mustahkam qiladi. Ali ibn Abu Talha Alloh taolaning Alloh nazil qilgan oyatlarni o'qigan chaqda shayton hamon uning qiroatiga shubha soladi degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar so'zlasa, shayton uning so'ziga shubha tashlaydi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Payg'ambar gap qilsa, shayton uning gapiga shubha tashlaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Bag'aviy va ko'plagan tafsirshunos olimlar mundaq dedi. Payg'ambar o'ziga tushirilgan kitobni o'qiganda shayton uning o'qishiga shubha tashlaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhokmi shundaq dedi. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida payg'ambar Alloh taolaning kitobini o'qisa, shayton uning gapiga shubha tashlaydi deydi. Allah shaytonning solgan shubhisini barpot qilgandan keyin Ali ibn Abu Talha bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo shayton tashlagan shubhini yo'q qildi. Alloh hammani bilguchidir. Ya'ni Alloh taolo kelgusida bo'lgan barliq ishlarni va hodisalarni biladi. Uningga hech narsa yoshirin bo'lmaydi. Hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh taolo o'zining o'rinlashtirishida, yaratishida, buyruqlarida hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taolaning mundaq qilishi dillarida munofiqlik illati borlarni, ya'ni dillarida shak sherik, kufrlik, munofiqlik borlarni, dillari qasovatlashib ketganlarni, ya'ni Abu Jahil, Nazir, Utbaga o'xshash Allohning zikriga dili erimas kuffarlarni shaytonning solgan shubhisi bilan sinash uchundir. Ibn Jarir Alloh taolaning mundaq qilishi dillarida munofiqlik illati borlarni degan oyatida munofiqlar dillari qasovatlashib ketganlarni, ya'ni Abu Jahil, Nazir, Utbaga o'xshash Allohning zikriga dili erimas kuffarlarni degan oyatida mushriklar ko'zda tutiladi dedi. Zalimlar, ya'ni yuqorqi munofiqlar, mushriklar haqiqatan Allohga va uning payg'ambariga qattiq adovatlidir. Ya'ni zalimlar qattiq gumrohlikdadir. Qarshilik ko'rsatkichidir. Haqiqatdan va to'g'ridan bek yiroq bo'lgan tarsaliq ichidadir. Alloh taolaning mundaq qilishi ilm ahllarining Qur'onning Parvardigoring tarafidan kelgan haqiqat ekanligini bilishlari, shuning bilan iymon etishlari, dillarining Qur'onga bo'ysunishi uchundir.
Haq bilan nahaqni ayıralaydigan foydali ilm berilgan kishilarni, Alloh taolo va uning payg'ambariga iymon etgan kishilarni, sana vahiy qilgan narsamizning Parvardigoring Alloh taolo tarafidan tushirilgan bir haqiqat ekanligini bilsin deganligimiz uchundir. Parvardigoring u haqiqatni o'z ilmi bilan tushirdi va uni boshqa bir narsaning uningga aralashib qilishidan saqladi va qo'g'didi. Balki u Alloh taolo tövendiki oyatida sifatlagan ulug' bir kitobdir. Uning oldindanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydi. U hikmat bilan ish qilg'uchidir, madihiga loyiq Alloh tarafidan nozil qilingandir. Sura Fussilat 42-oyat. Allah müminlerini hakikaten doğru yolga başlayıcıdır. Yani Allah Teala onlarını dünya ve ahirette doğru yolga başlaydı. Allah Teala'nın onlarını doğru yolga başlaydı deginimiz, Allah Teala onlarını hakka erişishga başlaydı. Nahaqchilikka qarshi turish ve onundan saqlanishda utuq ata qiladi. Allah Teala'nın onlarını ahirette doğru yolga başlaşı bolsa, Allah Teala ularni oxiratda jannatlarning oliy o'rinlariga yetkazadigan qattiq azobdan va jahannamdan saqlab qoladigan yo'llarga boshlaydiganligidir. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlar toki ular qiyomat ushtumtut kelguncha yoki ularga qiyomat kunining azobi yetguncha Qur'ondan hamon cheklandi. Bu kunda podshohlik yolg'iz Allohga xosdir. Allah bandalar orasida adil hukm chiqaradi. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlar turli naz-ne'matlar bor jannatlarda bo'ladi. Kafirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar dozoqda xor qiluvchi azobga duchor bo'ladi. Sura Haj 55, 56, 57-oyat to'g'risida. Mushriklarning davomli turda shaklanish va ikkilanish ustida yashaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo kafirlarning Qur'ondan shaklanib yuradiganligidan xabar berib mundoq dedi. Kafirlar toki ularga qiyomat ushtumtut kelguncha Mujahid bu yerda mundoq dedi. Alloh taolo kishilarni faqat ular sakratga tushib qolganda yoki g'aflatda qolganda va yoki bayoshat yashayotganda ushtumtut tutadi. Shunga sizlarning yomon qilmishinglar uchun Alloh taolaning darhol tutmaganligiga aldanib ketmanglar. Alloh taolaning darhol tutmaganligiga faqat dindan yiroqlashib ketgan kishilarla gollanib ketadi. Yoki ularga qiyomat kunining azobi yetguncha Qur'ondan hamon cheklandi. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida Ubay ibn Ka'bning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ularga azobi kelgan bu kundan Badr kuni ko'zda tutilgan. Ikrama va Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida u kundan qiyomat kuni ko'zda tutiladi dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhok va Hasan Basriy mo shundoq dedi. Bu kunda podshohlik yolg'iz Allohga xosdir. Alloh bandalar orasida adil hukm chiqaradi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Allah nihayet shafqatli va mehribondir. Qiyomat kunining egasidir. Fatiha surasi 3-4-oyatlar. Podshohlik bu kunda marhamatli Allohga xosdir. Bu kun kafirlarga qiyindir. Furqon surasi 26-oyat. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlar turli naz-ne'matlar bor jannatlarda bo'ladi. Ya'ni chin dilidan iymon etib, Alloh taolo va payg'ambariga ishongan, bilginiga amal qilgan va dili bilan tili bir bo'lgan va bundoq bo'lganligi amallarida ifodalangan kishilar uchun naz-ne'matlari mangu davomlashadigan va yo'qolib ketmaydigan jannatlar bor. Kafirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar dozoqda xor qiluvchi azobga duchor bo'ladi. Yani dillari bilan haqqa ko'z yumgan, onundan tangan, uni inkor qilgan, payg'ambarlarga qarshilik qilgan va ularga ergashishdan cho'nglik qilganlarga ularning haqiqatga ergashishdan cho'nglik qilib, onundan yuz o'rganligining jazosi uchun xorlovchi azob bor. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Shubhisizki, mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar xor holda jahannamga kirdi. G'ofir surasi 60-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning yo'lida hijrat qilganlarga, andin jihad qilib o'lganlarga yoki kasal bilan o'lganlarga Alloh cho'qim yaxshi rizq, ya'ni jannatning mangulik ne'matlarini ato qiladi. Rizq berguchilarning eng yaxshisi haqiqatan yolg'iz Allohdir. Allah ularni albatta ular mamnun bo'ladigan joyga, ya'ni jannatga kirgizadi.
Allah haqiqatan ularni mamnun qiladigan narsalarni bilguchidir. Jazolashga aldirab ketmaydi. Ish mana shundoq. Kimki qanchalik zulmga uchrab, shunchalik intiqomni olgan bo'lsa, ondan yana zulmga uchursa, Alloh uning cho'qim yordam beradi. Alloh haqiqatan nihoyat afu qilg'uchidir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Sura Haj 58, 59, 60-oyat to'g'risida. Allah Taalaning yo'lida hijrat qilib chiqqan kishi uchun katta ajr beriladiganligi to'g'risida. Allohning yo'lida hijrat qilganlarga, andin jihad qilib o'ldirilganlarga yoki kasal bilan o'lganlarga Alloh cho'qim yaxshi rizq, ya'ni jannatning mangulik ne'matlarini ato qiladi. Ya'ni Alloh Taala bu oyatda Alloh Taolaning roziligini va uning dargohidagi katta ajrlarni izlab, Alloh Taolaning yo'lida hijrat qilib, vatanini, xotin balchaqlarini va do'st birodarlarini tashlab chiqib, Alloh Taolaga, uning payg'ambariga va uning diniga yordam berish uchun o'z shahridan ayrilib jihad qilib yoki jihad qilmay o'z ajr bilan o'lib ketgan kishilarning ko'p ajrga va yaxshi maqtashlarga erishadiganligi edi. Va Alloh Taolaning ularni xursand qiladigan jannatning noz ne'matlarini beradiganligidan xabar berdi. Alloh Taolo bu vaqt mundoq dedi: kimki Alloh yo'lida hijrat qiladi ekan, u zaminda chiqish yo'li va kengchilik topadi. Kimki uydan Allohning va payg'ambarning tarafiga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh beradi. Nisa surasi 100-oyatning bir qismi. Rizq beruvchilarning eng yaxshisi haqiqatan yolg'iz Allohdir. Allah ularni albatta ular mamnun bo'ladigan joyga, ya'ni jannatga kirgizadi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: agar u mayit muqarrablardan, ya'ni toat, ibodat va yaxshi ishlarni eng oldida qildiqchilardan bo'lgan bo'lsa, uning mukofoti rohat, farog'at, yaxshi rizq va noz-ne'matlik jannat bo'ladi. Voqea surasi 88-89-oyat. Ya'ni Alloh taolo Alloh cho'qim yaxshi rizq, ya'ni jannatning mangulik ne'matlarini ato qiladi degan oyatida xabar bergandek, bu oyatidami ularga rohat, farog'at, yaxshi rizq va noz-ne'matlik jannatning borligidan xabar berdi. Alloh ularni albatta ular mamnun bo'ladigan joyga, ya'ni jannatga kirgizadi. Alloh haqiqatan bilguchidir. Ya'ni Alloh taolo o'zining yo'lida hijrat qilgan va jihad qilganlarni va uningga kimning loyiq ekanligini yaxshi bilguchidir. Halimdir. Ya'ni hijrat qilganligi va o'zlarini Alloh taologa topshirganligi uchun o'tkazgan gunohlari sababidan ularni jazolashga oldirmaydi. Ularning gunohlarini kechiradi. Mayli hijrat qilgan yoki qilmagan bo'lsin, Alloh taolaning yo'lida jihad qilib o'lib ketgan kishi tirik hisoblanadi. Alloh taolaning dargohidagi yaxshi rizqlardan bahramand bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Allohning yo'lida shahid bo'lganlarni o'lik deb gumon qilmag'in, balki ular tirik bo'lib, Allohning dargohidagi rizqdan bahramand qilindi. Ya'ni jannatning ne'matlaridan atigan oqshomda mangulik rizqlantirilib turiladi. Voqea surasi Al-Imron surasi 169-oyat. Biz yuqorida bayon qilganimizdek, bu vaqtda kelgan hadislar nihoyatda ko'pdir. Mayli hijrat qilsin yoki qilmasin, Alloh taolaning yo'lida o'lib ketgan kishiga Alloh taolaning yaxshi rizq va katta ajr beradiganligi yuqoridagi oyatda bayon qildi. O'ttiq. Ibn Abu Hatim Shurahbil ibn Samitning bu vaqt mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz Rumning zaminidagi bir sepilni qorshab uzun turib ketdik. Bir kuni qishimizdan Salmon Farisi o'tib ketib, men payg'ambar alayhisalomning kimga chegara qo'g'dab o'tib o'lib ketgan bo'lsa, Alloh uningga u o'lib ketgandan keyinmi shunday qilganlikning ajrini, yaxshi rizqlarni yetkazib turdi va ozg'utchilardan xotirjam qiladi. Ozdirg'uvchilardan xotirjam qiladi. Agar xohlasanglar Allohning yo'lida hijrat qilganlarga, ondan jihad qilib o'ldirilganlarga yoki kasal bilan o'lganlarga Alloh cho'qim yaxshi rizq, ya'ni jannatning mangulik ne'matlarini ato qiladi. Rizq beruvchilarning eng yaxshisi haqiqatan yolg'iz Allohdir. Alloh ularni albatta ular mamnun bo'ladigan joyga, ya'ni jannatga kirgizadi. Alloh haqiqatan ularni mamnun qiladigan narsalarni bilguchidir, halimdir.
ya'ni ularning dushmanlarini jazolashga aldirab ketmaydi degan oyatini o'qinglar deganligini anglagan edim dedi. Abdurrahman ibn Jahdam Xularning bu vaqtda mundoq deganligi rivoyat qilindi. Puzala ibn Ubayd Bahri degan yerda biri manchanoqdan etilgan narsa tegib shahid bo'lib ketgan. Yana biri o'z ajli bilan o'lib ketgan. Ikki kishining jinozasiga qatnashdi. Ondan Puzala ibn Ubayd o'z ajli bilan o'lib ketgan kishining qabrisining qishida berib o'ltirdi. Uningga sen nimishqa shahidning qabrisini tashlab qo'yib, buning qabrisining qishida o'ltirsan deyildi. Bu qiyomat kuni bu ikkisidan qaysi birinikiga o'xshash qabrda qayta turg'izilishimning men uchun hech qanday farqi yo'q. Chunki Alloh taolo Allohning yo'lida hijrat qilganlarga, ondan jihad qilib o'ltirilganlarga yoki kasal bilan o'lganlarga Alloh cho'qim yaxshi rizq, ya'ni jannatning mangulik ne'matlarini ato qiladi. Rizq beruvchilarning eng yaxshisi haqiqatan yolg'iz Allohdir. Alloh ularni albatta ular mamnun bo'ladigan joyga, ya'ni jannatga kirgizadi. Allah haqiqatan ularni mamnun qiladigan narsalarni bilguchidir, halimdir. Ya'ni ularning dushmanlarini jazolashga aldirab ketmaydi. Dedi emasmi? Ey Allohning bandasi, sen o'zing rozi bo'ladigan o'ringa, ya'ni jannatga kirgizilsang va yaxshi rizqdan bahramand qilinsang, ya'ni nimani orzu qilasang, shu Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, qiyomat kuni u ikkisidan qaysi birinikiga o'xshash qabrdan qayta turg'izilishimning men uchun hech qanday farqi yo'q dedi. Ya'ni men jannatga kirsam va Alloh taolaning yaxshi ne'matlariga erishsam, mayli shahid bo'lganlarning yoki o'z ajali bilan o'lib ketganlarning qatorida tirildirlay, men uchun baribir o'xshash dedi. Ish mana shundoq. Kimki qanchalik zulm uchrab, shunchalik intiqom olgan bo'lsa, ondan yana zulm uchirsa, Alloh uningga cho'qim yordam beradi. Muqotil ibn Hayyan va ibn Jarir bu oyat urush cheklangan oyda mushriklarning xabarlarini tanglab beqish uchun chiqib, mushriklarning qo'shiniga yo'l qolgan bir turkum sahobalar to'g'risida nozil bo'lgan. Sahobalar mushriklardan urush cheklangan oyda urushmaslikni Allohning nomi bilan o'tinib so'raydi. Mushriklar buni unamay urush qilish uchun sahobalarning ustiga bostirib keldi. Undan sahobalarmi urushga kirdi. Alloh taolo mushriklarga qarshi sahobalarga yordam berdi. Alloh haqiqatan nihoyat afv qilg'uchidir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Shu narsa Allohning qudratining alomatlaridirki, Alloh kechani kunduzga, kunduzni kecha kirgizadi. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turadi. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. Ahvolini ko'rib turg'uchidir. Bu qudrat shuning uchundirki, Alloh haqdir. Mushriklarning Allohni qo'yib ibodat qilgan narsalari, ya'ni butlari botildir. Alloh hamma narsadan ustundir, buyukdir. Sura Haj 61-62 oyat to'g'risida. Alloh taolaning dunyoni yaratgan va uningda xoliqini qilgan zot ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda o'zining mahluqotlarini yaratquchi va ularning o'zining xoliqini qiluvchi zot ekanligiga bir eskartish berdi. Alloh taolo o'zining shunday zot ekanligi to'g'risida mundoq dedi: aytqinki, podshohlikning egasi bo'lgan ey Alloh, xoligan odamga podshohlikni bersan, xoligan odamdan podshohlikni tortib olasan. Xoligan odamni aziz qilasan, xoligan odamni xor qilasan. Hamma yaxshilikning xazinasi yolg'iz sening qo'lingdadir. Sen haqiqatan hammaga qodirsan. Kechini kunduzga kirgizsan, kunduzni kechaga kirgizsan. Shuning bilan kech kunduzning uzun qisqa bo'lishi fasllar bo'yicha navbatlashib turdi. Jonliqni, ya'ni tirik bo'lgan insonni, hayvonni jonsizdan, ya'ni jonsiz bo'lgan abimanidan chiqarsan. Jonsizni, ya'ni jonsiz bo'lgan abimanini jonliqdan, ya'ni jonliq bo'lgan insondan, hayvondan chiqarsan. O'zing xohlagan kishiga hisobsiz rizq bersan. Al-Imron surasi 36-37 oyatlar. Ya'ni Alloh taolo kechini kunduzga, kunduzni kechaga kirgizish orqali qish faslida kechini uzun, kunduzni qisqa, yoz faslida kechini qisqa, kunduzni uzun qiladi. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ahvolini ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ularni ko'rib turg'uchidir. Bandalarining ahvoli, ularning ish harakatlari va harakatsiz turishlaridan hech qanday bir narsa Alloh taoladan maxfiy emasdir.
Allah Taala yuqorida o'zining mahluqotlarida xohlaganini qiladigan zot va ular to'g'risida chiqargan hukmga hech kishi qarshi tura olmaydigan hokim ekanligini bayon qilgan edi. Bu yerda mundoq dedi: bu qudrat shuning uchundirki, Alloh haqdir. Ya'ni uningdan boshqa ibodatga loyiq haq iloh yo'qdir. Chunki u xohlaganini bo'ladigan, xohlamagani bo'lmaydigan hamma narsalarni uningga ehtiyojli va uningga bo'ysung'ichi bo'lgan katta hukmronlikning egisi Allohdir. Mushriklarning Allohni qo'yib ibodat qilgan narsalari, ya'ni butlari botildir. Ya'ni mushriklarning cho'qingan butlari Alloh taolaning o'xshashlari deb qaragan narsalari va Alloh taolani qo'yib ibodat qilgan barliq narsalari haq emasdir. Chunki u narsalar biror ziyon keltirishga va yoki biror foyda yetkazishga ega emasdir. Allah hamma narsadan ustundir, buyukdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq dedi: Alloh ustundir, kattadir. Shura surasi 4-oyatning bir qismi. Allah maxfiy va oshkor ishlarning hammasini bilguchidir. Hammadan buyukdir, hammadan ustundir. Ra'd surasi 9-oyat. Ya'ni hamma narsalar Alloh taolaning tizginlashi, hukmronligi va kattaligi ostidadir. Uningdan boshqa bir iloh Parvardigar yo'qdir. Chunki u bir katta zotdirki, uningdan kattasi yo'qdir. Bir oliy zotdirki, uningdan oliysi yo'qdir. U cho'ng bir zotdirki, uningdan cho'ng yo'qdir. Alloh taolo haddidan eshib o'zlariga uvol qiluvchilarning choplagan bo'xtonlaridan pokdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning bulutdan yomg'ir yog'dirib berdiganligini, shuning bilan zaminni yeshil zarliqqa aylantirdiganligini ko'rmadingmi? Alloh haqiqatan nihoyat mehribondir, hammadan xabardordir. Osmonlardagi va zamindagi shaylarning hammasi Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir. Allohning maxluqotidir. Allohning tasarrufi ostidadir. Alloh haqiqatan hammadan behojatdir. Hamdu sanoga loyiqdir. Allohning yer yuzidagi narsalarni o'zining amri bo'yicha dengizda yurayotgan kemalarni sizlarga bo'ysundirib berganligini ko'rmadingmi? Osmonning zaminga tushib ketmasligi uchun Allah osmonni to'xtatib turadi. Faqat Allohning izni bilan osmonning qiyomat bo'lgan chog'da tushib ketishi buningdan mustasno. Allah insonlarning haqiqatan nihoyat shafqatlidir, nihoyat mehribondir. Allah sizlarga hayotlik beradi, ondan sizlarning jinolarni oladi, ondan sizlarni tirildirdi. İnson haqiqatan Allohning ne'matlariga noshukrlik qilg'uchidir. Surah Haj 63, 64, 65, 66-oyat to'g'risida. Allah Taala'nın qudratini ko'rsatib beradigan dalillar to'g'risida. Allohning bulutdan yomg'ir yog'dirib beradiganligini, bu Alloh Taala'nın qudratini va uning hukmronligining kattaligini ko'rsatadigan faktlardandir. Chunki Alloh Taala shamollarni avatib bulutni qo'g'izg'aydi. Ondan bulutni quruq qaqas cho'ldarab ketgan, hech o'simlik o'smagan bir zaminning ustiga abrib yomg'ir yog'dirdi. Allah Taala bu vaqt mundoq dedi: Sen zaminni qaqas ko'rsan, uningga biz yomg'ir yog'dirsak, u jonlandi va ko'pishidi. Turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Haj surasi 5-oyatning bir qismi. Shuning bilan zaminni yeshil zarliqqa aylantirganligini ko'rmadingmi? Ya'ni u zamin hech narsa unmaydigan quruq qaqaslikdan keyin yop-yeshillikqa aylandi. Ba'zi hijozlik olimlarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Zamin yomg'irdan keyin yeshilchilik aylandi. Alloh rostdan bilguchidir. Alloh haqiqatan nihoyat mehribondir, hammadan xabardordir. Ya'ni Alloh taolo zaminning burjaklaridagi, atrofidagi va ichillaridagi eng kichik danchinimi bilguchidir. Uningdan hech narsa maxfiy emasdir. Shunga Alloh taolo har bir narsaga suvdan bo'lgan yetarlik nisibini yetkazib berdi. Uni yashartdi. Alloh taolo hamma narsalardan xabardor ekanligini Luqman Hakimning balasi qilgan nasihatini bayon qilib kelgan bu oyat va tuvandagi oyatlardan ko'rib bo'ldi. Luqman aytdi: "Ey o'g'il, chiqib, qilmishing qishchaqliq narsa bo'lib, u o'yil tashning ichida, ya'ni eng maxfiy joyda, ya osmonlarning qetida, ya zaminning ostida bo'lsa-mu, Alloh uni hozir qiladi. Uning hisobini oladi. Alloh haqiqatan inchiki kuzatuvchidir. Hammadan xabardordir." Luqman surasi 16-oyat. Ular osmonlardagi va zamindagi sirlarni ayirg'uchi, oshkorlovchidir. Sizlarning yoshirin va oshkor ishinglarni bilib turg'uchi Allohga sajda qilmaydi.
Naml surasi 25-oyat. Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh bilmaydigan bir sim yo'q. Mayli qorong'i yer astidagi bir dan urug' bo'lsin, mayli ho'l yoki quruq narsa bo'lsin, hammasi Allohga ma'lum bo'lib, Lavhul Mahfuzda yezaqliqdir. An'am surasi 59-oyatning bir qismi. Osmon zimindagi zarra chog'liq narsa va uningdagi kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysisi Allohning bilishidan chetda qolmaydi. Alloh ularning hammasini Lavhul Mahfuzga xotirlagandir. Yunus surasi 61-oyatning bir qismi. Osmonlardagi va zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, Allohning maxluqotidir, Allohning tasarrufi ostidadir. Alloh haqiqatan hammadan behojatdir, hamdu sanoga loyiqdir, ya'ni hamma narsa uning mulkidir. U o'zidan boshqa narsadan behojatdir. Barliq narsalar uningga ehtiyojlidir va uningga bosh egkuchidir. Allohning yer yuzidagi narsalarni sizlarga bo'ysundirib berganligini ko'rmadingmi? Ya'ni jonliq, jonsiz, ziroat va mevalardan iborat hamma narsalardan bo'ysundirib bermadimi? Alloh taolo bu vaqt bundoq dedi. Alloh osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasini kamoliy fazldan sizlarga bo'ysundirib berdi. Buningda haqiqatan qudrati ilohiyni tafakkur qilgan qavm uchun Allohning qudratini va birligini ko'rsatadigan ro'shan dalillar bor. Jasiya surasi 13-oyat. O'zining amri bo'yicha dengizda yurayotgan kemalarni sizlarga bo'ysundirib berganligini ko'rmadingmi? Ya'ni Alloh taolaning kemani tumanliq dengiz va chayqalib turadigan to'lqinlarning ichida bo'ysundirib berishi va mayin illiq shamollarning haydalishi bilan kema kishilarni ko'tarib dengizda mangadi. Shuning bilan kishilar kemada mayli tijorat yoki boshqa ishlar uchun bo'lsin, o'zlari xohlagan foydali bo'lgan narsalarni bu shahardan u shaharga, bu davlatdan u davlatga yetkazadi. Ondan ular o'zlari ehtiyojli bo'lgan va xohlagan narsalarni boshqa davlatlardan o'zlarining davlatiga yetkazib keladi. Osmonning zaminga tushib ketmaslik uchun Alloh osmonni to'xtatib turdi. Faqat Allohning izni bilan osmonning qiyomat bo'lganda chaqda tushib ketishi bundan mustasno. Ya'ni mubodo Alloh taolo osmonga ruxsat qilsa, osmon zamin ustiga tushib, zamindagi hamma narsalarni halok qilib o'tgan bo'ladi. Lekin mehribon, rahimdir, qudratli Alloh taolo qiyomat kuni o'zining izni berishi bilan osmonning tushib ketadigan vaqti bo'lguncha osmonning zaminga tushib ketishini to'xtatib turdi. Şoň Allah Taala mundaq dedi. İnsanlar özleriga uvol qiladigan kishilar bo'lsa-mu, Alloh insonlarga haqiqatan nihoyatda shafqatlidir, nihoyatda mehribondir. Alloh Taala bu vaqtda mundaq dedi. İnsanlar zulm qilsa-mu, Parvardigoring haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Parvardigoring gunohlarga cho'mib tavba qilmaganlarni shak shubhasiz qattiq jazolaydi. Ra'd surasi 6-oyatning bir qismi. Allah sizlarga oyatlik beradi. Ondan sizlarning jininglarni oladi. Ondan sizlarni tirildiradi. İnsan haqiqatan sizlarning Allohning ne'matlariga nashkurlik qilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allohni qandoqmi inkor qildinglarki, jonsiz edinglar. Alloh sizlarga jon berdi. Otanglarning pushtida, onanglarning qarinda abimani edinglar. Keyin ajininglar to'shqanda Alloh jininglarni oladi. Ondan keyin tirildiradi. Ondan keyin Allohning dargohiga hisob berish uchun qaytarilasizlar. Baqara surasi 28-oyat. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Alloh sizlarni tirildirmaydi. Tirildiradi. Alloh sizlarni tirildiradi. Ondan ajininglar bitganda vafot qildira oladi. Ondan shak shubhasiz qiyomat kunida sizlarni yig'adi. Lekin kishilarning to'lisi Allohning qudratini bilmay qayta tirilishni inkor qildi. Jasiya surasi 26-oyat. Ular Parvardigorimiz bizni 2 qatim o'ldirib, 2 qatim tirildirding. Biz gunohimizga iqror qildik. Mü'min surasi 11-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo mahluqotlarni yaratish, ularga rizq berish va ularni boshqarish ishlarini faqat o'zi yolg'izlik qilgan tursa, qandoq qilib sizlar uningga tang tush tutib oldinglar? Qandaqmı onunğa başqasını qo'shib ibodat qilsizlar, halbuki o sizlarni yo'q yerdan paydo qilib yaratgan tursa. Ondan sizlarning jininglarni oladi. Qiyomat kuni ondan sizlarni tirildirdi. İnsan haqiqatan Allohning ne'matlariga nashkurlik qilguchidir, ya'ni tanig'uchidir.
Bismillahirrahmanirrahim. Her ümmet için bir şeriat bekitdik. Ular şu şeriatga amal qiladi. Mushriklar şeriat ishida sen bilan jidallashmasin. Kishilarni Parvardigoringning ibodatiga da'vat qilgin. Sen haqiqatan sheksiz to'g'ri yo'ldadursan. Agar ular sen bilan jidallashsa, aytqinki, Alloh sizlarning qilmishinglarni obdan biladi. Alloh qiyomat kuni sizlar ixtilof qilishgan narsalar ustida hukm chiqaradi. Sura Haj 67, 68, 69 oyat to'g'risida. Her bir ümmet için bir şeriatning yo'lga qo'yilib berilganligi to'g'risida. Her ümmet için bir şeriat bekitdik. Yani Allah Taala bu ayette her ümmet için bir şeriat qilib berganligidan xabar berdi. İbn Jarir bu ayetning ma'nosi haqida har bir payg'ambarning ummatiga ibodat qilish uchun keladigan bir o'rinni qildik deganlikdir dedi. Mubada bu ayetning ma'nosi İbn Jarir degandek har bir payg'ambarning ummatiga ibodat qilish uchun keladigan bir o'rinni qildik deganlik bo'lsa, Alloh taolaning mushriklar shariat ishida sen bilan jidallashmasin degan oyatidan ko'zda tutiladigan ma'no o mushriklar sen bilan bu ish to'g'risida jidallashmasin deganlik bo'ladi. Allah Taala her bir payg'ambarning ummatining ibodat qiladigan bir o'rinning bo'lishini taqdirda shundoq bekitgan. Ya'ni Allah Taala her bir ummatga sen bu yerda ibodat qil deb muayyan bir yerni ko'rsatib bermasdan, balki her bir ummatning taqdiriga bu ummat bir o'rinni tutib ibodat qiladi deb yozgan. Bu xuddi Allah Taala her ummatning yuz keltiradigan tarafi, ya'ni qiblasi bor degan Baqara surasi 148-oyat. degan oyatida bayon qilgan har ummatning yuz keltiradigan qiblasini taqdirda bitayotganiga o'xshash bir ishdir. Shunga Alloh taolo mundoq dedi. Ular shu shariatga amal qiladi. Ya'ni u ummatlar shu ishni Alloh taoloning bitayotilishi va irodasi bilan qilguchidir. Shu mushriklarning bu ish to'g'risida sen bilan qilgan jidali sana ta'sir qilmasin va seni haq yo'lingdan qaytarmasin. Kishilarni Parvardigoringning ibodatiga da'vat qilgin. Sen haqiqatan sheksiz to'g'ri yo'ldadursan. Ya'ni sen nijotlikqa ilib boradigan ro'shan va to'g'ri yo'l ustida dursan. Alloh taolo bu vaqt bundoq deydi. Sana Allohning oyatlarini nazil qilingandan keyin u oyatlarga amal qilishdan kofirlar sen to'smasin. Parvardigorga, ya'ni uni birda bilishga va uningga ibodat qilishga da'vat qilgin. Hargizmi mushriklardan bo'lmagan, ya'ni ularning nafs xohishlariga moslashmagan. Qasas surasi 87-oyat. Agar ular sen bilan jidallashsa, aytqinki, Alloh sizlarning qilmishinglarni obdan biladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Agar ular seni yolg'onchi qilishda ching tursa, mening amalim o'zim uchundir, sizlarning amalinglar o'zinglar uchundir. Mening amalimdan sizlar adajudasizlar, sizlarning qilmishinglardan men adajudaman. Ya'ni birovning qilgan gunohiga javobgar emas degan. Yunus surasi 41-oyat. Allah sizlarning qilmishinglarni obdan biladi degan oyatda mushriklar uchun qilingan qattiq tahdid va qo'rqitishdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Sizlarning Qur'on to'g'risidagi tuhmatinglarni Alloh obdan biladi. Alloh men bilan sizlarning oranglarda guvoh bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni mening rostchiligimga va sizlarning yolg'onchiliginglarga guvoh bo'ladi. Shura surasi, Ahqof surasi 8-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi. Alloh qiyomat kuni sizlar ixtilof qilishgan narsalar ustida hukm chiqaradi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Shuning uchun, ya'ni dinda ixtilof qilishganligi uchun ey Muhammad barliq insonlarni to'g'ri din asosida ittifoq bo'lishga chaqirgin. Buyruqning bo'yicha to'g'ri yo'lda ching turgin. Ular, ya'ni mushriklarning nafs xohishlariga ergashmagin va aytqinki, Alloh nazil qilgan barliq kitoblarga iymon etdim. Aranglarda adil bo'lishga buyurildim. Allah bizning Parvardigorimizdir. Sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amalinglarmi o'zlaringlar uchundir. Sizlar bilan bizning aramizda jidallashishga o'rin yo'q. Chunki haqiqat oshkoridir. Alloh qiyomat kuni bizni hukm chiqarish uchun yig'adi.
Ahir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Shura surasi 15-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Bilmamsanki, Alloh osmon zimindagi shaylarni bilib turdi. Bu haqda Lavhul Mahfuzda yozilgan. Bu ya'ni bilish haqiqatan Allohga oson. Sura Haj 70-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining mahluqotlarining ahvolini to'liq bilib turganligidan va osmon zimindagi narsalarni ilm bilan qo'rchab turganligidan xabar berdi. Osmon zimindagi zarrachalık narsa va uningdan kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysi Allohning bilishidan chetda qolmaydi. Alloh taolo hamma narsalarni ular borliq kelishdan burun bilib bo'lgan va ularni hamma narsalarni xotirlanib saqlangan taxtaga, ya'ni Lavhul Mahfuzga yozgan. İmam Muslim Abdullah ibn Amir'dan Peygamber aleyhisselam'dan bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Shubsizki Alloh taolo barliq mahluqotlarning taqdirini osmon zaminlardan yaratishdan 50 ming yil burun bekitib etgan. O çağda Alloh taoloning arshi suvning ustida edi. Hadis kitoblarida bir turkum sahobalardan Peygamber aleyhisselam'dan mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo tunji bo'lib yaratgan narsa qalamdir. Alloh taolo qalamga yoz dedi. Qalam nimani yozaman dedi. Alloh taolo buningdan keyin bo'lmoqchi barliq narsalarni yozgan dedi. Shuning bilan qalam toki qiyomatgacha bo'lmoqchi bo'lgan narsalar va ishlarning hammasini yozdi. Bu vaqtda Lavhul Mahfuzda yozilgan. Bu ya'ni bilish haqiqatan Allohga oson. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni Quraysh kuffarlari Allah'ını qo'yib ibodat qilishning durustligiga, Allah hech qanday dalil tushirmagan narsalarga va o'zlari bilmaydigan narsalarga, ya'ni butlarga cho'qinadi. Zolimlarga hech qanday madadkor yo'q. Kafirlarga bizning ro'shan oyatlarimizni o'qib berilsa, ularning chehrlarida qo'shomisi turilganlikdan inkor qilinganligini ko'rsin. Ularning bizning oyatlarimizni o'qib beruvchilarga hujum qilg'ili tas qilganligini ko'rsin. Aytqinki, sizlarga men buningdanmi yomonroqini aytib beraymi? U do'zaxdir. Alloh uni kafirlarga va'da qildi. Ular qaytib boradigan joy nima degan yomon. Sura Haj 71-72-oyat to'g'risida. Mushriklarning Alloh taoladan boshqaga ibodat qilishi va ularning Alloh taolaning oyatlarini qattiq inkor qilishi to'g'risida. Ular ya'ni Quraysh kuffarlari Allohni qo'yib ibodat qilishning durustligiga, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarga va o'zlari bilmaydigan narsalarga, ya'ni butlarga cho'qinadi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda mushriklarning nodonligidan, ularning kufrlik qilganligidan va hech qanday pokit tushirmasimi, Alloh taoloni qo'yib boshqa narsalarga ibodat qilganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda bunday dedi: Kimki hech qanday dalil bo'lmagan holda Allohga qo'shib yana bir ma'budga ibodat qiladigan Parvardigorning dargohida hisob berdi. Kafirlar haqiqatan nijot topmaydi. Mu'minun surasi 117-oyat. Ular ya'ni Quraysh kuffarlari Allohni qo'yib ibodat qilishning durustligiga, Alloh hech qanday dalil tushirmagan narsalarga va o'zlari bilmaydigan narsalarga, ya'ni butlarga cho'qinadi. Ya'ni ular to'qib va yasab paydo qilgan bu ishlar to'g'risida o'zlari hech qanday bir bilimga ega emas. Bu faqat ular o'zlarining ota-bobolaridan va ajdodlaridan dalil pakitsiz qabul qilib olgan ishdir. Aslida bu shayton ularni qilishga qiziqtirgan va chiroyli ko'rsatgan ishdir. Shu Alloh taolo ularga mundaq tahdid soldi. Zolimlarga hech qanday madadkor yo'q. Ya'ni ularga yordam berib, Alloh taolaning ularga bergan azobidan va qiynashlaridan ularni qutqizib oladigan hech qanday yordamchi yo'q. Kafirlarga bizning ro'shan oyatlarimiz o'qib berilsa, ya'ni ularga Qur'onning oyatlari o'qib berilsa va Alloh taolaning bor va birligini, Alloh taoladan boshqa ibodatga loyiq bir ilohning yo'qligini va Alloh taolaning hurmatli payg'ambarlarining haq va rost ekanligini uqtiradigan pokit isbotlar ularga bayon qilinib berilsa, ularning chehrlarida qo'shomisi turilganlikdan inkor qilganligini ko'rsin. Ularning bizning oyatlarimizni o'qib berguchiga hujum qilg'ili tas qilganligini ko'rsin degan oyatda bayon qilingandek qiladi. Ya'ni ular Qur'ondan to'g'ri faktlarni keltirgan kishilarga hujum qilg'ili va yomonlik qilish uchun qo'l va tillarini ishq solg'ili tasliq qiladi.
Aytqinki, sizlarga men buningdanmi yomonroqni aytib beraymi? U do'zaxdir. Alloh uni kofirlarga va'da qildi. Ya'ni do'zax azobi va qiyin qistoqlari ularning dunyoda Alloh taolaning yaqin bandalari bo'lgan mu'minlarga salgan tahdiddan qattiq va og'irdir. Oxiratning azobi ularning gumonicha mu'minlarga qilib olgan yomonliklaridan texmi cho'ngdir. Ular qaytib boradigan joy nima degan yomon? Ya'ni ularning joyi qaytish yeri va turish o'rni bo'lgan do'zax nima degan yomon? Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Jahannam haqiqatan yomon qarorgohdir, yomon joydir. Furqon surasi 66-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey insonlar, ya'ni mushriklar jamoasi bir misol keltiriladi. Uningga quloq solinglar. Shubsizki sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlarning hammasi yig'ilgan taqdirdami bir chivinni yirtolmaydi. Aqli bor odam qandoqmi mushundoq butlarni ma'bud qilib ularga cho'qinadi. Chivin ularning badanidan bir narsani, ya'ni butqa surkab qo'yilgan xushpuroq bir narsa ilib qatsa, uni chivindan tortib ololmaydi. Butmo va uningga cho'qing'ichimi ojizdir. Ular arzimas butlarni Allohga sherik qilib, Allohni tegishli ravishda ulug'lashmadi. Shubsizki, Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Sura Haj 73-74-oyat to'g'risida. Butlarning ojizligi va ularga ibodat qiluvchilarning ahmoqligi to'g'risida. Alloh taolo butlarning ojizligini va ularga ibodat qilganlarning aqlining kamligini bayon qilib mundoq dedi: Ey insonlar, ya'ni mushriklar jamoasi bir misol keltiriladi. Ya'ni ey Alloh taoloni tonimaganlar va uningga sherik keltirganlar, sizlar ibodat qilgan butlar uchun bir misol keltiriladi. Uningga quloq solinglar. Ya'ni sizlarning uningga quloq solinglar va uni obdan tushuninglar. Shubsizki Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlarning hammasi yig'ilgan taqdirdami bir chivini yirtolmaydi. Aqli bor odam qandoqmi mushundoq butlarni ma'bud qilib ularga cho'qinadi. Ya'ni sizlar ibodat qilgan butlar va Alloh taolaning tangtushlari qilib olgan narsalaringlarning hammasi bir chivinni yaratish uchun bir yerga to'plangan taqdirdami ular u chivinni yaratolmaydi. İmam Ahmed Abu Hurayra radhiyallohu anhuning bu vaqt mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo hadis quddusida mundoq deydi: Men yaratgandek bir narsa yaratmoqchi bo'lgan kishidanmi o'ziga uvol qilg'uchi bormi? Agar u bir narsa yarata oladigan bo'lsa, men yaratgandek zarra yoki chivin yoki don yaratib boqsin. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi. Hadis quddusida Alloh taolo mundoq dedi: Men yaratgandek bir narsa yaratmoqchi bo'lgan kishidanmi o'ziga uvol qilg'uchi bormi? Agar u bir narsa yarata oladigan bo'lsa, zarra va don yaratsin. Ondan Alloh taolo mundoq dedi: Chivin ularning badanidan bir narsani, ya'ni butqa surkab qo'yilgan xushpuroq bir narsa ilib qatsa, uni chivindan tortib ololmaydi. Ya'ni u butlar bir dona chivinni yaratishga ojizdir. Balki ular Alloh taolaning mahluqotlaridan ichida eng ojiz va eng oddiy bo'lgan chivin o'zlariga surkab qo'yilgan xushpuroqlardan kichikkina ilib qochmoqchi bo'lsa, uning qarshi turish, uningdan o'zini qo'g'dash va ilib qochgan narsani chivindan tortib olishga ojizdir. Butmo va uning cho'qing'ichimi ojizdir. Ibn Abbos radhiyallohu anhu bu oyatning ma'nosi haqida butmo va chivinmi ojizdir deganlikdir dedi. Oyatga berilgan bu ma'noni Ibn Jarir to'g'ri deb qaradi. Chunki bu oyat chivin bilan butning voqealigini bayon qilgan oyatdir. Ular arzimas butlarni Allohga sherik qilib, Allohni tegishli ravishda ulug'lashmadi. Ya'ni ular Alloh taolo qilgan ibodatni ojizligidan bir chivinga qarshilik ko'rsatilmaydigan narsalarga qilib, Alloh taoloning qudratini va kattaligini haqiqiy ravishda tanimadi. Shubsizki Alloh haqiqatan kuchlidir. Ya'ni Alloh taolo kuchli zotdir. Shunga hamma mahluqotlarni yaratdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Mahluqotni dastlabda yo'qdan bor qilgan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir. U ya'ni mahluqotni tirildirish Allohga uni dastlabda yo'qdan bor qilganga qaraganda o'ng'aydir.
Sura Rum 27. ayetning bir qismi. Parvardigoringning jazosi shak shubhasiz qattiqdir. Alloh xaloyiqni haqiqatan yo'qdan bor qiladi. Ya'ni o'lgandan keyin ularni tirildirdi. Buruj surasi 12-13 oyatlar. Allah haqiqatan hammaga rizq beruvchidir, qudratlidir. Allohning quvvati ortiqdir. Zariyat surasi 58 oyat. Shubhasizki Allah g'olibdir. Ya'ni Allah hamma narsani bosh egdirdi, tizginladi va bo'ysun